gap qilmay turing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz muhtaram qarindoshlar, bugun yana ekranimizda sizlar bilan yuz ko'rishyapmiz. Dunyoning har qaysi joylaridagi muhojir vatandoshlar, aziz ko'rurmanlar. Bugun biz muhim bir tema ustida paranglashimiz, xuddi e'lonimizga yozib qo'yganga o'xshash. Bu bizning vatanimizningki chet elga bo'lgan chegarasi, eng yaqin chegarasi bo'lgan bugun Xitoy hukumatı en qo'rqib o'zining askarlarini o'rinlashtirayotgan, dunyodan yo'shirayotgan va dunyoga ichib bermayotgan bir chegarasi bo'lgan, bir ishga bo'lgan bizning vatanimizningki chegarasi Vakhan koridori va Xitoyninki quruqliq orqali dengizga bir yo'l ochmoqchi bo'layotgan Balojiston tavasidagi Gvadir porti va uningdan boshqa bugün hemminlarning xabari bor, 2 aeroplan o'tgan hafta etib tushirib o'tildi va Hindistonning 2, Pokistonning 1, agar to'g'ri bo'lsa 3 tane aeroplan, ya'ni bir urush g'avg'osi bo'layotgan Kashmir, bumi bizningki bir chegarimizda bo'layotgan masala va uningdan boshqa biz necha vaqtdan beri da'vo qilayotgan bu qurolli harakat degan bu so'z. Bu masala to'g'risida bizningki hurmatli mehmonlarimizdan Qutlug' Almas akamiz va Nuri Musaboyev akamiz bilan baraber bugün biz bu yerda suhbat elib boramiz. Bu masalani ko'tarib chiqishimizning yana bir maqsadi, ya'ni o'tganda bir qitim bu Vakhan koridori masalasida mayli Nuri Musaboy apandim bilan bo'lsin, mayli Erkin Akram apandim bilan bo'lsin, biz suhbat elib borgan edik. Bu masalani yana bir qitim o'tirib chiqdik. Chunki bizning butun masalamiz faqatlam namoyish va yoki teşviqat va yoki yana bir narsalarga markazlashib qolmasdan eng inchki bo'lgan masalalarni ham o'ylanib yiqishimiz uchun, biz qichayotgan masalalarni qaytadan qo'limizga olib yiqishimiz uchun, qaytadan bir yangilik, qaytadan bir silkinish, bu kundan kunga o'lib ketayotgan, tugab ketayotgan vatan xalqimiz uchun bir yandan bir izdinish bo'lish uchun yana bu masalani bu yerga olib keldik. Men tövende bu Vakhan koridoriga munosabatlik bir qisqa filmni 10 minut atrofida davomlashadi. Sizlarga qo'yib bermoqchiman. Uningdan keyin biz davomli turda bu masalada qadrli ikki mehmonimiz bilan birga sizlar bilan birga ham naq maydon suhbat elib boramiz. Qanday bir qarindishimizningki so'zi, fikri, taklifi, savoli bo'lsa, naq maydonda ekranda bizning telefon nomerimiz bor. Ekranga telefon qilsa, biz naq maydondan o qarindoshlarimiz bilan barabar shaklda suhbatimizni davom qilamiz. Tövende Vakhan koridori masalasidagi videoni sizlarga sunaman. That's cool, that's fucking amazing. Aslında o'zimga kesib biroz qisqa holatga keldim. They're quite diligent with the bags. It's not been a bad place to hang about. So the walk from the border, which is that way, and Ishkasham, I think I've got that right, which is that way along this road, takes about an hour and a half, and that over there and around the corner, that's the Wakhan. That's where I'm headed. Salam. Oh. Bye bye. Bye bye. So today you're going to leave Ishkashim and head towards the Wakhan. It's about 5 hours along a really beautiful road, so I'm told. Hard work, man. It's like, when does the going up end? Super extreme weather up high. Last night absolutely freezing cold, and now this morning it's too bloody hot. Bu bölgedeki toprakların yarısından çoğu 3000 metreden fazla yükseklikte. Kuzeyde Tanrı Dağları'nın uzantıları, güneydoğuda ise Pamir-Altay Dağ silsilesinin buzullarla kaplı dorukları yer alıyor. Güneydeki dağlar arasında geniş vadiler bulunuyor. Dağlardan kaynaklanan sular
Sırrı Derya ve Amu Derya nehirlerinin kollarını meydana getiriyor. Saatler birbirini kovalarken bu zorlu coğrafyada yolculuğumuz sürüyor. Kuzey İpek Yolu'nun Kaşgar-Hokand rotası üzerinde bulunan Pamir bölgesi, stratejik ve ekonomik bakımdan önemli bir merkez. Yüzyıllardır Kırgızların özgürce yaşadığı bu bölge, günümüzde Doğu Türkistan, Pakistan, Tacikistan, Kırgızistan ve Afganistan toprakları üzerinde yer alıyor. Afganistan sınırına ulaştığımızda pasaport işlemleri için kontrol bölgesine giriyoruz. Bagaj ve kimlik bilgilerimiz tek tek not ediliyor ve gün sınırda sona eriyor. Evet, artık Afganistan'dayız. Tabii kızlar artık başörtüsü takacaklar. Pamir Kırgızlarının yaşadığı Çakmaktin Gölü bölgesine gidebilmek için gereken izin kağıtlarımızı hazırlamaya çalışıyoruz. Afganistan, yüksek dağlık bir alan ile bu alanı çevreleyen ova ve plato olmak üzere 3 farklı bölgeden oluşuyor. Ortadaki dağlık bölge, doğuya doğru bir şerit biçiminde devam edip Vakan Koridoru olarak adlandırılan alan ile Çin'e sınır oluşturuyor. Yani bu Karşı taraf Tacikistan, asfaltı gayet düzgün, gayet güzel arabalar gidiyor. Bisikletle giden var. Yani hani arada bir tek o Panj Nehri var. 50 metre, bazı yerler 50 metre, bazı yerler daha geniş tabii ki. Ama işte biz gittiğimiz yolda bu. Ya dangıl dungul gidiyoruz. Birkaç yüz metre karşımızdaki Tacikistan tarafında ise gayet düzgün bir asfalt var. Ve sınır yok denilecek kadar bir Sınır zaten işte yüzerek geçersin. Taş atsan atarsın. Vakan Koridoru, içinde Panj ve Pamir nehirleri ile Amu Derya nehrinin oluşturduğu yaklaşık 220 kilometre uzunluğunda yüksek bir vadi. Burası, Afganistan'ın kuzeydoğusunda, Tacikistan ve Pakistan arasında Batı Çin'e doğru uzanan ince uzun bir koridor. Vadi, bir ticaret yolu ile antik çağlardan beri Doğu, Güney ve Orta Asya'dan gelerek seyahat edenler tarafından kullanılmış. Bugünse ekibimizi ağırlıyor. Bölgede iki topluluk var, Vakiler ve Kırgızlar. Hayvanların sahipleri genellikle daha zengin olan Kırgızlar. Vakiler ise onlar için çalışıyor. Rakım yüksek olduğundan burada tarım yapmak hemen hemen imkansız. Hayvancılık ana geçim ve de besin kaynağı. Görüp çıktım, tüm günden bir kat ızlıyordum. Vakanda kimler var, kimler yaşadı bilmiyorum. Ben nef meydandım. Yaşam şartları ne kadar zor olsa da çocuk olmak burada da hayattan keyif almakla eş anlamlı. 10-12 bin adam badep her yerde yazıqlıq turudu internette ama bu seyahat kıyıcı qarindaşlarımızdan deyişiyle bu yerde şu Mın etrafıda 7-800 mın etrafıda şu merkezlerde adamlar yaşamakta. Biz Afgan tarafındayız. Daha el değmemiş olduğu için Afgan tarafını tercih ettik. Biraz daha yükselerek Kırgız zaten videonun özünü düşündürdü. Şu an videonun özünden alırsanız iki farklı yaşam arasında Vakiler ve Türkçe konuşulan Kırgızlar arasındaki bütün farklılık. Onlar yurtlarda yaşıyorlar. Farklılıkları tespitleyeceğiz. Yılda 5 tane atla buradan bütün yüklerimizi verecek şekilde yürüyüşümüze başlıyoruz. Günlerdir yollardayız ve bu an için aslında yollardaydık. Şu anda Vakan Koridoru'nun son noktasında Serhade Brogül'den yukarıya doğru Çakmaktin Gölü'ne doğru asıl yürüyüşümüze başlıyoruz. Bundan sonra yol yok, elektrik yok, telefon yok, zaten buralarda da yoktu. Yolun son geldiği yer burasıydı. Buradan sonra atlarla yürüyeceğiz. 3 gün sonra Bozaygombas diye bir kamp yerinde artık Kırgız Pamirlerin yaşadığı yere geleceğiz ve orada atları bırakıp yaklarımızı alacağız. Ondan sonra da yaklarla yolumuza devam edeceğiz ve Çakmaktin Gölü'ne Pamir Kırgızların yaşadığı yere varacağız. Hedefimiz orası. Zorlu bir parkurda çok güzel bir derenin kenarında yürüyoruz. Yürüyüş yolculuğumuz yeni başladı, tırmanıyoruz. 200 metre tırmanacağız. Gördüklerimiz bizimle birlikte gelen atlar ve yükler. Doğa her zamanki gibi inanılmaz. ...7,5 saattir inişli çıkışlı bir rotada ilerliyoruz. En yüksek 4100 metreye çıktık. Rota yorucu. Gerçekten de çok iniş çıkış var. Bugünkü kamp yerimize çok fazla yolumuz kalmadı ama. Fakat yarın daha erken yola çıkacağız. Bugün biraz daha geç başlamışız.
yarın daha erken çıkıp daha uzun yol kat etmeyi düşünüyoruz. Valla bugün 1 Eylül. Sabah kahvaltımızı yaptık. Bugün Zeki bize getirdiği zeytinleri, pastırmaları, inan peynirleri bir şeyleri çıkarttı. Bir haftadır ilk defa insan gibi bir şey yedik yani sonuçta. Hep aynı ekmekle üçgen peyniri yemekler gına gelmişti yani sabah öyle. Yüksek irtifada inişli çıkışlı süren yol boyunca bizi bekleyen engelleri takım ruhu ve ekip dayanışmasıyla birlikte aşıyoruz. Afganistan'ın bu nadide bölgesi 10 yıllarca ülkeyi kasıp kavuran savaştan uzak kalmayı ulaşımının ve ikliminin zorluğu gibi coğrafi nedenlerden dolayı başarmış. İnsanıyla, doğasıyla, her yerden fışkıran sularıyla, renkleriyle, kendine özgü bitki örtüsü ve canlılığıyla burası daha araziyi tanıdığımız ilk günlerden itibaren kendimizi harika bir resmin içinde hissettiğimiz gerçeküstü bir coğrafya. Neredesin? Buradayım. Yürüyerek geldim. Bütün yolu yürüyerek geldim. 2 günde geldim. Yolculuk sürerken ekip arkadaşlarımızdan Doktor Kurtuluş Aşıksarı ile buluşuyoruz nihayet. Ve yola atlarla devam ediyoruz. Şu anda gerideyiz ve 2 atla birlikte kaldık. Bu atlar biraz zayıf oldukları için yavaş yürüyoruz. Langar? Langar. Nerede? Langar. Çukur. Çukurda. Ha, çukurda. Ozaygombaz'a doğru ilerliyoruz. Hava maalesef biraz kapattı. Arada da yağmur atıyor. Biraz tabii zorlaştırıyor yürüyüşü ama manzara olağanüstü. Yani bu bulutlar bambaşka bir güzellik kattı etrafımızdaki dağlara. Renkler, bulutlar, dağlar, müthiş, gerçekten müthiş bir coğrafyadayız. 4 günlük büyük zorlu yolculuğumuzun sonucunda bir de Türkiye'den çıkışta sayarsak o da bir haftası da bayağı zordu. İskaşim'e gelene kadar, Afganistan'a gelene kadar. Yani bir 10 gün uğraşıp sonunda Çakmaktin'e vardık. Ama bütün uğraştığımıza değdi. Muhteşem bir yerdeyiz. Bütün bu coğrafyada kayıtlarda 1500 kişi olduğunu okuduk ama geldiğimizde defterlerine baktık. 700 küsur civarında, 760 civarında insan olduğunu söylüyorlar. Şu anda bulunduğumuz yerde 11-12 tane yurt var. Burada da 70 ile 90 arasında yaşayan nüfus var. Harika bir ortam. Aşağı yukarı 4000-4200 metre civarında bir yerlerdeyiz sanıyorum. Toplam kaç kişi var burada? Küçük Pamir'de? Küçük Pamir'de toplam nüfusumuz 750 kişi vardır. Afganistan yorgun ama dik başlı, yoksul ama mağrur bir savaşçı gibi. Vakan koridoru, Pamir bölgesi Afganistan'ın bambaşka bir yüzünü gösteriyor bize. Burası savaşın hiç ulaşmadığı bir bölge. Zihnimizde yerleşmiş Afganistan fotoğraflarının çok ötesinde bu kez karşımıza çıkan bambaşka bir resim. Pamir dağlarının, Amu Derya'nın masalını usulca dinliyoruz. Dağları, nehirleri, hiç bilmediğimiz, daha önce hiç görmediğimiz yüzleri belki de en iyi biz anlıyoruz. Yolun sonuna geldiğimizde dünyanın bu büyük sıra dağlarının eşliğinde 80 kilometrelik parkurda dağların büyüsüyle zamanın nasıl geçtiğini unutuyoruz. Son günlük, bir günlük yürüyüşümüz kaldı ve burada buluştuk. Kurtuluş'la Fatih de yetişti. Harikayız, herkesin keyfi yerinde. Şu anda ekip bir araya geldi. 6 tane Türk buluştuk ve moraller, motivasyon, keyif, sağlık, sıhhat yerinde. Neredeyse işte 2,5 haftadır yollardayız. Her şey de güzel. Harikayız yani. Sınırı da geçebildik mi? Tamam, eve dönüyoruz artık.
Aziz qarindoshlar, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Tövəndə Vaxan Kardur'a münasibətlik bir filmni ko'rib chiqdinglar. Bu yaqinqi bir 2 yil ichida sayohatga borgan, shu yerni kesib o'tgan, mayli Amerika tarafdan bo'lsin, mayli Turkiya tarafdan bo'lsin. Uningdan boshqa nurg'un davlatlardan nurg'un kishilar berib, sayohatchilar berib, bu yerni sayohat qiliqliq, balkim boshqa maqsadda borgan kishilar bo'lishi mumkin. Ama sayohatchilar, ko'p sayohatchilarniki bu yerni tekshirganligi, o'tirdan kesib o'tganligi, bu piyoda mangadigan yo'llardan otliq piyoda eshak bilan mushundoq mengib bu yerni tekshirganligi YouTube'ga, Google'ga Vakhan Karduri deb yozsanglar bu filmni ve bunun münasibetlik materiallarını görəleysizlər. Tövəndə mən sözünü bizim mimarlara beraman, mimarlarga berimiz. Biraz saqıltıb qoydum. Hürmetlik Qutlukka ve Nuri Musabay efendim. Yani bu Vakhan Karduri meselesi de biz sözleştim burun bir sual bilen başlasak deyme. Yani bu sual bolsa birincisi Qutlukkamdan alsam cevabını, ondan keyin Nuri Musabay efendim o'xshash savolning javobini alsam. Avval bir salom qilib o'taysizlarga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Ikkiranimiz hoş geldinglar. Biraz saqiltib qo'ydim. Kechirsizlar. Kerak yo'q, rahmat. Allah razı olsun. Birinci sualım, yani Şarkı Türkistan meselesi kuralsız hal olmaydı o. Degan kishilar maydonga chiqdi. Yani kuralsız hal bo'lamdi, bo'lmamdi yoki kuralsız hal bo'lmaydi degan gapning qanchalik o'rni bor? Yoki qurol ishlatmasakmi bo'lamdi? Yani Şarkı Türkistan meselesida qurolliq harakatning o'rni yani. Buningga agar mening savolim tushunishli bo'lgan bo'lsa, Qutlukkamdan avval bir javob olib boqay deyman. Bo'ldi, rahmat. Siyasinin yuqori perdesi, yani yuqori darajasi urushda. Biz ham de komünist Xitoy shu vatanimizni qayta mustamliklik altın davomlashtirgandan keyin vatan ichiligida hamda özümüzdeki kahramanları yani ziyaliler katılım olsun, meyli dehalar katılım olsun, işçiler katılım olsun, ya hizmetçiler soylayla. Her xil şekillerde ifade, bunlar hemisi naiti tinchlik ve kanlık videosunda bastırıldı. Yani vatan sırtındaki vatandaşlar şahsen men bu ekran aldıda oturgan ken körürmenlerimi bu ahvalınki ait bir çigeç, mürekkep, bir tasavvur kılıb olmadan bir kemişkenliğini hemimiz yes kıvatımız da hazır. Hem de yakın yapayım şu mesela bu Nuri'mu bunun güva, ben güva 2009 yılı Dünya Uygur Kurultayı'nın uğurlaştırışıyla, Rabia Khan'ın uğurlaştırışıyla Washington'da şu nime hem de yuqori avtonomiyami yoki mustaqillikmi degan shunday bir cho'ng tema markaz qilingan bir yig'in ichildi. Uningga Dolqin bilan ikkimiz bu tayyorlik komitetininda mas'ul bo'lib bu necha oy tayyorlik qilish orqali bu yig'in ichilgandan keyin vakillarninki birdek ma'qullashi bilan u aqmaydi. Bizga cho'qim mustaqillik lozim degan qaror ma'qullan. Ham shundan keyin 10 yil o'tdi. Bu jarayon Qurultayda ma'qullandimi bu? Ma'qullandi, o mustaqillikdan boshqa yo'l yo'q deyildi. Nima uchun hozir men mishat qo'shimcha bir gapni dey, chunki sizlarga 3 minutdan vaqt berman har qitimda, shuning uchun biroz keskin bir shaklda javob berishni xohlayman. Bu 10 yil burun qurultay mustaqillik deb, chunki bu bek bir muhim gapga shuni bu yoqqa qistirib qo'yishga to'g'ri topdim. Qisqa javob berishni istayman. Bunda ma'qullanib bo'lgandan keyin nima uchun qurultay bu yerda yana avtonomchi deb bunda gap so'zlar chiqdi? Hozir bilan yaqinda mush gap chiqdi. Men aldimki program mushon yaxshi qo'ydingiz.
Aldığımda programlarımda bu avtonom, yukarı muhtariyet, müstakillik, mayli bu gomindançı deyilgen bu şey efendim olsun, bu keyin başkalarınınki gumanlı, hain deyilgen Ahmetcan Kasım'da serpildiğinde özlemlik düşünüşler asasında cevap verdim de tabir verdim. Anda bu işler tuyuksuz çıktı. Ben hayran kaldım da yakına yakın tuyuksuzlar. Müstakillikçi, avtonomçı degan gaplar çıktı bu yerde. Çıkandan keyin men programmanın vaqtini to'g'ri kelib qolgandan keyin vaqtimi shu voqealiklarni bayon qilishga davr olib ko'rishim uchun to'g'ri kelib qolgani uchun men uni buning kelish manbai nerdan kelgan kim o'tirib qo'ygan uning taraqqiyot qanday bo'lgan buni ta'bir berdim endi mana ahvollar bu tuyuqsiz chiqdi men bilmayman nerdan chiqqanligini javobim shu endi qurolli kurashmi yoki tinch masalasilarmi degan masala kelganda xo'sh Amerika mana shundoq Xitoyga signal berib vaqtida qurultoy orqali shu vaqtida bir sen shu Dalay Lama'nın yo'lini tutsa Uyg'urlar sen bir Uyg'urlarga bir yuqori avtonomiyami yoki bir demokratik shaklda bir o'zini boshqarishni beradi uni Xitoy undan da vakillarni uning birdek rad qildi uni rad qilib shu bilan bu mustaqillikning boshqa yo'li yo'q bizga degan qarorni ma'qullab qildi yaqin bu gaplarni men teatrning sirtida Nurimo teatrning sirtida uyni sirtida bilmaymizda tuyuqsiz chiqqanligini men hayron qoldim bunda qaysi manbadan chiqdi kim o'yladi Xitoyning o'yinimi bizim paraket Xitoyning cho'qim hamma sağladı buni o'yini men buni e'tirof qilaman buni jazmlashtirman shu ham qurolli kurashmi tinch masalasi orqali hal qilishmi bizniki mustaqilligimizni qo'lga keltirishda buni kelgusidagi tarixiy sharoit belgilaydi buni bir xudo biladi biz bunga hukm qilolmaymiz mening javobim endi hozir mana ili dedim xo'sh bu Xitoyning hozirgi intonasiyasini o kelish emas bizni rasmiy yo'q chiqarib mangdi mana buni biz ko'ryapmiz mana hozir bilyapmiz anglayapmiz o'z ko'zimiz bilan ko'ryapmiz ana shunga bu deganda siyosiy yuqori urush bo'lganligi uchun agarda sharoit pishbitilsa Xitoy mushu holat kelib bizningki urush qilish sharoitimiz bo'yicha hal bo'ladi bo'yicha yoki Xitoy boshqa omillar tufaylidan biz bilan tinch o'tkazib beradi biz hukm qilolmaymiz qaysi yo'l bo'lsa mening qarashim shu yo'lni tanlaymiz agar Xitoy majbur bo'lsa bizga sharoit kelgan shart ostida cho'qim urushimiz buni amal chunki qarshi taraf bizni majburlaydi Xitoy majburlamasimi urushsak bo'lmamdi Xitoy majburlamasimi misol ben dedim ki onun şarait pişirilmesi bekar Hüseyin Efendi güldürlerdi kirgil olmaydı Xitoyni hazır mesela ki bu iqtisodiy harbiy siyosiy jihatda mayli ishki jihatdan bo'lsin mayli xalqaro muhit jihatdan bo'lsin da Xitoy endi o'zining ma'lum asosini turg'izib oldi buningda biz men so'rayman musulmonni vatandoshlardan sizning qo'lingizga 1 million askar bas kiramsan ba'zilar güldürlar kirma deydi ba'zilar kirmayman deydi kirmen deganlarga aldırma, kirmayman deganlarga esa aqlliq kelsa deb buni tushundirma. Oxirida bir cho'ng kun, mayli Amerika ulamdi yoki bizga bevos chegirdigan Rossiya ulamdi. Bo'lganda anadan keyin biz harakatni boshlasak bo'ladi. Nima uchun? Agarda mushki davlat nozirligini mayli Amerika ulamdi, mayli Rossiya ulamdi. Oximizda bo'ldi biz Uyg'urlar masalasida biz sizlar taraf turmaymiz. Bu Xitoyning haqiqatan mustamlikasi sizlar ozod bo'lishinglar mustaqil bo'lishinglar kerak deb bizni aqlimiz tursa ular turdi degan gap xalqaro jamiyat bizni aqlimiz turdi degan gap Xitoy yetim qoldi degan gap shu sharoitda biz ananikin qurolli urush qilsak bo'ldi endi hozir ko'rmanlar o'ylab baqsin ziyorat bu uchimizni o'ylab baqili güldürlar bularga hech qanday bir asos aqlimiz bir kerak yo'q yaqinda Laxan koridor Uyg'urlar askarini o'tkazib Amerika qo'llaydigan bo'libdi bu askar kirib men telefon qilib oldi o degankan nerede askerni o'tkazgan dedim men desam Suriyadagi dedi o Suriyada qancha askar duo kelsam ballar unda yashab qo'yilmanglar bu 50 ming asma 2 ming deb oldim Uyg'urlarni bu unda ish bo'lmaydi endi mening arzuyim dedim men bu hayotimda bir agar urush bo'lib qolsa urushga berib mustaqil ko'ramsa qatnasam deyman mening arzuyim sizlarning bu hammamizning arzuyimiz lekin shu reallik uyg'unmi bunu aldırmak zorunda bir göreyler. Bu nereden geldi bu haber bizim? Ya kurultay vermedi. Ya ki olmazsa
Başka teşkilatlarda 50 kişi teşkilat beğenmedi. Nerede geldi? Desem onlar özür cevap veremedi. Bu ne ahval? Hemen Allah razı olsun. Ben bu sözünki ahirini men yana sizge berme. Nayt moyun bir cevap aldım. Yani Qurultayning 10 yıl burun mustaqillik meselesini o'tirib qo'yganligi. Endi men so'zni nimaga Nuri akamga bersam, bu to'g'risida shu birinchi savol, o so'zga qistirib qo'ydigan so'zi bo'lsa mayli mustaqillik masalasiga. Chunki bu to'g'risida yana programma qilmoqchidik, chunki yomon adab ketdi-ku bu masala, yomon jiq gap bo'lib ketdi. Buni biz besiq turishimiz kerak, cho'nglarning mas'uliyati bor. To'g'rini to'g'ri deyishimiz kerak, xatoni xato deb bu ish tugisin bu mustaqillik avtonomiyachi bu gap. Shunga so'zni sizga berdim Nuri aka. Assalomu alaykum. Rahmat Hüseyin. Hozir men savol berishim qutluqning hozir qavulqi dunyo Uyg'ur qultinininki to'liq bir tuzish kerak. Xo'sh. Ya'ni bu 2009 emas, 2011-yil 5-oyda ichilgan Oliy Kengash yig'inida o'sha 3 xil yo'lni tanlash muloyiz bo'lgan. Buningda avtonomiya, federatsiya, andigan mustaqillik. Bu yerda yig'in qatnashchilari yuksak ovozda mustaqillikni istedi. Yig'inning xulosasida, ya'ni xalqqa o'lcham bo'yicha bundan keyin avtonomiya degan so'zni o'yg'izolmaymiz. Programmamizda o'z taqdirini o'z belgilash prinsipi bo'yicha yo'llanmiz. Oxirgi natijada o'zimiz ko'zga yetamiz degan yakun bilan yig'in xulosalandi. Ya'ni bu yerda dunyo Uyg'ur qultini shu vaqtdagi o'zining programmasida mustaqillik deb o'chiqashga deyolmaydi. Ammo avtonomiyani xalq talab qilmaydi. Chunki avtonomiyada 70 yil yashab keldik, uning keragi yo'q. Degashga endi shu kungi vaziyatda, ya'ni bugun xalqaro vaziyatda moda bo'layotgan terminal o'z taqdirini o'zi belgilash, self determination deganni hozircha qo'llanamiz deb qaror chiqqan. Bu yerda mustaqillik deganda chunki unda qaror chiqarilmaydi bu yerda. Chunki dunyo qurultiyi shu yig'inning xulosasi meningda bor. Qo'limda. Men bugun sizga qo'l yozib chiqarib beraman. Ashta bo'lgan amriyada mustaqillik avtonomiyaga ketgan bu yerda chek urilib bo'lgan. Mustaqillik istaymiz, lekin mang'digan yo'limiz o'z taqdirini o'z belgilash yo'li bo'yicha mang'imiz oxirgi nishonga yetamiz degan. Bu yerda avtonomiya degan gap yo'q. Dunyo qurultining beshi avtonomiya degan qalpoqni kiygizishning zarurati yo'q. Mustaqillik istaymiz deyilgan shu yerda. Nishon mustaqillik, lekin siz mustaqillik quruq egizdan gap bilan bog'lanmaydi. Uning bir ma'lum mazgilda yo'l kerak. Ma'lum mazgil davr kerak. U davr, u yo'l o'z taqdirini o'z belgilash degan prinsip bo'yicha mang'udi. Ma'lum boshqa yetganki, andikinki ishlar shu vaqtning vaziyati bo'yicha qaror qilindi degan. To'g'ri. Tushundingizmi? Mustaqillikda bugun vaqt olgan bilan uning uyda turib bog'lanmaydi. Uning yerda aeroplonimiz yo'q, ya mashinamiz yo'q. Uning bir yo'li belgilashlik mustaqillik degan bo'lsa, qanday yetimiz, nima bilan yetimiz? Uni bugun xalqaro qoida qonun bo'yicha o'z taqdirini o'z belgilash degan prinsipni qo'llanib turib, ma'lum bosqichlik mazgilni 5 yil o'tkazgandan keyin shart-sharoit yetilganda Amerika boshqa strategiya qo'llandi degan xulosadan yig'inchoqlar. Shuninga bu yerda Uyg'ur dunyo qultiga avtonomiyachi, yambisiga birdimchi deb qalpoq kiygizishning zarurati yo'q. Hamma Uyg'ur mustaqillik istaydi, lekin bugungi vaziyatda uni o'chqashlar deydigan ham bor, deyolmaydigan ham bor-da. Shu masalaga yetib bordi. Rahmat. Vaqan koridorga endi qurolliq vatanga vasiyatga qurolliq kerakmi deganda mencha kerak. Chunki dushmanimiz Xitoy u qurolsiz beradigan emas. Ya'ni u gap anglaydigan Sovet ittifoqida Yevropadek bunday mustamlik emas. Bu dunyoda bir qilin dahshat qilin bir mustamlik Xitoy o'qishga bu bizni qurolliq bir azchumuchi qurolliq urush qilishga majburladi. Hozir majbur emas, majburlab bo'ldi. Chunki nopozimizdan yerimini turmuslab o'ldirib bo'ldi. Yani bu kunlarda yana bizga majburchilik turishning zarurati yo'q. Shart-sharoit hozir emas deyishmi xato. Shart-sharoit hozir emas bo'lsa hozirlashimiz kerak. 10 million Uyg'ur bor, unisi o'zi hozirlamaydi, hozirlashimiz kerak. Chunki millat qirilyapti, o'lyapti, unga hozirlashimiz kerak deb ko'msamcha, yapsamcha yozsa, millat tugaydi. Uning uchun mayli qurolliq urushlarni mayli nima bo'lsin, sharoitni hozirlash kerak. Amerika qo'llamaydi emas, qo'llaydi. Dunyo qo'llaydi. Ama biz tayyor bo'lib shunga badan bog'lab chiqsak, albatta o'chqashkor qo'lmaydi, ammo yipiq yo'llar bilan qo'llaydi. Chunki Xitoy berilgan tinchlik takliflarini qabul qilmadi. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining 15 davlat chiroyliqcha Xitoyga kamplan yip 3 million Uyg'urni qo'yib desa anglamadi. Anglamaydi, uni o'zidan qilgan qilayotgandan keyin hozir biz Uyg'urlar qanday taqabul qilsak, onimizning ustidagi halol. Bunun vaziyat
tayavumdi, o bayavumdi deb tutsak bizning millat tugab ketadi. Agar bugungi vaziyat yani 5 yil, 10 yil davom etsa, Uyg'ur millati tarixiy yo'qolib ketadi. Yani bugün şunca köp temi var, 20'dek temi varken bizdeki Kırındaşlık Studiyası oylanıp biz bunun dinkin en gün tertipte ve milletke el kılgıç karakterdeki temalarını hep çıkımız. Başka normal temalar normal şekilde zaten kitiverdi. Namayış boyu çıkalıdı. Bu muşunda inçik temalarını yani size hazır dile bu bombagan nersini bolduruşumuz gerek. Yani bu bunu bomba dediğime bunun tayyorluğunu kılışımız gerekti. Birinci kadem boğan muşunda teaminin özünü mana tayyorlukta mana ikram hep çıktık. Yani bu tayyorluğun ki basqıçları. Yani bu yerde mesela Qutlukkan ve sizga o'xshagan fikri o'xshamaydigan, qalbi o'xshaydigan hurmatli mehmonlarni bu yerga kelib, mening sizlarga fikrim o'xshamaydi, ammo qalbim o'xshash. Mencha butun Uyg'urlarning qalbi o'xshash, ammo fikr o'xshamasligi bo'lishi mumkin. Shunga o'xshamagan fikrlarni o'tirg'a qo'yib, to'g'ri bo'lgan bir usulni tepishimiz kerak deb buni temini ko'tarib chiqqan bo'ldik. Xo'sh. Yana buni ketib qo'ydigan so'zlar bo'lmasa, men so'zni yana Qutlukkanga berman. Agar sizning savolingizga men gapni o'zim javob berdim. Bizga hozir Qurolliq urush bizga zarurmi degan savolingizga bizga zarur, jiddiy zarur. Chunki Xitoy bu qurolliq urushsiz hozir qoldim voz kechadigandak emas, xalqaroning yumshoq gapini anglaydigandek emas, uningga oztula bir dakisini berib qo'yish kerak. Hozir deyishdi, qanday kirimiz deb. Yani deyip qo'ya, u yerga biz askar tortib, netimizdan yoki netizmi askarlar kirmaymiz. Bizning unda askarimiz yo'q. Bizning unda qurolimiz yo'q. Biz Xitoylar muntizam sabtat urushmaymiz. Taktiklik, iqtisodiy urush qilamiz. Mana ayta taktiklik ajallik. Yani Xitoyning o'sha iqtisodiyot nimasidan to'mirdan tushib turib, Uyg'urga masalasini hal qiladigan yak ajilish uchun bir urush qilamiz. Unda olganki, bu yerga bizning necha yuz ming askar ketmaydi. 1000-2000 jangovar askar bo'lsa, Xitoyga o'sha yetadi. Chunki biz Xitoylar urushib yengolmaymiz. U urushga biz Uyg'ur ekanmiz, uningga uchinchi bir davlat bizga aralashsa, Xitoyni yengolmaydi urushda. Ammo Xitoyni iqtisodiy jihatdan holsiz orqali xalqlarning besimiga ma'qul degizimiz. Uning uchun biz Uyg'urlar badal to'layotgan biz beshida ozroq badal to'lashimiz kerak. Tuqqanlarimizni qarindoshlik qilish uchun biz asl badal to'lab Xitoyni tinch bilan Uyg'ur masalasini hal qilish uchun biz bir vaziyatda harakat qilishimiz kerak. Buningga oz sonki 200 ming askar yetarli. 200 ming askar yetarli. Xo'sh, Qutlukka undaqda masalan sizlar payt kutishimiz kerakdilar. Birazdan oldin shu gapni tushundim hamda, balkim xato tushunib olmagan bo'lsam. Ya, to'g'ri. Ya'ni siz hozircha urush qilmay tursak demakchi. Ya, unda emas. Men hozir urush qilmoqchi emas degan gap emas. Men hozir dedim, agar men hayotimda mushul qatnashib olsam, men bu hech qanday nimam pushaymim yo'q, hech qanday o'kinadigan yerim yo'q deb. Endi Nuriy efendimning Nuriyning deganda masalan hozir ilqi mayli qanchalik son bo'lsin, 2000 bo'ladi, 3000 bo'ladi, armiyani kirgizib, mayli qaysi chegirdan bo'lsin. Xitoyga bir parakende qilishning o'zi to'g'ri nima, qilishning o'zi bir muvaffaq yo'l dedi. Mening da'vatim bu nima? Endi mush 2000 bo'ladi, 3000 bo'ladi, mushu askarni kirish uchun bizda cho'qim bir arqonish bo'lish kerak, vaqt kerak. Bular meni demakchi o'g'lim ma'vo. Hozir Uyg'urlarningki birinchilar va urushimiz bor. Unda deyishmak oson ishimiz. Nima oson? Endi biz dushman hisob qilishimiz kerak. U bir 1,5 milliard noposi var. Hozir Cumhuriyet kurulunu Xitoylar 70 yılda mana bu yer. Jingdidan tortib atomni o'z ishlaydigan Xitoy va odatdagi bir kishi dushman emas, bizning dushmanimiz. Endi u yerda hozir vatan ulyapti, to'g'ri, hammamiz buningga ko'z yummoqlik emas, hammamiz bilamiz bu haqiqatni. Lekin endi bu vatan qutqarishini hozir Nuriymi dedi, tinch yo'l izladi, qildi Xitoy. Hech qanday o'zgush bo'lmaydi Xitoyda. Nima uchun o'zgush bo'lmaydi? Xitoyda ojizligimi? Endi uni ojizlashni qanday keltiramiz xalqaroda? Ishdan bo'lamdi, yoki tishini hujum qilish bo'lamdi? Bir cho'ng davlatlarning ABM degandek, mayli Amerika bo'lamdi, Rossiya bo'lamdi. Buni biz bilmaymiz. Men bu hozir bag'imda urushqa. Nima bo'lmayman? Xudodan bu har kishi bilan ayol shu ayrim yaratgan shu. Har kishi urushqa, millatni bir qo'g'dashga yaratgan narsa bu. Endi mening maya da'vatim biz bir ilmiy pozitsiyada bo'lishimiz kerak. Shu. Hissiyotga tayanmasligimiz kerak degan. Mening boshqa maqsadim yo'q bu yerda, boshqa chiqish noktam yo'q.
Şuna endi biz endi hozir masalan millat bu yerda o'lib tugayotdi. Biz yana ilmiy, yana qanchalik ilmiy saqlasak to'g'ri bo'ldi sizningcha? Ya o ilmilik benim deganim bu taraf ilmilik emas. Mening avvatlarim masalan askar kirish masalasi bo'ldi, qurolli urush masalasi bo'ldi. Shundaq-ku bu yerda. Endi umumiy bir cho'ng ilmilikni talab qilganlar agar biz askar kirgizib, shu vatandaşlarning hozirgi yo'qolish sur'atini tezlik aslatsa, yoki uni shularni tuzilishiga bir foydasi bo'lsa, ko'zimiz yetsa kirsak bo'ldi. Bo'lmasa biz uni qutimiz deb kirsak, uning aksiyasini o'qib qala qilamiz. Bunu o'ylash kerak. Undaqcha ma'lum tutuqlardir. Bu yerda hozir tutqimi askariy ma'lumoti yo'q, meningmi askariy ma'lumoti yo'q, harbiyda hech qanday bizning bir savodimiz yo'q. Ammo bu yerga kirganda bu kirgan odamlar ve kirgizdigan odamlar u nega kirdi, nima ish qildi, uni hammasini chiroyli planlab o'tirib qo'yib, 15 kunlik dumbisiga yeydigan ishlarni atib mang'izdi. Shunaqa biz Uyg'urlar ba'zileri ayacalık itibart dedi. Eğer biz Xudoyim bo'lsa, eğer vatanimizga tutqizishdan biz iroda bog'lab, biz ya o'lim ya ko'rim deydiganmiz. Birinchi Alloh yo'limizni ochdi. Ikkinchi bizni qo'llaydigan davlatlarda unda texnika, unda strategiya, unda loyihalar bor. Bizim Uyg'urlar hech qaysimizda harbiy taktika, harbiy bilim yo'q. Shunga biz qo'rqyapmiz, qandayligimiz, qancha biladi, undan mas'ullar. Albatta Xitoy kuchli, lekin urushning chivimi bir bayon o'rgatdi. Chimidimi? Şunu eğer Uygurlar çümülçülük rolümüz olsa Xitay'ını yıktı öteleyimiz. Ecellik bir yerini çizsek, ecellik bir yerini teksek Xitay boşaydı. Şununla birinci irade buluş gerek. Biz çokum kılamdık. İkinci vakti emas mı diye salasılık mı? Adı vakti bol diye diş gerek. Üçüncü bunun tayarlığını kılış gerek. Çünkü Xitay bana 2 yılda 5 milyon nüfusunu solap yok oldu. Yani 5 yılda 5 milyon olsa Uygur Türkiye Xitay nüfusu ötüyor. Yani 2 yıl saksak tügeymez. Şununla kimsem yapsam demeyi. Dünya cemaatçiliğe katkı bisim kılıp bizni ya bir kış yoldan kollar ya bizim bandaj şekilde kollar. Biz halkımız sürekli gidip var deyip çok az sesimiz gerek. Dünyanın çıtırışımız gerek. Dünyanın bizim vatanımızı kardeşimiz gerek. Zaten Türkiye bokta 8'den BDT'nin bir jırnızlık kulaklarını yok. Hep aldılar Pakistan'a iş yok. Hiç kanda bir inkası yok. Ayet Xitay bizde bak kandak kılsa, biz kampı kurduk. İşte yağanda isim koyuvatı için diyemedi. Demek halkımız şu kampı yatı öğrenden, öyle gidenden. Onun için biz çetellikler aktif bir erkek kılışımız gerek. Çetellikler gibi oyun tutulan, çetelliklerin işkin toplumaya çıkışımız gerek. Hani bulanmadan özümüz bir Xitay'a bir karşı bir narazılıkla ifademiz gerek. Eğer uğraştıklarla uğraşmayın da bir daha olup sızıltışımız gerek. Xitay'a bir vahime payda kılış gerek. Onda kamacı bassak, Xitay başbaşı adet de ketmiyordu mu? Doğru. Allah razı olsun. Ben sözünü yana sizlarga qaytarib beraman. Bir singlimiz telefon qilibdi. Ben telefonini olay. Assalomu alaykum. Siz naq maydonga telefon qilyapsiz? Ha, ben ovozingizni ichib etdim. Bo'ldi, so'zingiz bo'ldi. Salam ustozlar. Assalomu alaykum Hüseyin Tejali. Andim men şu bir yilda yaqin şu jazo lagerininki etilishiga atlangan bir bo'lman, lekin biz bir kuchdik. Kuchimdik emas, lekin men umidni ko'ramadim bu tinch yo'l bilan. Etadigan bir umidni ko'ramadim. Nima uchun deganda bular har xil usulda vaqtni aql suradi. Bularning bir plani va o planiga yetmeyecek bo'ldi qilmaydi. O plan bo'lsa-mu Uyg'urlar yo'qdir, ibaminik dedik-ku. Masalanki hozir Urumchi keldi navbat. Uni oldida Urumchi nurg'un hamda yaqinda Urumchidan ishlatdi doktor deymiz, ziyolilar tutishga boshladi-ku. Bu aniq hammamizga keladi bu navbat. Endi masalan Vahan koridorning atrofida haqiqatan shunday bir turkum Uyg'urlar bo'lib qolsa, men ismi Alloh aql cho'ng davlat bo'ladi-ku. Xuddi Nuriy Musaboyev apandim degandek, buni oshkor bo'lmaydi, maxfiy holatda bo'ladi-ku. Ularning baribir Xitoyga bir pay o'q atmay turib o'lib ketadi. Uni o'zimiz ko'ryapmiz. Bu haqiqat-ku. Emasyalarni tugab ketadi, ash bombardilar bo'lib ketadi, ularni qo'g'lab o'tiradi, Xitoy tarafdan bu tarafdan deymiz. Unda bo'lganki, menimcha uni sinab arziydi deb qarayman. O'yliq masalan qurolliq kirish emas, vatanning Sharq Turkistonga kirish emas, Vahan koridorida Xitoyning ajallik bir yerlar bo'ldi. Mening bilishimcha, o'tganda Nuriy Musaboyev apandimning bir necha programmasini ko'rdim. Ash ajallik yeriga masalan hujum qilsa, iqtisodiy cho'kirib bo'lgan holat ketishi mumkin.
Мәсәлән, минең үземнең күз каршыда. Шуның өчен менә җондак нәчә миллион уйгыр эмас, 10 нәчә миллион уйгыр эмас, 2 миллион уйгыр булсын yetidi. Шуның әҗәлек менә җоганда чоң икътисадый тәсир итсә, хәтта Хитаенның ички җәһәттән икътисади тәсир итү мөмкин. Мәсәлән, хәзер Шәрq Түркстан басышкы нургулган hərbi güç getidi, saqçı güç getidi. Şundaqmı məmurlar getidi. Ular maaş beriş kerak. İskir tərəfdən şu, az Xitaylar bütün tutaslasıcı bəzərsə. Onda bu iqtisadi çökkandan keyin bu hərbilərniki maaşı taqtamaylı qalsa, ular xalq tərəfə gedib getidi. İçki cəhətdən bir daval qılışqa biz səbəb job qoşumuz mümkün. Şu vaxtda bizə həmin fürsət kelidi. Əmdi mənim oyluğum şu toğrumı xatamı əmdi. Mənim göz qarşım şu. Mən Quranlıqni hazır qollayman. Hazır məsələn bizning Uyg'urlarning arasida, məsələn men bir omma bo'lish suhbatim bilan, məsələn jamoatga bir odatlardan bir suhbatimda qanday o'y bor desangiz, Xitoy bizni terrorizm deb qo'rqitgan bo'lsa, Qur'on bizni birinchi shu esga keldi. Ammo bizga haqliq hozir. Biz nima bo'lsak haqliq, nima bo'lsak hozirgidan yaxshi. Meni jo'g'anda Qur'onni endi qachon saqlab turamiz? Meni jo'g'anda to'g'ri deb o'ylayman. Masalan, shu mening ovozimni ashada turayotgan qarindoshlarimiz olgan bo'lsa, men ularga Alloh Deyman shundaqli bosgan va qadamlari menimcha haq yo'lda bo'lganligi uchun bir kishi o'rniga ming kishi berdi deb o'ylayman. Faqat iroda. Endi shu qayerga hujum qilish masalasi. Shuningda masalan sistemni harakat etib bo'lsa, menimcha ozgina Uyg'urlar yetadi deb o'ylayman. Alloh razı olsun. 100% qalbi qilamizmi? Ba'zan yo'llarni ichib berdi bizga. Bo'ldi. Yani siz mesela Amerika'da men ovozingizdan tumas olmas deb tushundim. Mesela Qutlug' Almas akamiz bilan sizlar tuqqan akangiz ammo fikringlar o'xshamaydi ekan, bu bir akamga o'xshash. Akam faqat qanday sabab bo'lishlarining ichida, ya o'xshash chunki biz o'yinning ichida jiq paranglishimiz bunuchu. Akam Qur'onlikni qo'llaydi, ammo behuda masalan qanday deymiz endi sharoit pishib sundaydi. Ammo men vatandan chiqqali 4 yarim yil 5 yil bo'ldi. Sharoit pishib yetildi deb o'ylayman. Endi biz saqlasak tugaymiz, tinch yo'lda hal bo'lmaydi, biz ko'ryapmiz. Bizi peshqa o'ynatdi bular. Biz qon to'kmaydi, qanavatan azod qilamiz, azod qilam. Hozir vaqt pishib yetilmasa, o'tib ketdi endi 1-2 yil qolmay bu ish. O'tib ketgan kila tugaymiz. Bu Xitoy bu tinch yo'lda hal qilmadik. Masalan, BDT deymiz, EU deymiz, Amerikadan tatib ko'rgan hamma yoq qo'zg'aldi, ko'ryapmiz, hech nima qilolmadi. Amerikaning sistemasini xalqaro qonun ishlamaydi, Amerikaning turg'izgan sistemasi ishlamadi hozir. Uning ishlash uchun yana 1-2 yil chiqish ketish bo'ldi, bularning surati nihoyat oz. Shuni asta demoqchi. Shunga u vaqtcha biz badashib bermaymiz. Agar qanday qancha yuz bersa, balkim bularning harbiy kuchini hammasi sirtib qarab turdi-ku. Onasiga Amerika nimani o'ylaydi degan vaqtda bularniki asosi Amerika urush qilishni xohlamaydi. O'tgan yilda 5-oyda men bir programni ko'rgancha, u vaqtda men degan, bular urush qilishni xohlamaydi, balkim Tayvan bilan urush so'rab kirish mumkin ekan. Chunki bular bir kelishim bor ekan. Ular deganda, masalan, sirt qaratgan militar, masalan, armiya qaratgan chiqimni azaytish uchun ichki jihatga qilayotgan qanchadan foydalanish kerak degan. Shu vaqt Amerikaningki bir taslimoniy yig'ini dam deb guvohlik berish o'rnida. Shuning uchun buningda Xitoy Kompartiyasi bilan eng chong ojizligi ham Sharq Turkistonga masalasi, uning Xitoyning o'zining xalqini o'zidan yaxshi ko'rmaydi Xitoy Kompartiyasini. Mushayatdan qo'l solsa, bular ichki muqimlikni nurg'un iqtisodni ajratib, sirtqa armiyasiga chiqib nima ajratmaydi, chegara nimalarga deb tushuntirishmagan. Ular qilyapti hozir. Lekin men Xitoydan qo'zg'ayolmadim. Ammo Sharq Turkiston masalasi kanda bular to'xtamay besim beryapti. Ishiga qanday qilmoqmayman, lekin men uni xohlamayman. Sizningcha qurolli harakatga aralashadimi Amerika? Shu eng oxirgi savolim bo'lsin siz. Meni parsimda aralashadi. Ilm aralashadi, ko'ryapmiz. Albatta aralashadi. Ular o'zining xalqini olib kelib bu yerga olib jang qilishni xohlamaydi. Albatta sirtda Uyg'ur o'zining vatani uchun aralashsa, albatta buning qo'shildi deb o'ylayman. Baxan koridorda bu soyuz va Xitoy qilgan. Masalan, abayıq sözünüzdə Amerika qimmədi, mavaqçı, yəni nurgun fəaliyyətli oldu, amma bu şəkildə bir qatlıq bir nəsə bulmadı da dediniz məsələn çu? Məsələn, o Tayvan tərəfdə bu işi qalmaydı məndən çoğun. Ular mənə çoğun çıxdım getidi çu. Mənim özəmlərində bu cəhət oxumayman dedim, mən sırtını tür küzətkiçim bilən tərəf duruşunu qalmaydı dedim, bu cəhətdən bir qalan qanca çıxışını qalaydı. Mənim pərzimdə. Məsələn, siz bir aktiv siyasetçi demək, aktivist deyilisiniz, ne? Nurgun fəaliyyətlərini qılıvatsınız, parlament əzaları xət yazıvatsınız və qazan jurnalları birivatsınız, özünüzü qoldan geliş xizmət qılıvatsınız. Bu ne? Yəni bu qurallıq hərəkət məsələsini doğru bir yolda, ilmi bir şəkildə Amerika hökumətinə anlatışda sizin göz qarşınız qanda. Bu sualını mən bu akimizdən sorayım. Bunu yəni uç qaşqarı anlatsak olmaydı. Onu yəni özümüzün təşkilatlarına bağlı şu. Əmdi məsələn ki, mening mundaq gapchu, men o'tgan yillarda yana bir xabarni ko'rgan. Angliyaning ku deyman, tadqiqotchilarim shu o'zimizning Sharq Turkiston islom tashkilotini terrorist tashkilot tizimligidan chiqarib o'tish to'g'riliq ilmiy bir narsa yozganchu. Emas debchu. Ular
o'zini erkinlik uchun jang qilganlar degan bir narsani chiqargan. Amerikada ham o'tganda think tankdami bir sochda degan-ku bizning tashkilot bizning deb o'ylayman. Ya'ni Sharq Turkiston Islom partiyasini demoqchimisiz? Uni unda tashkilot emas degan. Chiqiribdi undan. Chiqarishiga sabab nima? Uning ustiga Muşandan bir körülüş buldu, bir səbəbi barmaydı. O onda təsirat emas, o özünün erkinlik üçün can qatqan bir nəsə degan gap çıxırdı. Demək, olar asırtdan emas, o çıxaşkaran olub getdi, bizni encourage qılatıdı, bizni ilhamlandırılatıdı. Bizdə onda ruh bağım yoxmu, oxumayman. O yetkiləri var, yüz var. Lakin olarmı bizim qılışımızға muhtaç. Biz etiraf qilishimiz kerak endi ularni. Bugungi programmamizni ko'rgandan keyin balki izlab kelar bizni inshaalloh. Qur'onlik ittifoq birinchi shulardan boshlandi bizdan emas. Andan keyin balki bizni berishimiz mumkin, bir narsa to'g'ri bo'lmaydi. Ammo birinchi shular bizning umidimiz. Masalan, Qur'onlik jang bo'lib qolsa, ulardan boshqa kim bor? O'zimiz ko'ryapmiz. Bizning bu yerga tiqib qo'ygan qurolimiz yo'qki, faqat xalqaro bilan birlashib ish qila olamiz faqat. To'g'ri. Gap shu, mana men demak yo'qmi shu-ku. Akam bilan bizdan parançılığımız şu bugün to'liq ifodalay qoldi. Akam çok şart-sharoit bitirish kerak. Qutlug'kan balkim Amerikani biroz ayayotam deya. Yo'q, hech kim aymaydi. Akamning maydoni 100% Uyg'ur. Biz hech kimni aymaymiz. Chunki Amerika o'zi oldi xabar oladi. Chunki Amerika vatandosh, Amerikada yashaymiz emas, masalan, yashayotgan. Bo'ldi, ketib qo'ydigan so'zingiz bo'lsa, bo'lmasa men telefonni taqayman. Belki başka qarindoshlarimiz anglayotgan bo'lsa, mening duoyim har zaman shular bilan birga. Allah razı olsun. To'g'ri, Allah razı olsun. Rahmat sizga. Yana agar programma tugaguncha agar so'zingiz bo'lsa, yana tekrar qarshi olamiz sizni, tamam? Bo'ldi, rahmat. Hüseyin efendim, men Nuriye'den soraydigan bir sualim bor, sorsam bo'lamdi? Albatta bo'ldi. Sizlarga qo'yib berdim. Sizlarning men o'xshash fikr qilmasliklarini umid qilaman yana. Nuriye hozir qara. Hamda masalanga hozir deyishdi, ama shu men hayron qoldim, qurultayning kim uni yaqinda avtonomiya mustaqil degan gap turib, nereden chiqmadi bu deyman-da. Onu unuttuk, o başka emas. Yani bu ilqi teksiz suallarni kelishim shular ekan-ku, bundan qalam qallashtirayotgan Uyg'urlar ichidami? Shara Torok bilanlar tulumdan to'qmoq chiqqandek bu vaqonga askar kirgan Uyg'ur, hatto 50 ming askar vaqon Uyg'urlar dedi-ku. Deganlikka men ham takrorlamayman. Shunda bu telefon qilishni so'radi. Bu nerga askar kelsan? Suriyadagi askarga kelib qolgan 50 ming borib kelsan, o 50 mingga unda hesab berilmangli bo'ldi. Men 2 ming deb anladim. Buni bir surishtirib bakıya bu bo'ldi. Amerika Kırgızistan vaqon orqali askar. Bu ishning plani bir maxfiy edib berilmamdi dedim men. Urush boshlangan, urush bo'ldi deb bo'lmamdi. Bu nereki ish bo'ldi dedim. Shu endi bu nereden kelgan gap bu demasini so'rab baqayman. Bunda vaqonga Ya, o ben sana telefon kadar okumayım, 50 bin asker tüdürleri getirmem okumayım. Bu ne Türkiye televizyonu'da belgen haberden anladık. Doğru. O ne? Manda deyimiz. Eğer zürür, eğer Amerika o şunu unutkanmaydı, hiçkandak bir devlet uçuk aşkar halda bizden kollar Xitay'a kirgizmeydi. Amerika olsun, Rusya olsun. Bir tek o yer kemmedi. Bunda yeri kildirayı kemmedi. Hazır, ular biz okumadık deydi, okumagan bir hücum vardı. Eğer zürriyet yapılıp kalsa 50 bin asker bizde Uygur yok olsa 50 bin askerini bizde kollayıp devletle ektirdi. Bunun peşin katılmayı. Eğer Xitay'a karşı garipten bir yan meydan iç zürriyet yapıp kalsa Uygur'dan 5 bin olsa kalan 45 bin başka millet Uygur'un kimse girebilirdi. Bu dünya bu kadar uğraşlar bu. Tam şunun kadar nereden tabimiz askerden nereden kılımız demeyiz. Dünyada 7 milyar adam olsa 1,5 milyar olsa kalan 5,5 milyardan hem Xitay'a karşı. Ben geçen bölümden kaçıra. Ben nereden tapımız, nereden kuraştırımız demedim. Ha gap sual yine olsun. Benim sualım yine. Benim demek olduğum hem de hemimiz anlayatımız Suriye'deki o bağın fidai Uygur askerlerinin 50 bin emesliğini. Şunda bu 50 bin degenlikken ben bu nereden geldi dedim. Şu bu ne? Nereden geldiysen Suriye'den geldiğinde hayran kaldım. Şu Suriye'de Uygur bağımike dedim. Sual yine olsun değil mi? Yürüsmesin demez, kuraştırışmasın demez. Bu yer sanmayın mı? 50 bin ile 5 bin arlığı diksan Suriye'de belki Uygurlar buluşu mümkün yani. Yani Xitay'a karşı bu tayarlanıvatkan veya ki tayarlık kılıvatkan
bunda qarindoshlarimiz bo'lishi mumkin. Hattoki biz qarshi olamiz. Men Yevropada yashayotgan inson, Yevropa xalqimi bu nurg'un urushni boshdan kechirgan bir millat. Hemen bir adam urush Xitoyning zulmi qarshi urush qilaman, terrorist deb tutib olgan bir uncha ko'zi ko'rma emas bularninki. Bu yerda 50 ming olsun, 5 ming bo'lsin, bu yerda Abay degandek, Nuri efendim degandek, bu yerda bir qancha ming odam bo'lsin Xitoyga tetiyaligidek. Chunki bu yerda biz iqtisodiy masala bor. Bir davlatninki chegarasida urush oldi degan gap, davlatning iqtisodiga og'ir bir hujum degan gap hamda. Xudo azami Turkiyaning urushga kirish masalalari bilan nurg'un dollar o'sib ketish va hokazo degandek masala kelib chiqqan o'xshaydi. Xitoyning iqtisodi turkumlab tushib ketishi mumkin. Uning uchun bu yerda asl nuqtaga kelsak, ya'ni sizning fikringiz Qutlug'ga. Ya'ni biroz ya'ni qiysoqmi qilaylik, ammo o'ylashib, hammani o'lchab qilaylik demoqchimisiz? Da'cha Turkiya. Javob berdingiz. Bo'ldi, men hech qanday bunga bayonim yo'q. Fikrim yo'q. Bu Nuri bir nuqtadan so'zilsam, men nuqtadan so'zilsam, hammamizning nishon nima degan o'xshash. Masalan, hozir avtonomki mustaqil quruq gap emas. Quruq gap. Endi hozir mening deganim. Bu zaman qanday zaman, shundaqmi? Dushman qanday dushman? Bunun qarta bizni bir ilmiy pozitsiya, ilmiy desek bu yaqin chiqimni to'xtatamiz degan gap emas, saqlaymiz degan gap emas. Endi shuningki ilmiy asosi, hozir biz deganda qanday davlat qo'llaydi bizni degan bir asoslar bo'lishi kerak. Uning askar kirish manbai nadan, bu ishlarning asosi bormi deganligi boshqa gap emas. Bu yerda mening faolim herkes sizlarni xato tushunmanglar. Men hozir hissiyatni ko'rmalam xato tushunsin. Mening deganim ishni qilaylik, dushman asli dushman emas. U kim bilmaydi Uyg'urning yo'qlayotganligini, shundaqmi? Uni biz mayli o'rtaga uchimiz başladım bekirek bölümümüz. Şunu bir çıktık mı ekranga? Cevap verdim, benim bunun hiç kadar cevabım yok. Allah olsun bana hazır Türkiye'de. Dersi. Allah razı olsun, rahmet. Mandakçım, hazır belki meselelik tolu oynayıp tayarlık kılıp hazır kayıp oldu yazdı. Bahar gelgen bana ben deydiğim sefer emes diyor, biz ne hazır kalkıyoruz. Hazır yerde milletimiz nahayet bir eğir günde o yıllık günüge eğiriş gitip var. Şunaqa biyadıq neçə yüz mədə bir işkimin əskər xodu yapıldıqlarlıq dönməsi kimi ayrıqlar uçub qayıtıb gəlməydiğən benzin qoyub verməyəndək mаңы dobsızın bazla. Üyəgi basa ula xodu Mustafa Kemal Çanaqqalı uruşuğa mən sizlərə uruş emas, sən ölüş üçün əvətdin degəndə mən işkimin fidairimiz vətənin milletin dəb özünün namızın çürütüb mаңıdı. Şu işkimin Uyğur Xitayını 200 trilyon çıkımda kıyıtıdı, bu yıtıdı. Bu uruş şunda uruş, taktikli uruş, iktisadi uruş, mühim yerimiz derecesi uruş. Şundan ona leke, dinleriz onu kural nereden girdi, tankı balamdı, ayrıpılan bulam, uruş. Eğer barımız dep, ne kılsak, buna bir devletin istihbarat orumlarıyla mehbi kilişe elsek, ula özleri bizni ayrıpılarla çilip, bizi bilmegen tağınan bulunğunu taşlap koydu. Yıkıyege, o ne? Biz hesaplayamayız, böyle otaqdan, zaten görmez, o ne? Kıldıgan mutakassızları var. Eğer biz Uygurlar, birinci Uygur teşkilatları, ikinci Uygur'un dünyada sarkılları, siyahlıları yığılıp öz duruyotgan devlet, yani baş devletin organları değiş gerek. Bizim devletimiz yaman havas kaldı. Bizni saklatma, bizge bir ya halklara bir isyan kozgar, BDT arkalıklarda terbiyesi kılma, lagrifaka uygunsuzluğu, ya olmasa bizni terbiyeler, bizi Xitay'a biz bu hayattan vazgeçtik der, bu anlatış gerek. Anlatmasak bu şarayet bizge özgenmeydi. Biz özümüz toğlap görüp, devletlerin işini vurup durup şarayetini ekleşimiz gerek. Benim devletim şu. Çünkü vakit saklattık olmaydı. Biz aslında niyetini bir koysak bu iş, emimiz ketmemiz var, elbette ona bir kısım girdi. Bu yolu çokum oyuşup devletlerle değişimiz gerek. Kendin üzüldüğüme değişmiyor. Olmasa millet, hatta azmana abime dedim, bir yıl bok kaldı ya, meditinden çıkargan kararıga gap yok. Amerika kanun çıkarmadığı 6 ay kanun çıkaran kanunu kaça icra kıldık uba. Şunun için Uygur taklap kuralandı. Uygur berdaş berelendi mamesili var. Şununla bizden vakit saklasak ayakta vatandaş Uygurlar saklayamaydı. Çünkü adı 24 saat çıkargan bir ayağının diyen gibi var. Biz üyeden ayak çıkışımız mümkün emez. Üyede Uygur insanlık bir gururlaganız yok dedi. Çünkü belki lagerin içinde ula hayvanda geçiyordu. Halıgan bir gün öyle gidiyordu. Halısı öldürdü. Halimiz çıkmadı. Bu işte halatda. Demek bu ne? Dünya cemaati buludu. Biz onun kendinden Uygur boğan dikin isim kılıp ulan eydeşte kısmet. Tüm jığlar şunu aldır, berisini direkt, şişkilerini orişini direkt, körüşte hayalleri körüşüp,
Her xil option deyish kerak. Ya bizni xalqaro yo'llar bor, yoki bizni qurol bor, biz urushimiz işte. Ya bu yerda masalan masalan men Yevropaga kelgandan 2-3 yildan keyin bu masala ayni vaqtida bu Xitoyga qarshi qurolli harakat bo'lish ehtimoli deb ba'zan hukumat organlariga deyilgan vaqtida bu yerda tejlik bilan qilamiz, demokratik usulda qilamiz degandek narsalarni hukumatdan furatgan avvallar bor edi. Masalan, aniqlam qoida bo'yicha bunda ochiq deb ketmaydi endi qurolli ishlarga biz aralashamiz deb. Ammo bugun biz u yerda o'tib ketdik. Bugun bizga qanday bir hukumat kelib sen demokratik usul bilan qil, sen tejlik yo'li bilan qil, tejlik bilan bo'lsam Xitoyni to'xtatqili bo'ladi desa, shaxsan men ishonmayman. Mayli Yevropa har qanday davlat, mayli Amerika olsun. Ammo biz jondan to'ydikki hozir. Biz vatanda insonlar o'lib tugab ketyapti hozir biz. Endi biz bularga yo'q biz demokratik usul bilan, yo'q siyosiy harakat faoliyati bilan, yo'q tejlik usuli bilan qilamiz degan yerdan shaxsan men o'tib ketib qoldim. Ammo nurg'un qarindoshlar bilan suhbat ilib bordik. Mayli Dunyo Uyg'ur qurultiyining bo'lsin, mayli Erkin Akram apandim bo'lsin o'tgandim dedi. Qutlug'am o'xshash dedi. Agar bo'lib qolsa men borman deganga o'xshash. Hozir mundaqcha bir qism bizning bavo dinlarimiz agar bizni qurolli kurash bir tanqis qo'ysa oyoqqa millatni qirib dedi, unda Xitoyga bana o'tirdi. Hozir Xitoyga bana yutarlik, bana bu bo'ldi, tugdi, hozir bana kerak yo'q. Ya 20 yil burun Afg'oniston voqeasida bizni qarlab bo'lgan Xitoy. O yo'q, hozir agar biz xalqaro bizni hech bir qarlamaydi. Burun masalan xalqaro qarlab bizni ya xalqaro qarlamaydi. Bugungi qarlab boqmadi mencha xalqaro bizni terrorchi deb boqmadi-ki. Arliqda 2003-yil Afg'oniston urushida Amerikaning faqat shu tashkilotni bir tashkilotni shu xato Amerikaning tarixiy bir xatoligi bu. Bir tashkilotni terror tashkiloti deb terrorizm degan hukmni bizning mamlakatga Amerika eksport qilgan. Ya'ni u vaqtida Amerika butun ya'ni terrorizm degan bu narsani maydonga olib chiqib, shuni Iroq urushi yoki Afg'oniston urushini qonunli qilish uchun ashtaq narsalarni bizim bilan kelib ketib qoldik. Ammo u xatolikni e'tirof javob beringlar, chetlab ketinglar. Hozir o bizning bu har qanday harakatimizni terrorlik deb harakatni bekitish, o Xitoyninki o xalqaro o'ynaydigan o'yinningki qandaligi qarang, hammamizga ma'lum. O Xitoy bizni bir tinch jangchilar yoki mustaqillik jangchilar demaydi, albatta terror deydi. Endi o yana shu terroristni islomga e'tiqod qilganlik uchun foydali hozir shu 2001-yildan boshlab bizni jaylayapti. Bu bir haqiqat, bu bir oddiy savol. Men demak to'g'rim, yaxshi qana acha sharoit bo'lsa mana chatoq yo'q. Qani unda Amerikani inkor qildi, biz unda planimiz yo'q. O vaqonda hozir bu gaplar chiqib qildik dedi. Men demak to'g'rim, bir reallik qani, reallik qarta biz gap qilaylik, davatni boshqa ish yo'q. Qutlug'ga naq mushu reallikni izlash uchun, bugun biz bu programmani qilyapmiz. Albatta o reallikni shu maslahat bilan sizlardek aql usta odamlar, kishilar bilan, tashkilot boshliqlari bilan, olimlar, ustozlar bilan maslahat. Agar biz bu samimiyatimiz bu bo'lsa, agar bu dunyo bizga uni BDT, NATO, u bu deb masalan NATO masalasida Seyitun Turkapandi NATO aralashish kerak degan masalani o'tirib qo'ydi. Biz bu yerda davatimiz Amerikada yashayotganlar uchun misol Amerikaga ketyapti. Buni o'tirib olib chiqib, burun deyilmagan bo'lsa, bu deyilish kerak. Buningdan keyin zodi bu harakat bo'lish kerak. Chunki biz u yerda chiqmay o'lishni biz ko'rdik. Ya'ni xalqimiz hozir o'lyapti. Aniqli o'lyapti. Biz chiqib o'laylik bu ishni-chu. Uning uchun bu yerda masalan hamda balkim Qutlug'ga biz hamda dars bilmasakmi, balkim qarshi fikr qilishimiz mumkin, ammo albatta Qutlug'ning o'zidan hatto bu realda nima ish qilishimiz kerak degan masalada avval Amerikada masalan sizning noposingiz va bir kishi parlamentga bora olasiz yoki ma'lum tashkilotlar bilan ko'risha olasiz, hukumatlar bilan ko'risha olasiz. Bu jihatda masalan siz Amerikaga buningdan keyin Uyg'ur xalqi hamda tejlik, demokratiya, siyosat degan gapni bak bir suyab ketmayotdi. Bizga bir nima yordam qila olasiz deganni anglitishda bir sizning bir usulingiz bormi masalan? Yani hozir masalan qarang efendim siz javob berdingizga tajalli. NATO'da bir tashkilotlar aralash kerak dedi Seyitun Turkapandi. Mening demak to'g'rim shu-ku. Shunday mayli harbiy bo'lsin, mayli siyosiy bo'lsin, bizlar biz cho'ng kuchlar aralashganda anonkin biz bunday ishlarni unumli o'zimizning planlagan nishon bo'yicha maqsad, o'zimizning maqsadlagan maqsad nishon bo'yicha uni unumli yaxshi natijalaymiz davatimi.
Başka gap emas. Bu yerde birbirimiz karşı durganlık yakın inkar kılganlık gap emas. Ben demek çoğunum şu NATO'da, Amerika'da, Birleşken Devletler Teşkilatı'da şunda mı? Şu an kandak kılımız, biz kılımız elbette. Biz teşkil kılımız. Kıvatıdan teşkilatlar yüzünün meli şahslar olsun. Sizden çıkılavatım dağındı muşu meselini kılavatım dağındı sizdençe. Endi qarang, hozir bunday masalachi, bunday masala. G'arbning Amerika boshchiligida, BDTning bo'da, mush Amerika boshchilik. U boshqa bir bizda bunda xatar asıl qolgan millatlarni qarang. Bunda xatardan qutulishki birinchi usul nima desangiz, tinchlik. U aşmaganda ananikin harbiy vositani tanlaydi u. Hozir endi Xitoyga u gaplar aqmidi, shundaqmi? Aqmadi. Bu qarash kelyapmiz. Endi qurolli kurashdan boshqa yo'l yo'q-ku. Vatanda u o'lyaptini hammamiz bir obyektiv ahvol bo'lib qoldi va bir qandaq o'zgindigan, bir tashkil qildigan yoki bir muhokama qilgan ish emas. U g'arbning o'zini. Endi shu vasvas mangimiz albatta yaxshi, biz albatta tashkil qilaydi. Hammamizning maqsadi biz uqtirmiz uni Amerika kelmaydi biz oldimizga. Yoki NATO kelmaydi, yoki Birleşken Devletler Teşkilatı kelmaydi. Biz barmayız, biz yıkılaymiz, biz ayrılık qilamiz uni albatta. Qiladi endi bizning sharoitimiz shu. Ma'lum dedi, mayli shaxsiylar olsun, mayli kollektiv olsun, mayli tashkilotlar olsun, mayli qanday shakl olsun. Bizning hozirgi sizning uyushtirishingiz mush maqsad, boshqa maqsad emas. Ya mesele demek yo'qni, mayada nima deganda o'xshash chiqdi sen yıkılamı. Bir xalqaro tashkilot bo'lish kerak davlatimiz. Başka gap emas. Allah razı olsun Qutluk ya. Mesele bu yerda eng muhimi biz 3 kishininki fikrining o'xshash chiqishida emas. Eng muhim narsa haqiqat. O'tirg'i chiqmasa, biz iliqi u rasm chiqsa bir yig'lab, bu video chiqsa bir ochig'imiz kelib, kechasi o'qimiz kelmay o'g'inib ketib, yana bijimi chiqsa bijimi qilib, ma'vu bir aqmas ish bo'lib qoldi. Butun Uyg'urning beshida chet elda şimdi o'xshash dedin tatiyotimiz. Buningdan keyin biz partlash xarakterda shu muhim masalalarni ishlarga olib chiqmasak, muhim ishni qilmasak, quruq gap bilan bizning ishimiz hal bo'lmaydigan o'xshaydi Qutlukka. Uning uchun zaten siz degandek bu yerda bizning uchimizning fikr o'xshash chiqmasin bu yerda-chu. Uyg'urga biz bir ish qilib beraylik. Biz bir hal qilg'ich bir usulni topmasak, bo'lmasa hozir chiqadigan nurg'un sizlar siz Qutlukka siz Sharq Turkiston masalasini so'zlab chiqyapsiz. Boshqa fikrlarga chiqyapsiz. Ilmiy masalalar intayin ko'p. Bu yerda nurg'un ilmiy masala bor, doktor, professorlarimiz bor. Hozir mesela necha kunning oldida menga O'rta Osiyodan bir professor telefon qildi. Tamam dedik, ammo bu suhbat uchun, ammo u suhbat bir ilmiy masala edi. Ammo biz bugun bu yerda ekranda davomli ilmiy masalalarni deyishib, faloni tarixiy yoki pokoni nima boshqa fizikadan yo boshqa narsalardan so'zlashib o'tib ketaveradigan vaqtimiz qolmadiki, bu bek muhim masalalarni agar bizning da'voyimiz rostchil bo'lsa ya biz o'ldigan yerga kelmasak bo'lmaydi deb da'voyimiz qalbimizda bo'lsa, shunday fikrlarni ishkiranga olib chiqishimiz kerak deb bugun yana bu Vaxan masalasini o'tirg'a olib chiqqan bo'ldik. Uning uchun bo'lsa shu ko'nglimizdagi butun narsani bugun bu yerda o'tirib qo'yib, xalqimiz bilan bu maslahatda bir bundan keyin shaxsan bizning studio bir chiqish yo'lini izlaydigan programmalarni qilamiz. Ya'ni bu biz bek yarning levi kelib qoldik Qutlukka biz hozir ajoyib bir yer kelib qoldik. Bizga dunyo faqat ish og'rimidi, Amerikaning taq ish og'rimidi, Yevropaning taq ish og'rimidi, hech kimning ish og'rimidi. Biz o'lsak o'laylik bu yerda-chu. Ya bizga unda namoyish qilyapmiz zot 30 yildan beri. Meteo Uyg'ur qilyapmiz, Free Ost Turkistonni qilyapmiz 30 yildan beri. Hech bir namoyishda avtonom rayon uchun azad qilib deb bir namoyish to'lamadik, shu mustaqillik deb 30 yil mustaqillik gibin to'ldik bu yerda. Ammo bu iqvotamdi, bu xalqimiz bir o'limni qutqizolmayapti dunyo bu tinchlik xalqimizdagi bir o'limni. Shuning uchun biz bu temani ko'tarib chiqdik. Tumar singlimiz yana telefon qilibdi, Alloh rozi bo'lsin. Xizmatlar bor degan to'g'riliq biz izlandikchu. To'g'rimi, azroq o'zimning tushuntishini beray. Masalan, hozir shu Amerikaning dastlabki chiqishi shu bir balvoq bir yo'l siyosati orqali bular uyg'ondi jiqchada masalan o'tirib qo'yish bilan qo'rqyapti-ku. Biz mushni o'zimizning manfaatli Amerikaning manfaati o'rtaq manfaatga kelganimiz xalqim deyishimiz kerak-ku. Hozir Amerikaning yaxshi qiladi, uni sizlar diqqat qildinglarmi? Butun medialarda Uyg'ur musulmonlari deb chiqadi. Ularning maqsadi musulmon davlatlarining shu Sharq Turkiston atrofidagi shu jumhuriyatlarni yo'qotishda,
dini nima orqali. Ammo u mesela Amerikanınki yerlikleri kelganda bu teşkilat akmayadıdır. Mesela Amerika bizim hakkımızda tursun desek o yerliklerimi çıkıp biz mesela bunu düşünüş gerek avvalcı. Çünkü bu insan ilip Kongres degandek bular prezident deymiz endi masalan yani xalqninki ma'qullashidan arib qarg'ili bo'lmaydi. Chunki ular masalan eng oddiy masalan o'tgan Marko Rubio bizning Uyg'urlarni masalan o'tirib ko'tarib chiqardi nurg'unlagan nimalarni ko'rdimda men kamerlarni ko'rdimda aslida nima uchun Amerikaning ishi ko'ngil bilmay oddiy zotlar chiroqdagi yamir Xitoyning ishi ko'ngil bilsa degan gaplar bo'ldi. Chunki masalan kelgusida Amerikaga masalan prezident bo'ldi deyotgan inson demak xalqlar nima uchun ishni bo'layotganligini tushunmaydi. Bular buni Uyg'urlarningki matbuotga taqab turib tushuntiradi. Chunki amma bizning qizg'ashimiz nima deganda masalan biz o'xshash aktivistlar butun yana berib so'zlashimiz kerak. Buning faqat bular xalqaro bildiradi musulmon davlatlarga. Ammo biz yerliklarga so'zga vaqtida masalan akademik ubularga masalan maktabda berib so'zga vaqtida buni aniyati Amerikaning bevas matbuot berib taqishganligini xalqlarga bildirishimiz kerak. Mana bu biz qilgan ish-ku. Asas qismi shu, Amerika qilgan ish shu. Undan sırf masalan Amerikada necha qilma masalan hozir jazolarni etkizmada atqanlar. Ularni naqat yaxshi epiro faqatdan bir turchi nanalar bir musulmon community deymiz. Hamiyalar bir qiladi bo'lsa. Amniyat mushuma bizning mustaqil harakatimizning asosiy buni tushunsa. Bu bir tashviqotchi. Hamma tashviqotda undan sırf masalan bir varliq bir yo'l sas Uyg'urlar emas, Amerikaning masalan Amerika yavuz qoldi u amalga ish qilsa. Biz ham masalan Saudi sirkildan chiqib qoldi-ku. Buni bildirishimiz kerak. Xitoyninki adabiyot oshkorishimiz kerak. Lekin Amerikada bu xizmat yetarli bo'lmadi. Nima uchun odam oz? So'zlaydiganlar oz. Mush xizmatni yaxshi ishlash kerak. Undan masalan asrdan paranglashib ishlash mesela Nuri Bozamay kam deymiz, Qutqalmaz kamga o'xshash tarixni yaxshi biladigan, ya'ni tashkilotning rahbarlari deymiz. Aşağı berib bu masalani quturish kerak. İchga kirib o'zining xiyolini, o'zining ko'ngligini bildirish kerak. Emas Amerikada ilk barlar xizmatlar mushu deb qarayman ham deydi. Mening ko'nglimda. Ondan sir u sirtlardagi kislarni ham deb qolgan tashkilotlar o'z maqsadi shu, masalan musulmon davlatlarni qo'zg'ash pek muhim hozir. Masalan, Sharq Turkiston atrofidagi Cumhuriyat deymiz, musulmon davlat. Masalan Pokiston, Hindiston, masalan Pokiston Xitoy tarafida bo'lsa bizga nisbatan nihoyat bir muhim o'rin. Qo'zg'ul bo'ldi deb qarayman. Shularga altinish kerak. Masalan Amerika o'zini qilib u kuch yetmayapti. Biz buni diniy nuqtadan o'yg'atsak bo'ladi deb o'ylayman. Amerikada qilgan xizmatlarimiz shu, meni o'zim ko'z qarashim. To'g'ri. Ya'ni o'tgan qadamliq suhbatda masalan Xitoyninki shu o'ttir sharq, ya'ni arab tilini nihoyat qo'rqaydiganlik, ya'ni musulmon bo'lganlik uchun shu masalan Indoneziyada namoyishni ko'rdik. Mening oyliqdagi ko'z qarashim shuniki butunlay o'zgardi. Chunki batdi maylig'im batdi, ammo namoyishni ko'rgankan namoyishki hayvatni ko'rdik-da biz. Imonni ko'rdik birchu. Xalqning qanday qo'zg'alganini ko'rdik. Indoneziyada ismi qish 2009 mi qanchinchi yili butun Xitoyni urib chiqib qo'g'ilgan ahvollar bor, o'ltirgan ahvollar bor. Endi uni biz undaq ishni qo'llamaymiz, ammo Allohga iymon, Allohga uyg'unish-chu. Bir uyg'undigan bo'lsa, uni hech kim to'g'ri kelmaydi. Ham yana shunday qo'zg'ash kerak bo'lishdan sirt yana bütün yerni qo'zg'an vaqtida Xitoyda o'zining boshqa davlatlarda ehtimollik yo'q harakat qilishing. Masalan, hozir Amerika o'tgan biz bir shunda cho'ng bir nemisi bozoriga berib aylangan vaqtimizda 50%dan ortiq boshqa yerning bozori, Indoneziyada emas, masalan Vyetnamning deymiz, u bu yananchu. Demak, Xitoy bozori chekinadi degan gap nasr kirmayadi degan bular ham shu arab davlatlarida, musulmon davlatlarda izlaydi-chu, bu hisobni-chu. Shuni aşağıdakilarni qo'zg'ash bizim qo'limizga kelsamdi. Masalan, Amerika nima uchun qiladi? Aşağıdakilarni qo'zg'ash uchun. Chunki bularniki to'g'ri kelishimiz tushganki bular boshqa yerdan izlaydi bozorni. Izlaganki boshqa yer bu Xitoy, masalan Amerikaga emas, Yevropa taraf o'zini hojatxona shu yoqda izlaganki, ular yana o'xshash pul tepib beradi. Kim bilan kelishim tuzmaydi-da. Masalan, Amerikaning qilayotgani shu. Masalan, Uyg'ur musulmonlari deyishga sabab, men musulmonlar o'ltiriladi deb oyat xalqini o'qitadi. Biz shuni qarta o'zimiz shuni qilishimiz kerak. Masalan, mas qadam olib yashashimiz kerak. Ammo yerliklarga nimqonda tashviqot qilishda bir balbaq bir yo'l siyosatini Amerikani yolg'iz qoldirib, shularni olqini chiqib, Amerikani o'rnidan dastash xiyol bo'lganini bildirishimiz kerak. Bizning qilgan xizmatimiz shu. Bo'ldi. Rahmat sizga. Alloh razı olsun. Mende to'marasdan gapga meni ichida arliqda besh suhbatda men pedaylan bo'lganda suhbat dedim. Hozir g'arb davlatlari bizni tushunib bo'ldi. Ya'ni davlatlarimiz, xalqimiz bizni istash qildi, qo'llaydi-da, masalan qaror chiqarib ularni. Ammo musulmon davlatlari biz qo'llamadi va bundiki qo'llamaydi. Chunki davlatlar o'zi chirik, hokimiyat chirik, ular pullar to'g'ashmaydi. Endi bizning maqsadimiz chunki bizni 1,5 milliard musulmon bo'lgandan keyin har qaysi davlatlarda bir musulmon tashkilotlari, jamoatlari bor-ku. Agar biz musulmon jamoatlarini uyg'otib olsak, ulardagi musulmonlik, qarindoshlik hissiyat uyg'onsa, bu Xitoy eng chong zarba.
Bay degandek mesela Indoneziya, Malayziyadan baş oldu. Eğer biz Pakistan, Afganistan'daki bu cemaatlerden bir kısmını orta alsak, Vakan koridorunun kaçlar kıymetli andigen bilin. Vakti Xitay Vakan koridorunun kaçlar. Çünkü üyege biz bağımsak mı, biz yüzden bolsak, 100 bin adam Pakistan, Afganistan, Hindistan'dan kildi o. Çünkü eğer Müslüman cemaatini orta alsak, onlar ya biz sınırda bir ketiyordu, döngüsü bir şey artılar. Demek bir yerde biz Uygurlar her xil taraflar, yani haritda diplomatik yollarla men vatimiz, yani şu devletlerni teşvik qilish, ularga tushuntirish, yani bay degandek bir baldoq bir yo'lniki G'arbga va Amerikaga bo'lgan bir iqtisodiyotdan bir raqobatchi kelgan tushuntirish orqali Amerika xalqini uyg'otish, Amerika davlatini bizga bir qattiqroq bir keskinroq bir harakat qilishga erishsa olsa, yana bir jihatdan Amerika davlati musulmonlar qo'rg'onsidir. Chunki ularni musulmon xalqining uyg'urishini tutib o'tdi Amerika. Chunki shular bo'lsa aqsdan bular tushirib berdi. Şuna bizden hem de Arapça, Urduca, başka bulduğalarımız çok temel mutluluk ve düşen çarpılıp Müslüman cemaatin uyguç gerek. Devletlere uyganmayı da devletlere etmez gerek. Lakin cemaati uygunadı, ularda az degen bizden kollaydıran cemaatler var. Müslüman da açık Müslümanlık, kapalık, güçlük, iman var, insan var, yeterlik Müslümanlar her bir devlette var. Afganistan, Pakistan olsun, Meyli, Hindistan var. Biz Arap dünyası. Müslümanı uygut alsak biz yedik o. Ben şunda ezra düştüm. Ben şunda ezreşke garip çölge hatta sepesiletimizde yer var. Size kokazlık var. Aşıda bir hayatının kildiğanlığı, aşıda bir hayatının bol ihtimalini hatta 12. yıl isalap oldu. Hem şunun kadar bizde bir hareket olmadı. Adamın içinde gayrı şu kadar ayakta halkımız kırılık itip basa Uygurlarda bir takım şundak bir Xitay davatkan hareket karşı bizde bir hareket intiliş ya tayyorlik işim yok. Kurak yakıp oturup bizde. Ben şunu şimdi bak kurak yapıp oturup bir intilishimiz kerak, bir ish qilishimiz kerak. Bizning quruq gap qilishimiz, tijlikni so'yganligimiz, tijlik bilan hal qilayli deb hozirgacha asli biz quruq gap qilmayapmiz, savr qilyapmiz biz-ku. Savr qilyapmiz. O'zim deydi-ku, tayyorlik qilayli deb-ku, Mehmet shuni deyapti, men tayyorlik qilayli deb. Boshqa gap emas-ku. Ha, no tayyorlikning birinchi qismi bu. Boshqa gap emas meni. To'g'ri. Allah razı olsun. Men yaxshi qilayli deyapmiz. İkinci sualını sorayım. Onundan burun ma Ferhat Efendim'nin bir qancha qiz gapini anglaymiz. Assalomu alaykum. Ferhat Yo'ronqash efendim. Siz shu programmani taqib o'ting. Ferhat programmani taqib o'tib, bundan keyin meningki nima anglang. Chunki oraliqida nima bor? Vaqt farqi bor-ku programmani. Programmani taqib o'ting. Programmaning ovozi anglayapti-da, taqib o'ting programmani. Programmadan anglamang, bu telefondan bevosita anglang. Ma bu programma bilan telefonning oraliqida 10 sekund vaqt bor-da. Shunga qarindoshlar buni bilmay qilyapti-da. Xo'sh. Men birozdan keyin yana qayta o'zim telefon qilaman. Yana qurolliq harakat masalasida masalan ba'zi qarindoshlar inkos qilyapti-da. Masalan hozir ölsek beka o'lab ketamiz deb. Buningga fikringizni nima baqay? Beka o'lab ketamiz. Nima dedim? Chemdim nima debdi? Hozir chiqib ölsek beka o'lab ketamiz deydi. Abda hech qanday pul o'ldirgash yo'q-ku, o'ldirgash. Ya ularning esiyat to'g'ri tushunimizligini ham to'g'ri tushunish kerak. Gapiryapmiz ya. Bo'ldi, men telefonni bir el olay. Farada bendim programmani taqib o'tdim, chunki oraliqda vaqt farqi bor. Mush so'zlar bilan hozir siz naq maydonda ovozingiz anglanadi. Alo. Alo. Ha, ovozlar basıl programmani taqib olasizlar, shu mush so'zlar olasizlar. Siz naq maydonda hozir. Programmani taqiluni ma'lumotida. Xo'sh. Abi qiliq balans nimaga javob berib qo'yaylik, tuan yozilganlar. Masalan, hozir bo'lsak tugab ketamiz. Albatta, yeg bag'adam ba'zida baytidamg'o, men 2000 odam vatanga kirsa qaytish yo'q deb bordi-ku. Unda qaytib kelma, mehmonxonada berib ishni kelma deyish yo'q. Chunki bu Xitoy 1,5 milliard nüfus Xitoyga urush qilgan kelib, u yerda uni shu zaman birinchi urushni yengib oldigan yo'q.
birinci urushni g'alaba qildigan ish yo'q, birinchi urushni nishon qildigan ish yo'q. Ammo Ozsanda Xitoyning silkindirimiz, ya'ni Xitoyga agar gapimni olmasam bunday ishlar cho'ng bo'ladi degandek ularga bir ogohlantirish berish bo'ldi. Andikin boshlandi navbatlar. Endi bag'andlar odam tayyorliqsiz bo'lmaydi, mishani ko'chirib hikmat bilan olmaydi, uni operishdan burun uni chayniqtirib, uningga hamma mashqlarni turib barda amamagan o'zini qo'g'dash, ya qo'g'dinishlardan yutib, andikin bordi, quruqlar, mayaqlar, mashinani topirdigan ish yo'q, so'rayga qolgandek. Bunday bo'lmaydi. Agar borimiz deb qolsa, avval tashkilimiz bordiganlar, anandikin bir o'rinda chayniqimiz, anandikin bir davlatninki maxfiy bir yordamni olamiz, anandikin bir davlatning yordami bilan bordigan yerga boramiz. Maxfiy bo'ladimiz, ochiq-ochiq buni e'lon chiqarib olmaydi. To'g'ri, albatta. O berdigan bizga bu yordam berdigan davlatlar ko'rishsak hech bir qachon bizni qo'llaymiz demaydi hech qachonda. Va hatto bo'lsa bo'lmaydi deydi, amaliyotda astirdan bizni chaqirib aklib o'z yo'lini oldi. Bu dunyoda bo'layotgan taktika siyosat. Bu Xitoy o'z vaqtida boshqalar shunday qilgan, Yaponiya qilgan, O'rismi qilgan, Amerika qilgan, bunday kim shunday bo'ladi. Shunaq. Qutlug' akamning so'zini olib boqay, uningdagi men telefondagi kishini olib boqay. Endi u odamning bu qarindishimizning bu shaxsiy siyosati, buning bo'lgan kuchanish masalasi, shunday uchun nuqtadan hurmat qilamiz. Endi hozir endi bu ishlar bu program boshlangan bo'ldi-ku, endi bu bir puxta ilib berilsin dedim men. Endi Nuriy o'zining qarashini o'tirib qo'ydi. Sizmi dedimiz? Endi bu yerda shu xollasa yana puxta ilib berilsa, anandikin bu ishlarning unum bo'ladi. Biz unumsiz bir narsani bir maqsad qilmaymiz. Albatta. Shunga masala shu. Endi tashkilotchilik, intizomchilik, men ABM deganda maxfiyat deganda Nuriymi dedi maxfiyatlik bir masala. Alaykum assalom, men hozir beraman sizga so'zni. Bu xabar bu yerni ayolni hamma dunyoga e'lon qilib, u yerdan bu yerdan kirganmiz degan gap bo'lsa, dushmanni tayyorlik qilmamda oddiy savodku bu. Oddiy savodku. Birazdan keyin masalan yana Xitoyning tayyorligi bormi vaqonga degan savolni so'rayman. U yerga kelganda taqa biz Xitoyningki bizdan burun mushni etib, odamlarni agilib, ayada bazilni qurib, bizni yo'qotish uchun taqa vatandigina yo'qotib, ma chet eldanmi kelib qolsa, vaqonga yo Afg'onistonga, ma chigirdan kelib qolsa, bo'lni qanday qilamiz degan taqa ajoyib tayyorliqlar bor ekan. Men 2 kundan beri bu Xitoyning nurg'un videolarni bo'lmamdi. Farhod efendimning ovozini anglaylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, sizning naq maydonda ovozlar chiqyapti-ku. Birinchi masala ma'lum masala kirishdan burun bu qurultay 10 yilning oldida mustaqillik silma muavir rais bo'lganliklari uchun buni yana bir so'rash lozim. Degan bu masalani o'tirib qo'yapti ekan. Abay shuni deyishdiq. Şu 10 yılın 2011 yıl açılgan şu kengash yig'inida, Oliy kengash yig'inida. Yani çünkü bu fitni fasodni tugatmasak bo'lmaydi, buningki majburiyati sizlar bilan bizda. Yani qurultay mustaqillikni xohlamaydigan yoki avtonomni xohlaydigan bir qism odamlar chiqib ikrorlar so'zladi, qurultay mustaqilcha emas, avtonomchi deb. Buningga ba'zan hatto shu yaqinda ish qilaman deyotgan aktivist yoshlar aralashib qoladi-ku bu jidalga. Bilmay. Şu birinci sualım şu, yani qurultay nimki şu vaqtida e'lon qilgan mustaqillik masalasini sizning og'zingizdan anglab baqaling. Rahmat, oldindan so'zlarni anglab ketlayman. Bugungi so'zlar qatnashgan kishilar mehmonlarlik mening savodchi maktabdishim, birisi qutlug' qolmas men jon do'stim bilan meniki savodchim atamning Shinjon universitetiga biz bir qarorga kirgan va bir qaror 85-yilda bitirgan. Onundan keyin Nuriy Musabay umuman bizim Tuvent'te hem o'xshash maktabdosh 4 yil bir qizning tomoni edik. Nihoyat hurmat qilgan men faxrlangan ishxonadagan bizningki iqtidorli ziyolilarimizdan vatanparvarlarimizdan biri. Qaysi so'zlarni oldim, suhbatga nihoyat mukammal. Endi bu Dunyo Qurultayı, men Dunyo Qurultayıning hozir tashkil ishlari mas'ul muavir raisi. Shuning uchun hamma gapni daqlanmayman. Xo'sh. Endi bu yerda hurmat Nuriy Musabay savodchim do'stim qurultayning 2 navbat kendan boshqa tushgan bir odam. Sana
baştaki anındaki bizimki kalmaz can dostum savaşı. Hem Dünya Kurulu diye Teşvikat Komisyonunki müdürü olan ve Amerika'da kurulan Şarkı Türkistan Uygur Televizyası'nınki müdürü olan değil mi? Her ikisi kurultayla mühim vazife algan, şu kurultayının iki kısmındaki talaş tartışlar, cengizlerle, mulayizle hepsini biliyordu. Hem Ali Kengeç'te yapılan talaş tartışlarını biliyordu. Şuna bay işçisinki hazır bu kurultay otonomiyetçi yani bizim işçilerden gep bazı ilgilenmez hazır kurultay ilgilenmez. Bütün halkımızga reksiya qilgan bo'ldi. Asosda bu reksiya nafrat qilinadi, endi nafrat qilgan bo'ldi. Bayı mayli bizning sobiq başlatuvchimiz Nuriy Musaboyev olsun yoki sobiq tashkilot komissiya müdiri Kutqalmas efendim olsun, bu haqda nihoyatda obdan, nihoyatda odil, nihoyatda real baho berdi. Qisqasi shu, u 2011-yili 5-oyda Amerikada chaqirilgan Sharq Turkiston tunji navbatlik Oliy Kengashi Rabia Xonimning riyosatchiligida chaqirilgan Oliy Kengashda hamma masala muzokara qilindi. O vaqtda masalan milliy davoyimizda har xil fikr yaqinidagi insonlar vardı. Bu asosan 3 nuqtaga markazlashgan. Bizda Dünya Kurulu diye hamda xalqaro Bay Nuriy Musaboyev yaxshi so'zlab o'tdi. Masalan biz xalqarodagi odat kishilik huquq tashkilotlari, odatdagi ommaviy tashkilotlar yoki odatli tashkilotlar bilan aloqa qilgan vaqtimizda biz mustaqillik demdik, yana bir narsa demdik, qurolli kurash demdik, nima desak ular qo'llaydi, qarshi turmaydi. Çünkü ulanın Xitaylardan bir diplomatik münasebeti yok. Ama bu davanınki derisi hükümetlerge bakan vaxtıda, devletlerinin parlamentik bakan vaxtıda, BDT'lerge bakan vaxtıda, o vaxtıda biz bu telaffuzunu kullanmayız. Çünkü hemizinki Xitay bilen diplomatik münasebeti var ve Birleşken Devletler Teşkilatı nizamlarımızdan royu boyunca Birleşken Devletler Teşkilatı a'zo 200'lık devletninki birbirine ilgili hukuku hazır kendi. Şuna biz yeni telaffuzunu kullangan ve bu nimetте Bay Nuriy Musaboyev efendim de ötkende öz takdirimizni öz belgilep, Şarq Türkistan halkının öz takdirini öz belgilep, erkin hür yaşaş hukukunu qo'lga kiritish shu var. Shuni shu qildik. Bu vosita endi. Ba'zi qarindoshlarimiz mayli hozir yoshlarimiz olsun, vosita bilan g'oyani aralashtirib yutib qoldi. G'oya bilan vositani aralashtirib qoldi. Bay Nuriy Musaboyev efendim yaxshi buni saqlab o'tdi. Shu oliylarda 2011-yil chaqirilgan 3 masala muzokara qilindi. Birisi mustaqillik meselesi muzokara qilindi. Mustaqillik shuarni ko'tarib chiqarmoqda. Yana birisi hozirgi o'z taqdirini o'z belgilash. Bu shuarni ko'tarib chiqqanda xalqaro sandan, xalqaro yuqori darajada hamda. Yoki bo'lmasa Tibetliklar yo'l qo'yayotgan bu o'tir yo'l siyosati. Buni sinab bakamdık. Deydiğin 3 xil fikirge merkezleşti. Şununla bu 3 xil fikirinin layısı oturup koyuldu. Bazı şahslar tarafından oturup koyulganında bu umuman şu vaxtdaki davada oturup çıkan 3 xil yakın temdi. Şununla bu 3 xil layıya oturup koyuldu ve bir yerde müstakillik mi demeydi, Tibetliklerin yolunu mu sınamaydı. Biz hazırki öz takdirimizni öz belgilep, erken hür yaşayış hukukunu kol keltiriş diyen bu telaffuzunu olmayan xalqaro siyosatlardi. Diyen karar ilindi ve bundan başka hech qanday narsa muzokara qilmaydigan qaror oldu ve hazırgacha şu var. Telaffuz qilinib keldi. Rabia Xonim mesela 2011-yil hisoblasak, bundan keyin 6-7 yil bunun reisligini qildi. Dünya Kurulu'nun shu telaffuzini qilinib keldi. Şu bir yerde milletden bir şey aylantirmasligimiz kerak. Vay kurulda avtonomiyatchi. Biz Uyghur Milliy Hareketininki taqdirga munosabatli har qanday masalani muzokara qilamiz. Qilamiz. Muzokara qilish deganlik shu yo'ldan menish deganlik emas. Buni nima qilish kerak? Ana uchun bugungi suhbatni xo'sh bo'lgan bir yerim bo'ldi. Xo'sh. Bugun hamda bu demokratiyaniki nihoyat go'zal bir o'rnigini ko'rdim men bu suhbatda. Sirasiz xo'sh bo'ldim, suyundim. Chunki o'xshamagan demokratiya degan nima? Shu o'xshash g'oya, o'xshash maqsad, o'xshash nishon uchun o'xshamagan fikr yaqinliklarni baravar ilerlashda hamda. Masalan, dostum Mustafa ikisi savodosh, maktabdosh, ammo o'xshamagan fikrga ega, ammo o'xshash g'oya uchun güzel fikr qildi. Texim suyunga yerim hamda 100 erkakdan qilmaydigan bizningki Tomars Samuzxonninki o'zininki sansi ve aksine o'xshamagan fikrni o'tirib qo'ydi. Bu mana güzellik. Bu güzellik. Bu güzellik şuna bu meselede bu Dünya Kurulu'nun
bu g'oyisi maqsad haqida mushinchlik so'zlab o'tiray. Menimcha Buni men javob oldim sizdan. Alloh razı olsun. Efendimning bergan javoblari yetarli deb o'ylayman. O masalada gap ketib qo'yishni xohlasizlar, 2 minut vaqtlari bor inshaalloh. Qaysi masalada? Masalan, hozir biz bir masalani sirt yomon deyishyapmiz-ku, masalan, Sharq Turkiston masalasi qurolsiz olmaydi. Yoki bu nim bilan 30 yilni yoq namoyish qilyapmiz degandek masalalar ikkirondan keyin yomonchiq deyilyapti, ammo ikkironning ustida biz samimiy qalbimizni diyemmayotganligimiz uchun bu temani ko'tarib chiqdik. Nurg'un odamlar deydi bu chiqib nima deyotgan Qur'onning gapini qilyapti deb qo'rqib titrab ketganlarmi bor? Inkos qilib bor? Men oldim bayanda bu Sharq Turkiston milliy mustaqillik harakati 30 milyon deyli endi. Ba'zilarimiz 20 milyon deymiz, bu xalqimizning taqdiriga munosabat bir narsa. Endi hozir 5 milyondan ortiq xalqimiz jazo lagerlarida Xitoyning ishga turyapti. Xalqimiz siyosatdan noyati bir beram bo'layotgan bir vaziyatda shu xalqimiz klassik usuldagi kurash usulidan bizov ketgan. Yana bir nima darhol bir unumga erishadigan ba'zi yo'lni tanlashga imkoniyatdan bir sharoitda buni suiiste'mol qilayotgan kuchlar bor. Bir yerda endi millatning umumiy taqdirini 20 milyon değil 30 milyon xalqimizni do'd tiksak bo'lmaydi-da, endi do'd tiksak bo'lmaydi. Masalan, chechenlar dudoyi do'd tikib vaqti 50% odamlar chechenlar qirilib ketdi, oxir qanday bo'ldi? Oxir cho'gilib deb hozir Qodirov yana Sovet Federatsiyasining qaramog'ida hozirda o'qni qo'l keltirdi va shariat tuzumidagi ayrim bir o'zini o'zi idora qilib turgan bir vaziyat keldi. Ammo 50% odam qirilib ketdi. Tamam, bunda misollar ko'p. Endi mening deydigan men dunyo huquqining mavrisi hozir shu bilan bir yerda qurolli kurash va yoki haqida demayman. Ammo bu yerda mustaqillik erishishning ba'zi bosqichlari bor. Eng qiyin bosqichi shu Uyg'urlar masalasini avval xalqaralashtirish va amalga oshirish. Bu 49-yildan hozirgacha mingtasi jamoatlar, butun tashkilotlar, butun siyosiy faoliyatlarimiz orantasi buni 2 yil burun xalqaralashtirishni amalga oshirdi. Ikkinchi bosqich nima? Buni xuddi Tibetliklar 90-yillarning beshida Amerika Kongressidan Tibet Xitoylar tarafidan besilgan rayon deb bu nimaniki Sharq Turkistonning qonunlik salohiyatini e'tirof qilish ikkinchi bosqichda. E'tirof qildizmi? Yo'q. Hech qanday bir davlatning, hech qanday bir parlamentdan Sharq Turkiston Xitoylar tarafidan besilgan bir rayon deb chiqqan bir qaror yo'q va hozir bizning vatanimizning nomi yana xalqaro statusda butun davlatlarning nazarida Xinjiang Uyg'ur avtonom rayoni. Tamam. Buni qonunlashtirishni amalga oshirishimiz kerak va uchinchi bosqich davlat qurish masalasi. Shu bu yerda hamma narsani tamam. Bu siyosiy harakat buning ismi. Hurmat qilamiz. Endi bu qurolli harakat masalasiga kelsak, bu haqda mutlaq bir yuzni ishlab qarayman men. Bu haqda nurg'un talay tashkilotlar bo'ldi. Bu katallik mutaxassislar deydi, bu hozir xalqaro ish bo'ldi, sizlar ideyasiyatni tayyor turishingiz kerak. Bu ideyasiyatni tayyor turish deganlik uxlab ketish deganlik emas shu. Şu Polonya'ya üretken 500 adamı kurallık istese şunu hazırlayıp bırdıgan, şunu teyarlaydıgan, bütün nimelerine kendisi kurduğun devletimizin asasını hazırlaydıgan, nezliği asasını hazırlaydıgan, bunu teyarlık kıldıgan bir basın şey. Şimdi hazır süre demeyecekini dikil bulmaydı. Hoş. Rabia Hanım'dan sonra bastıranı buldu bunun 5-6 yıl burunmu. Muşim meselemin ait Mehbi Yusuf'da aşağı Şimal Afrika'da bazı devletlerin avduğun, bazı hakimiyetlerin kişilgen, oturuşacaktı, bazı devletlerin avduğun, hakimiyet kişilgen, bazı maceraperestler. Elbette bizning turkumimizning tatili bu mesele maxsus muzokara qilindi. To'g'ri. Bu bir qancha bo'ldi. Rabia Xonimning bor shu so'rinda. Albatta. Bunda muzokara bo'ldi, ammo buni davron saqlanmaydi. Davron saqlanmaydi. Tamam keyingi mezgillar chiqdi bu 2016-yildan boshlab Xitoyning Ipak yo'li strategik koridorini to'slash uchun Amerika boshlig'i bunga qarshi Xitoyning yangi Ipak yo'li strategik planini qarshi kuchda bu Badaxshan vadisi, Tojikiston va Vaxan koridoriga hatto Bajulistonga mushu terroristlarni hatta Uyg'ur terroristlarini shagirtayotgan gaplar chiqdi. Shamol chiqsa taraf nashimaydi. Endi bu hamma ehtimolli bo'lyapti. Hatta bu Uyg'urlarniki Uyg'ur milliyatini Sharq Turkiston milliy mustaqillik harakatiniki Xitoyning yangi Ipak yo'li strategik yo'lini to'slash uchun harakat qilayotgan xalqaro kuchlarga qanday moslashish haqidagi plan programmalarini so'ragan kuchlar bor. Ammo hamma tegilmaydi bu yerda. Albatta. Shu biz millatni xo'sh qilishni bilmaysizmi? Boshqalarga o'xshash. Oxirida mas'uliyat masalasi bor. Mas'uliyat masalasi bor. To'g'ri.
Yani bazı bu siyasi meselelerde dikkat qilin. Rahmat Farhat, rahmat. Yani nimaga bir qizlam javob berish baslar Farhat afandim xafamasizlar, ammo shu vaqt masalasini shu qisqa tutib qoldim gapni. Bu qurultayni avtonomchi da'vatganligi nim deb javob nim deb bijigiz gap qo'ysizlar, nim deyli bular. Ya tugitay qurultayni avtonomiyachi da'vatganlarning oq ko'rinishiga qaraydigan bo'lsanglar, masalan, nima uchun Nuriy Musabay bilan bu Qutqolmas efendim qurultayda vazifasi yo'q hozir. Nima uchun bular demaydi? Nima uchun bular demaydi? Nima uchun qurultayni bildigan odamlar demaydi buni? Bu hozir bu avtonomiyachi da'vatganlarniki hammasidan tarix qaraydigan bo'lsanglar, 2016-yildan 2018-yilgacha o'tirib chiqqan odamlar. Undan bir bilmaymiz. Bu nima qildi, nerede yurdi bu insonlar? Bu bayroqni ko'tarib olgan bir ikkinchi yil mustaqilchilik oldi hamda. Bu bir yerda bayroqni ko'tarib olganning hammasi mustaqilchi emaydi edi. Germaniya tutilgan, Shvetsiya tutilgan haylarning uyda 4 temada 4 bayroq var taştan bayroq tutib namoyish qilgan. Biz bayroq qaraymiz, uningcha bayroqni tutgan qo'l qaraymiz, uni qo'lmaslikka bosh qaraymiz bu yerda. Bu bayroqni tutib olgan mustaqillik shuani ko'tarib olgan hammasi mustaqilchi degan gap yo'q bu yerda. Mas'uliyat meselesi var. Şuna bir tezbir oluşumuz gerek. Bu davranınki ilgisi var, asası var, yıldızı var. Bu hazır bize Privat'tan Milli Müstakillik Hareketi 33. yıl kurulgan, 44. yıl kurulgan Cumhuriyetimizdeki devamı. Şuna bir yerde sınavını ötken, bana ekranda oturgan, Müslüman okuyacak insanlara ihtiyacımız var ki, iki kişilik, bir kişilik müstakillik olan insanlarınki, bu kurulda avtonomiyası, falanca avtonomiyası, tutanca müstakilliği bizge bağırdığa hakkım yok, salayetim yok. Ve bu insanların bütünlüğü gumanlık insanlar deb qarayman. Buna bergan bayım shu. Bo'ladi, rahmat sizga, Alloh razı olsun. Agar yana munosabatli so'zlar chiqib qolsa, yana telefon qilaman. Rahmat. Yana mana shu ikki savolchim ham do'stimga so'zga muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Bo'ldi. Nurikan biroz beshinlanishda abay qarshi fikr qilishini umid qilaman. Gaplarda men ba'zi savollarni ko'p. Farhat dedi, dünyada müstakil. Hazır biz takım müstakillik degan şuarıqqa haqida urushqimizga aytganmiz. Hazır faqat Türklerde aytgan dirilish, qurilish degandek biz hozir qutqizish urush qilamiz. Ya'ni vatanni takım ozod qilib mustaqilmiz. Lagerga hozir qutqizish birinchi qadam urush. Shunga hozir jiddiy ehtiyoj bo'ldi-da. Shuni bizning hozir siyosiy kurashimiz boshqa davlatlarda tarix o'tdi, mustaqil bo'lgan, mustamlak tutilganlar sirishti olmaydigan alayda bir darajadagi biz inson bo'lib qolgan Uyg'urlar. Uyg'urning sharoiti dunyoda ko'rilmagan bir sharoitda biz hozir. Bunda hozir boshqa tartib o'tgan formulalarni bizga akriman desang tushmaydi. Ya'ni vaqt saqlab turib, hisoblab qilib, shunga jiddiy qilib bir tadbir olish kerak. Jiddiy bizlarga ma'lum kelkin kelganda Amerika baliq emergency bilimlari ashtaqa shakl qilib bizning Uyg'urlarda jiddiy bir uzush bir guruh qurib o'ylanib, buni xalqlar tashkilotlarning, xalq davlatlarning jiddiy yordamini olish kerak. Mayli qanday yordam bo'lsin. Ilib buni qutqizishim, harakat qilish kerak. Bo'lmasa 3 yillik, 4 yillik biz plan qilganlar Xitoy bo'shatmaydi. Xitoy degan 20-30 yil burun plan bo'lgan plani bor. Shuninga biz Xitoydan keyin qilganda strategiyada planda biz oqida Uyg'urlar, oqida xalqlaramo bizning o'lab ketishimiz, tugab ketishimiz aniq hisoblamaylar. Biz saqlab turinglar, anda oldi deb hamma davlat o'zining manfaatini, iqtisod manfaatini asos qilib bizni keyin taqdim. Lekin biz Uyg'urlarning millat yo'qolib ketib qolgandan keyin biz oldiga o'tishimiz kerak. Hammaning oldiga o'tishimiz kerak. To'g'ri. To'xtamay menib, bizga jiddiy ahvolda bizga bir shunaqa qilib bizda bir Uyg'urlarda emergency, ya'ni bu Uyg'urchada jiddiy bir hal qilish bir guruh qurib buni qanday qilamiz deb davlatlar ushurg'ashlik qilib bo'lmaydi. Hozir bu mesela dünya ordu tashlab qo'ysang, dünya ordu buni qilib bo'lmaydi. Yana bir tashlab qo'ysak, tashkilotlar birlashib urush qildigan bo'lsa, urushga BDTning besimni qildigan bo'lsa, BDT besimida davlatlar o'tirgancha bir yo'llar tepib, tarafdan menishimiz kerak bunga. Bu qarab o'tirib kunni namoyish qo'yib, bir ikki davlatning rahbarlari ko'rishib rasm chiqarganlar bu tanatmaydi. Hozir ko'rishgan bilan alomat hozir bu ko'rishib, ular bilan qat'iy bizga bir emni yordam beradigan bir nuqta aytishimiz kerak. Bugun mana Amerikaning CNN chiqarib o'tdi. Şu an hukumati Xitoyga qarshi Uyg'urlarning masalani hal qiladigan emni va harakat komiteti deb Amerika kongressmenlari o'zidan qiladir Amerikani. Bu jihati to'g'ri, ya'ni, evet. Amerikada quruq saktab qo'yib, bizda quruq sostab qo'yib, biz millionlab pullar qo'yib, bizni Amerika ishni qilib, chunki bizning ahvolimiz boshqa o'xshamaydi. Dunyoda Amerika birdan bir davlat Xitoyning yaxshisini qalaydigan, Xitoyni to'xta deyoladigan iqtisodiyot bekinisi yo'q. Lekin
bizni qo'llasa o'zi iqtisodiy va strategik manfaat keladigan bir holatga odammiz. Shuninga Amerikaning ishiga to'xtamay chekib kirib, biz tayyor oldik, biz ham boshqa yo'l qolmadi, bizni qo'llar deydigan kelishimiz kerak. Shu Amerika hozir bizni hech qanday qilib o'tirdi hozir. Unda qilsa biz Uyg'ur bu Amerikaning strategik munosabat biz tushib ketamiz. Buni Amerika agar Amerika bizni tugitman deydigan bo'lsa, mushta qo'rquvni so'zlab qo'yib, bismillah pulni yo'qqa quruq yig'inni chiqib qo'yib, uni so'zlab, buni so'zlab chiqib rasm tushirib qo'yib qo'yadi. Bu yerda misol bek ko'p. Uganda qirg'inchilik deymiz, Afrikalik bir qancha qitimli qirg'inchilikda million inson o'lib ketaylik. Shu vaqtda Amerika batı dunyoda ba'zi yilda qarab turib qoldigan ishlar chiqadi ekan. Ham hozir yana buni tadqiqotchilar jamlab kelib dunyodagi qirg'inchilik qatliamlarida ko'pincha davlatlar jim turgan ekan. Shu qarab turgan ekan. Shu qarab turib ish tuganning yog'i necha ming odam, necha yuz ming odam, hatto Ugandada 800 ming odam o'lgandan keyin ay bisibsizlar urushib Afrikada. Undan keyin Uganda cho'ng qirg'inchiligi deb shu tarixda bayna. Ay 800 ming odam o'lib bo'lganning yog'i uningdan keyin NATOning odami kelib askari kirgan ekan. Men nima demo? Masalan, Gollandiya masalan nimada Kosovada bu yerda bir yuzning odami qirilib ketgandan keyin masalan Gollandiyani a'zi qildi-ku, masalan shular Kosovadagilar. Kosova nima? Gollandiya askarlari borgan-ku, shu yerda bir nimaninki Yugoslaviya-ku buni nim qilgan davlat. Shu Serblar o'ltirib bo'lgandan keyin, anondan keyin askarlar ma'qul degan keyin, endi bizmi Uyg'ur xalqim o'lib bo'lgandan keyin gap qilish kerakmi xalqaro? O'ylab necha million. Bizniki masalamiz Uganda, Uganda urushqanlar o'zida etnik guruhlar, o'zida bir millat, ya'ni so'zlab ketiblar jiqilgan. Ya masalan shu nimaga aralashmag'liq, ya'ni shu jidalga. Ma'u nimani Bosniyan kim o'lgan bo'lsa, necha 10 ming, necha 100 ming odam o'ldi, million. Bizda yerim nopusimiz yo'qolib ketdi hozir. Andikan bizni Uganda alada qurollar atmoatida gip shaklda Xitoy o'z spy siyosat qo'llanib, ala unini qiyin chiqarmay o'tirdi-da, bu bizning vahshiy bir qirg'inchilik. Shuni buni qattiq turmasa yo'qolib ketib chetalik Uyg'urlar oxirida biz gunohkor bo'lib qolamiz. Agar chetalik Uyg'urlar buning bir aktiv harakat qilib, tez harakat qilmay, vaqtni jumla tuzib, sayt qilib, u yig'inni chiqib, o'zaro Uyg'urlar bir-birimizni ahmoq qilib, mustaqillik, avtonomiya, to'qi burun tug'ilganmi, chujimi degandek, tuxummi, chujimi degandek quruq nima talishib yurmay, amniy xususiy harakat qilsak, biz Uyg'urlar millatimizni oldida javobgar qilib chetalik Uyg'urlar. Albatta. Bo'libmi aldiq sapti ziyolilar, ochimiz obro'y va kishilarga davlatlarda qiymatovalar agar bunun aktivlar rol o'ynasa, shular millatning oldida javobgar bo'ldi. Chunki shular Alloh shunda bir fursatni, shunda aqlni, shunda bir nusratni berganki, bugun shu fursatni, shu salohiyatini millat uchun, millatning xususi uchun ishlatmasa, ular javobgar, ular gunohkor bo'ldi. Shundoq. Ya'ni qutlug'ga sizni saqlatyapmiz, gapga aralashmayapsiz. Yo'q, ma'vu Manda masalasi yo'q, bu yerda bir odamning ko'p so'zlab, bir odamning so'zlamasligi masalasi emas. Men masalan aydan o'z bo'ldi. Endi u muhim emas. Mening so'zlashim, so'zlamasligim muhim emas. Masalan, bu yerda haqiqatninki bir aydan bo'lishi muhim. Endi mushliqnaganda endi bu bir obyektiv ahvol. Qanday deganda Uyg'urlarninki xalqarodagi mayli dunyo Uyg'ur qurultoyi bo'lsin, mayli boshqa tashkilotlarda men ismini atabmi vaqtim yo'q. Endi sharoitni qarab ish qildi, iqtisodiy, moddiy, ma'naviy sharoit qilyapti endi. Men bu yerda takrorlamayman. Endi hozirgi masala nima deganda qurolli kurash masalasi bo'ldi. Shundaqmi? Dunyodagi 199 Uyg'urning orzusi mustaqil bo'lish, vataniga tez qaytish. Endi bu qanday shaklda bo'ldi? Agar qurolli qal bo'lsa, u tabiiy emas. Ma'noda men buni ishlayman. Endi hozir qurolli masalasini ABM hammamiz degandek oldi bilan tashviqot vositasi orqali, ya'ni Nurimiz dedi mana hozirda buni biz jiddiy tutmasak bo'lmaydi deb. Endi Ugandani misol keltiringlar, Kosovoni misol keltiringlar, o'xshash qonuniyat ularlar bizni hatto Yahudilar dedi-ku menga. Yahudilar o'xshatmadi dedi. Bularning ta'limi bizning o'xshamaydi. Har qanday millatning har qanday beshik kelgan kun bizim bu millatning beshik kelganda kun emas. Yahudilar qirilganda Yevropa dunyosi boshqalar qarab turgan shu vaqtida. Ya o qarang, men oldingi bayonlarim dedim, siyosiyda axloq, diyonat, e'tiqod, insof degan narsa yo'q, manfaat bor.
Endi biz Uyg'urlar o'rganishimiz kerak deb buni men gap ketdim, men bu yerga takrorlab o'tmayman. Ulardan endi xafalashimiz haqli, chunki Muşu kunga bizning qilishimizga ashlarning zo'r sabab. Ya Qutlug'ga biz gap anglayapmiz-ku. Gap biz xalqaro bizga tijliq bilan qiyg'in. Masalan, hozir Yevropada bir qancha cho'ng namoyish bo'ldi, Amerikada namoyish bo'ladi. Ashular bizga namoyishni qilib xalqqa gapinglarni anglatinglar deb ma'qul deb qilyapmiz-ku. Ammo ya bizning qizil siziqimiz miyaga keldi. Hozir biz pichoq so'ngak yedi deb zag'ri ko'ch tilimiz bor bizningki pichoq. Biz pichoq so'ngak yedi. Hozir ham u pichoq so'ngakni o'tib, yana boshqa so'ngakni talab qiladi-ku, qarang pichoqchi. Endi hozir biz degandek hammamiz da'vatimiz Muşu oldida xalqaro jamiyat izoh topdimi? Yo'q. Kechil bo'lmadi. Quruq qaror chiqaramiz deb BDTmi gapni qo'yib qilmadi. Amerikami qilmadi, bo'lyapti-ku Uyg'urning ahvolini. Endi bu nima ahvollar? Siyosiy axloq yo'q. Ya bizning ochiqlanish huquqimiz bor bu yerda butunlay. Ya albatta. Muşungiz bizning hozir mushkul qilishimizda agar sen ochiqlanmaysa tijliq bilan ish qilib bizning gapimiz bo'yicha mangsa desa biz muhojirlarnimi endi biz o'zimga vakolatlanib gap qilay, ya'ni bizni o'ltirib va tugasin bizni chet elda. Shuni endi shunga dunyoda yuzi yo'q. Endi hozir bizning yomon yeri endi iqtisodiy, moddiy, ma'naviy jihatdagi sharoitimiz ojiz bo'lganligi uchun jipsini qildi. Lekin qildi. Ma 2 yilda dunyo o'rganish kerak desa qoida bo'yicha. Uyg'urning mush ahvoliga nisbatan 2017-yildan hozirgi 2019 mushundimi dunyo izoh topmayotsa, mening devatdim mayada endi shunga mushu tarixiy tajribalarni, mayli hozirgi reallik tajribalarni ham yaxshi yakunlab, ham hamimizda nurimiz dedi, endi mushu vatandagi Uyg'urlar 30 million biz yemityapti. Shu chet eldagi Uyg'urlar bizning birimi da'vatamdi. Ma bizning ahvolimizni to'lishtiryapti. Biz uchun arzon qilyapti. Bu qutuzga bir yo'ldan izohatimda shular kutyapti. Xudo buning guvoh, ashlar guvoh, biz guvoh. Endi biz keyin la'nat qolamiz haqiqatan. Cho'qim la'nat qolamiz. Endi o'zingizga to'g'ri. Cho'qim qolamiz. Endi shunday sharoitda men deganim bir dunyoga chiqsa deganga boshqa gap emas. Qurollikqa albatta. O'sha la'nat qoldiganlar kim u desam, voy degandek avtonomiyani mustaqil o'tab o'tirib ishni tepib qo'yotganlar. Yo'q yerdan nima o'ndirib. Yurtning oldida turib, xalqni quruq suhbatga, quruq yig'inni chaqirib qo'yib, amli ish qilmayotganlar mushlar yarat qoldi. Chunki bularga fursat kelgan. Bularni bir nimaning bir guruhining boshlig'i, bir jamiyatning boshlig'i bo'lgan, lekin bular bir ish qilishga qilolmasa berish kerak. Chunki men qilamadim, men yaramsiz bo'lib qoldim deyishga o'g'il oldiga bir nochilik, men g'arib tutib o'z qilolmag'ayishida ayni so'ray men qilamadim, boshqani qilinglar deb turdi. Shuning bizning Uyg'ur hozir har qanday ishni oldigilar o'sha quruq gap aytib Uyg'urning vaqtini o'tkazmay ish qila olsa qildi, qilolmasa chekilish kerak, boshqalar berish kerak. Uyg'urlar unda ruh bo'lsa, nuri unda axloq, unda istil g'aribningki unda u axloqini qabul qilmas ishlar bunda bo'lmaydi, qarab bunda bo'lmaydi. Endi nima deymiz, Xudoyim bera. Shunga bugun yana bir tasodifilik ma'lumot, bir muqarrarlik temda yana tasodifilik masalani hal qilyapti. Bizning jihatimiz başlanışında natija bo'ldi deb qarayman. Shu qurolli kurashni qilaylik. Asosini yaxshi turaylik. Mayli bizning nuqtamizdan bo'lsin. Tashviqot dedik hozir. Xalqaroning qo'lini qo'l keltirib bo'lsin dedik. Hamma tarafdan ishni yaxshi qilaylik, qurolli qilaylik. Albatta qilamiz. Bunda qilmaymiz. Miyada bir narsani so'rayman sizlardan. Bo'ldi, so'zingiz tugandan keyin so'ray. Bo'ladi. Ya endi hozir masalan men o'ylayman Putinning ma'qul vaqtida, qo'lamning kuchli vaqtida men bu ishlarga bir qatnashyapsam deb. Bilaman. Endi shu sharoitni hozir endi Xudoyim bir kishi qilsin, Xudoyim qilsin. Endi insonlarga aytmasga, endi yangichilik ABM men deb o'tdim, bizdek ojizkamiz bor chet-el iqtisodiy, moddiy, ma'naviy hamjihatdan. O'lik axloq degan narsa bizmi yo'q ekan-ku. Ya bu yerda qildigan ishni, Qutlug'ga qildigan ishni qilib ojiz kelsak, biz ojiz bu yerda-ku. Qildigan ishni qilmay ojiz gap qilsak, u yolg'on gap. Ya men deganim bu nuqta emas. Siz mening gapimni xato tushundingiz. Men o'ylaqi boshqa nuqtalik emas. Endi hozir bizningki, millatningki, mayadiki ABM bizmi hammamiz to'xtalib o'tdik bu vaqtda. Bir xil o'zing qilamsan, nima ish haqida o'tinmaysan, shundaymi? To'g'ri. Ayada millatning
işiga to'sqinlik qilmay qilolmaganki qobiliyati yetmidi, axloqim yetmidi, maqtaganlar degan g'aribki, bunda bir axloq yo'q demoqchiman-ku. Hozir millat bunday kelganda hozir nemish qilmagan bo'lsa hozir hamda eng oxirgi variant, oxirgi optionallikka qurolli urush kerak bo'lib qoldi, qilish kerakmi degan yerga kelib qoldi. Demak, hozir biz qurolli urush kerak. Hozir jiddiy kerak dedik. Agar shu fikr ko'p sonli Uyg'urda qo'shilgandan keyin qurolli urush albatta bu bizning uchimizning fikri bu yerda. Uchaylarning fikri. Boshqa Uyg'urlar, boshqa tashkilotlar hafal kelishgandan, lekin bular uningki yo'llarini izlaydi, uning tayyorligini qiladi, andan keyin ishlarni chekadi. Hozir mushuni qabul qilmaydigan odamlarimiz jab. Voy, bu davosdan Yevropa sen terrorist deydi, u deydi, barabamay o'lib ketamiz, qaysi qo'llangan urushdan qurollar urush qilsa qiynib bo'lgan qaysi davlat qo'llaydi. Yo'q qilan bana sebepten qilib o'zining bormasligini, o'zining yaramasligini yapadi. Bunda odamlar yaramas deymiz. Agar o'zi bormaydigan bo'lsa, shunda urushga yo'q, o'zi qilmaydigan bo'lsa, men bormayman, boshqalar bas qo'llayman deyish kerak. Qo'chqashqari, o'g'il oldiga gap qo'chish kerak. Agar bo'lib qolsa, mening hozir ishim qilib nechaman, borasa men boraman. Vatanim uchun. Afg'onistonga bahanga bas, chunki vatanni qutqizish hozir muhim. Ya bizni terrorchi desa nima deymiz? Bizni terrorchi desa demak qanday qilamiz biz hamda? Biz ham terrorchi emas bo'lsak biz qanday qilamiz? Biz terrorchi bo'lmaylik, millat qutqiz deymiz. Zat Xitoy da'vatidi bizni. Bu Xitoy Dalay Lamaning terrorchi degan Xitoy bizni albatta deydi. Ya Xitoyni hisob olmaymiz bu yerda. Xitoyning terrorchiligini nol. Xitoy hisob olmaymiz. Ya shu Xitoy da'vat qilgan gapni nima uchun bizning xalqimiz deydi? Ya buni ama chatdanlik. Ya xeli ko'p sonni egallaydi-ku bu. Ay Qur'onning gapi chiqsa ma shu. Ya terrorchining qalpog'ini kiydirib qo'ydi degan ma tushunchi-ku. Bu ajoyib xatarlik tushunchi bu. Bunda so'zim bu gap 2 yil burun chekvasatdi. O vaqtda hammasi vatanga berib kelayotgan Uyg'urlar xalqi qotib qoldi, pasportlarni berib vatanga berib kelayotgan. Ular bayroqni muqashidag'anlardi. Sharq Turkiston desin deyilmaydiganlardi. Hozir mustaqil jo'katdi, shular to'liq ko'pincha. O vaqtda aktiv bu gap, ama hozir bu gap aqmaydi. Hozir Xitoy har qanday mollanimi, qizdolinimi, 70 yosh mo'maynimi, hammasi terrorchilar so'layapti. Ya bizni o'ldiryapti deya buni butun dunyo biladi. Amerika biladi, Yevropa biladi, NATO biladi. Buniga qarab turyapti. Buniga nemish qarab turadi? Biz qarab turayotganligimiz uchun. Ya, shuni biz uninga biz da'vogar biz. Yo'q, da'vogar so'z qozi bizim o'tgan gap bo'lgandek, biz so'z. Shuning biz da'voni qattiq qilishimiz kerak. Mayli xalqaro darajada, mayli boshqa darajada qanday darajada bo'lsin, qattiqroq qilishimiz kerak. Chin, ya'ni uxlab qolib, bir ishga chiqib, bir yerga so'zlab turib, rasm tushmay, qattiq qilish kerak. Jonlar. Bu yer demokratik faoliyatlar bo'ladi, siyosiy faoliyatlar bo'ladi, namoyish, yig'inlar bo'ladi. Har xil faoliyatlar bo'ladi, bu yetarlik. Ammo bu yer eng xatarlik bo'layotgan bir masala. Masalan, ash vatanda Xitoy bilan itishgan yoki Xitoy bilan robro turgan Batur qarindoshlarimizni men bu namoyish maydonida ko'rib, ya'ni xato tushunilmasin, rasman nomus qildim. Ya'ni hammaylar namoyish bo'lib ketamdiq degan bu chet eldagi hammaylar shu namoyish, shu siyosiy faoliyat, siyosiy yig'in, ya bizning boshqa furuat tashkilotlarimiz bo'lmamdi, istixborot tashkilotlarimiz bo'lmamdi, qurolliq tashkilotlarimiz bo'lmamdi, davlat bilan boshqa ishlarimiz hammaylar hozir qarasak, ay namoyishning birinchisida shu rasman qurol ko'tara oladigan qarindoshlarimiz hozir buni shu toj qilib beshimizga kiyibdik bu namoyishni. Alloh rozi bo'lsin. Namoyishni zodi qilyapmiz, biz qilamiz. Har zaman oldida bor. Ammo bu yerda hammaylar namoyish bo'lib ketishimiz kerakmi? Siyosiy faoliyat qiladigan tashkilotlar bor o'rtada qilyapti masalan. Boshqa ish qilmamdiq degan maqsadda ham bu fikrni o'tirg'a olib chiqyapmiz bu yerda-chi. Bu yerda hal qilish chorasini qandaylik bo'lsin deb chiqishimiz kerak. Chunki qalbimiz rost gapni desak, mencha jiqadam yurakka silib ketdi, o'zi bilmayapti-da, Uyg'urlar-chi chet eldiki. Bizning ko'plarimiz yurakka silib ketdi. O'zimizni o'ylaylik, biz yurakka silib o'ylamdik biz. Meni bunda nimam bor ekan-ku, o'sha nisbatan-ku, endi qurolli kurashni tez tushgan qarindoshlar. Endi 2 yil bo'ldi. Tashviqotni qildi, ham shunchalik yetdi, shunchalik qila olamiz tashviqotni. Shundaqmi? Xo'sh. Endi qurultoyni Amerika orqib turib, iqtisodiyotni yordam berib, uni manfaatdan bir tashkilot bo'lganligi uchun qurultoy bu masalani o'tirib qo'yish kerak-ku. Boshqalarning qo'yish imkoni yo'q, nimani qo'ydi?
Şunama. Endi şunu e'tirof qilayotgan Amerika tashkiloti. Qurultay o'tirib chiqib, endi masalaga keldi. Ham Xitoy bilan ilqi muxtariyat avtonomiya tinish deb vaqtdan 2011 yil 5-yil ittifoq buni atmadi. Endi hozir 10 yil bo'lib qoldi. Endi hozir texmo asl shotdi. Umid yo'q. Endi sen bizningki bu dokladimizni amaliyot isbotladi. Bizning bu qarashimiz amaliyotni o'tgan bir haqiqat. Endi haqiqatni ijara qilish uchun siyosiy yuqori pallasi qurolli kurashni boshlaydi deb qurultay o'tirib chiqish kerak. Ya men bu fikrni qo'llamayman. Qurultay o'zining ishini qilaversa bo'lmaydi. Ya masalan hozir qarang, siyosiy qo'llandi. He? Sizlar qo'llandi. Qurultaymi? Ya qurultay chiqmasin bo'ladi. Boshqa tashkilot chiqsa Amerika adam boshlangan. BDT adam bu bizning tirishchiligimizga bog'liq. Ya to'g'ri. Aman vakil orqali tashkilot vakillar orqali bo'ladi efendim. Shundaqmi? Endi bu yerda biz hozir u 50 tashkilotning ichida qaysini biz chiqaramiz? Buni o'ylashimiz kerak. Mening qarashim qurultay nima uchun? Qurultayni g'arb e'tirof qilgan tashkilot-ku. Endi buncha qurultay endi o'zining programmasi bo'yicha uni ochiq oshkora demak, shuning qurultayni bunga so'rab kirishning zarurati yo'q. Bo'libmi ochiq oshkora. Qurultay o'z yo'lidan, o'zining diplomatik yo'lidan, siyosiy yo'lidan, Birlashgan Davlatlarga kirib chiqish yo'lidan bu ishni qilaversin. Ammo qurultay o'tirdi bir elchi bo'larak Amerika bilan yoki ko'rishadigan o'rinlarga, chunki hozir to'liq deganda qurultayning ba'zi bir o'rinlarga ko'rishish imkoniyati bor, salohiyati bor. Hozir to'liq bir tashkilot o'tirib qurilgan bilan uni bu davlatlar qabul qilmaydi, ko'rishmaydi. Shuningga qurultay o'tirib vasiylik ko'rishtirish kerak, so'zlashish kerak va o'tirib shunda odamni tepirchi vasiylik bu maxfiy yo'lda albatta ochiqlashga bo'lmaydi. Bu qilsa bo'ladi. Shuning qurultayni tutilday buni chiqarib bo'lmaydi. Qurultayni sab boshqa buning beshilib ko'paraqni ko'tarib mustaqillik deb bo'lmasa degani bo'lmaydi. Qurultay o'zining ishini qilaverdi, ammo maxfiy shaklda o'z ko'rishdigan yerlardan mush qurolli kurash qilishni istagan tashkilotlarni o'tirdi aloqa qilsa bo'ladi deb o'ylayman. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat sizlarga. Bu yerda abay degandek hammaylar faqat shu diqqat e'tiborimiz shu namoyish yoki tijliq siyosiy faoliyatlarga qaratilib qilib vaqtni o'tkazaverib, Xitoy bizning vaqt tutib olib, o'ziningki burundan qilayotgan plani bo'yicha bizni butunlay yo'qotib o'tishdan burun biz ko'zimizni ochib, asli bu masalalarda men bir qancha shaxslarni nima qildim, telefon qilib yana bu strategiya tarafdan so'z qila oladigan qarindoshlarim dedim, ammo ba'zilari vaqtning yetishmasligi sababli chiqolmaydi ekan. Ammo biz davrimiz buni qachon chiqqicha. Shuning uchun bu yerda yana qarindoshlarga deb qo'ysak, qanday gapinglar bo'lsa, mana ikkiran hozir qarindoshlar, ya'ni hech kim sizlarning og'zinglarni tutib olmadi. Keyin gap qilib WhatsApp to'plarda u yer bu yerda undaq qildik, mundaq qildik demay, umuman butun xalqning oldiga chiqib mana mardni maydonda sinaydigan gap bor. Qoyil qila olsak bir-birimizni, to'g'rini qoyil so'zlab qoyil bo'lsak, albatta biz shuning keyinda mengishimiz kerak, kim to'g'ri gap qilsa. Uning uchun har qanday shakldagi fikrni qarindoshlarningki mana ekran ochiq, telefon nomeri bor, qanday fikr bo'lsa o'tirib qo'ysanglar bo'ladi. Men bu yerda Sharq Turkiston kamplarida yetayotgan bir shaxsningki hissiyotini so'rab boqqim kelyapti ekan. Hozir biz bir kampaning ichida deylik. Edigini bizni o'g'itdi, kichikkin suv bilan nonni berdi yoki bizni biznasini yodiltdi. Hatto ba'zan kampalarda kunning nurini ko'rsatmaydi. Hatto ba'zan kampalar derezdan kichikkin bir yo'chiqni chiqarib 30-40 odam kichikkin bir uydan aşağıdan nim qildi ekan. Ya'ni navbatlashib nafas oldi ekan. O kampaning ichining sesiqligida, masalan, yotoqda. Biz shuning ichida bo'lib qolgan bo'lsak, chet eldagi Uyg'urlardan nima kutatdik? Ya'ni siz shuning ichida bo'lib qolgan bo'lsangiz, Nuriy akamdan bir so'ray yoki Qutlukam bo'lsinmi? Bunga bir javob berib qo'ying. Chet eldagi Uyg'urlardan nima kutatding? Bunda hozir men kichik 7 yosh 8 yoshimda turib yotgan dadam ustamgan saqchi meni so'lab qo'yganchu. Dadam üstümüzde kelganda dadam qish ketib, menda ishga cho'ng adam ishini so'lab qo'ygan. Shu vaqtda men 3 kunlik 8 yosh vaqtim turib yotganda bu turib yetishning qancha ig'irligi shu vaqtda bilgan, ya'ni butun o'qimda qarang damir so'lab qo'ydi ekan. Kichkina kunni desang chiqimga ketgan qushlar qafasda o'zi qarat o'g'anlarni ki cho'ng olgan yerga kichik vaqtini ko'rgan qarab his qildim-da,
O türümdekilerindeki sırtın şunda bir şu vakıda birisi yoklap yap kalsa kim yani türüme kep kaldı yani yattığında 6 ay türümde. Bu türümlerle aşırı okşap gidildi. Demek ki türümde yatkanı sırtın birisinin sana bir çıraylık külüp koyduğunu sen altındaki bir ne buluducu altın belgedek oldu. Eğer sana bir soğuk ekip sen yoklap gelip bir başı çay ekilip ya ki bir stakan farklı su ekip belgen olsa sana bu dünya ömürse unutulmaydıgan bir yaxşılık qilgan bo'ldi ekan. Agar uni qutqizishchi yo'l mangan bo'lsang bo'lsa umr bo'yi qarzib qoladi. Shuni vatanlik Allohga yatqanlar bizdan kutmaga umidini men ularning kutayotgan umidini tasavvur qilolmayman. Ular dahshat azib hayot kelishini uchun kattalik Uyg'urlarning bir ishlarni qilishini umid qilib hech kun duo qiladi, duo ishib duo qiladi. Ammo ularning qanday ig'ir qattiq kunligini men his qila olmayman azroq. Şunun bir yerde oğlanı ki bizden nimeler tutulduğunu burun vatan teşvikliğe türümdeki emesler tutkendi. Bu iştekiler bizden netçimin aslında baldırak bir hareket kılışını tutuyordu. Çünkü onların hayatı kısa gidip vardı. Vasıta tallavatam sizin Ya vasıtallamaydı onlar. Bu siz üyede ölüm evp tuğa vaxtınızdan vasıtallamayısınız. Çünkü üyede birisi dep turlar, 20 saat çıkan birisi. Bizden üyede sağ çıkışımız mümkün emez. Üyede insan gurur duymak yok. Pek ular üyeden için qanday vasıta olsun meyli. Ama gururunu vicdan satmaydı da ular. Şundak. Aşıba. Üyeden boyun eğer gurur vicdan satkan olsa Xitay'ın çoşkuluşunu yiyip Mavzudonu maqtab şerop çıkıtdı. Lekin aşağı şunu qilmag'ashqa şey yapamadı. Vasıtanın birisi Xitayga mayil bulunmagan şekilde özünün kimliği, özünün hürmeti, özünün kıymeti bilen qutuluş. Qutlug' Kamning so'zini anglab boqay, undan keyin boshqa savol. Men ham deb bo'ldim bu bizning demak 30 million o lagerdagilar emas, 30 million xalqning o'zi işte o zindonda hozir. Men deb bo'ldim-ku. Bizning ish qilyapmiz, bizning ish qilayotgan ishimiz to'g'rimi chet eldagi muhojirlarning? Yoki yetarlikmi? İşimiz xato emas. Hammasi to'g'ri, faqat usul masalasi. Taktik masalasi var, usul masalasi var. Bu yerdagi uning bo'lgan tushuncha masalasi var. Hammasi to'g'ri, xato emas. Namoyish bo'lsin, yig'in bo'lsin, qurolli kurash loyihasi bo'lsin, yoki uning atilishi bo'lsin, harakat bo'lsin, taklif hammasi mushu bir maqsad, Uyg'urni ozod qilish, Uyg'urni xatarlik ahvoldan qutqizish, yo'q qilish xavfliligi. Mushu bu. Bu yerda ham meni so'rsangiz savolni shunda men dedim abi. Men azalda kavatman. Nuriydagi turmada yotgan mening nimam kechirmishim yo'q. Lekin dadam Kimseylikda yotgan, Gomindamda yotgan, Kamilsinga yotgan. Cho'ng akamma Kamilsinga yotgan. Endi turma kirgizganlarning oilasi qanday bo'lganligini men kichigimda bilaman. Nuriymi shu yoshga. Men 7-8 yosh vaqtim shu vaqtda. Men biliyorum. Endi buni nima deymiz? Nimiz o'xshash bu masalaga qarshi. Mayazimiz o'xshash. Hozirning o'xshash. Hozir nima? Hozir chetdan Uyg'urlar qilyaptim to'g'rimi deganda chetdan Uyg'urlar faoliyat qilyaptimi, qilmayaptimi emas. Birisi yetarlik emas, ikkinchisi unumlik emas. Unum bo'lmadi. To'g'ri. Uning omillar ta'sirli bo'ldi. Ya'ni chet elda masalan 2016dan beri 2 yilni qattiq harakat qilyapmiz. Sallamlar, ya'ni chet ellik Uyg'urlar Alloh razı olsun bu hozirgi aktiv kishilardan Alloh razı olsun. Bu deganlik hamda biz hech qilmay yotmayapmiz yoki degan gap emas, ammo bir nafar 30 million Uyg'urning ichidan bir nafar Uyg'urni kampidan chiqishga, qutuldirishga loyiq bir unum shaxsan hamda alohida bir ishlar bo'lib, masalan, ularni nihoyat qattiq jafochik bir qancha odamning qutulishida kampidan ularning urug' tuqqanlarimcha jafochiklik, Ali efendim masalan Ali Bek, uningdan boshqa Misrda tug'an hamshirimiz, uningdan boshqa Qozog'istondan chiqqan hamshirimiz, yani bir qancha odamlar qutulib chiqdi. Bularning keyindan nurg'un yo'llar mengildi. Ama umuman normal bir Uyg'ur yoki bir musulmonning kampidan chiqishiga umumiy muhojirlarning qilgan namoyishi va siyosiy harakatlarininki unum jihatda tuvan bo'lib qolganligini zaten hammalar bilamiz. Buni ko'zimizni yumbasaqmi, yani o'rtada bir ish yo'q chunki. Yani buni shunda tushunish bo'ldiki, rasman 2 yilda dunyodagi Uyg'urlar tashkilotlarimiz aktiv yaxshi qildi, yaxshi faoliyat qildi. Masalan, cho'ng namoyishni Yevropa deganda 4-5 ming odam shunday o'ng'ay emas. Yaxshi qildi. Bundan ko'zimiz qildi. Ammo bir millatni qutqizish,
yalnız siyasi faaliyet, namayış, kupay kılmaydıqanlıqını ispatlap berdi. Doğru. Demek şununlarla yani Kazaklar 2000 Kazak'ta kutuzduğun, neçüz Kazak'ını kutuzup ol, yani 2000 Kazak kutuzduğun alıp ekledik. Belki bunun kendi devleti var diyorsunuz mümkün ki Kazaklar bu Xitaylarga aşağıda Kazakistan'daki Xitaylarga tehdit sağlandık için Kazakistan hükümeti ulanı akıştırıp Xitay'la sözleşip 2000 Kazak koyup geldirdi. Lekin bizning Uyg'ur necha million Uyg'ur solaq tuzlar biz namoyish qildik, lekin Xitoyni bir az degan bir bizning dang'liq ziyonlarimiz qo'yib beradigan holatga aklanmadik. Demak, quruq siyosatning, quruq namoyishning bir masalani hal qiladigan muhim omil emas ekanligining bir ifodasi. Asos omil emasligining. Xitoyga bu ish ishlamaydiganligi, Xitoyga bu hukm, bu doğrudan ta'sir qilmaydiganligi ifodalab berdi. Hozir Ali Akbar hojimkam telefonda. Naq maydonda bir qancha so'zni anglab baqili, chunki Ali Akbar Turkiyaga Anqara piyodaman qadam shu. Ya'ni bizlar tangodan bizim kichkinga saqqalli qadammi? Shu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Sizni naq maydondan aridim, herhalde biraz aldirash o'xshaylar. Shuna bo'lsin bir qancha gaplarni anglaylar. Xo'sh, rahmat. Bugün bu yerda shu qurolli harakat Vaxan koridori, Balojiston, Kashmir masalalar ustida bir suhbat qilyapmiz. Ya'ni birinchi savolim shu qurolsiz hal bo'lamdi, bo'lmamdi degan savolni so'rab shu yerdan kirib, hozir 2 soat bo'libdi suhbat boshlig'ili. Balkim buningdan keyin bu suhbatning oyog'i davom qilishi mumkin. Uning uchun biraz bir qancha masalalarimiz qolib qoldi. Buningga nisbatan mishadan kirib baqsa qanday bo'ladi sizlarning so'zlarni anglash uchun? Xo'sh bo'ladi. Memarlardan Allah razı olsun, men bu biraz xabar topgan bu suhbatning bo'lgandan, ammo sirtda boshqa ishlar bo'lib qolib, boshdan qatnashaolmadim, ko'rolmadim. Hozir o'g'il kishim kelam bo'landi telefon. Xo'sh, bunun başlarını adletini anlayamayız söhbetninki. Yani bizim meselemiz, yani Şarkı Türkistan'ın müstakillik meselesi demek çok o. Hoş. Şarkı Türkistan'ın müstakillik meselesi, erkeklikimiz kuralsız hal olamdı degenge nispeten cevap yok. O vatanın meselesi yani bir müstakillik kuralsız hal olmaydı. Ve olmayı dediğimiz mutlak modası yok. Çünkü biz insan Allah'ın sözünden başka, vehiyden başka yaşkanda bir söz binesini mutlaklaştıramaydı. Belki 5-10% ihtimallik bir siyasi özgürlükten, o başka bir işlevden bir talihimiz ondan kitap kalsa bir işle buluşum mümkün. Ama o bir 5-10%lik ihtimallik. Ama normalde dünya tertibi, dünya kanuniyeti bu işte bu anda. O bir müstakillik, erkinlik meselesi kuralsız hal olmaydı. Kurallık tartışılan yani şunki ola faydalangan bir yani, faydalanıp kilovatkan bir yani. Hiç kim bir kural gap bilen gözümüzün çıkan yaş bilen o kadar pratikçilik kanşı olmaydı. Bir 5-10 devletinin, 50-60 devletinin ki ayağına belgine bir kitap oldu değişilen tüketmeydi. Mümkün emez o. O mümkün emez. O çok kurallık oldu. Ama bunun bir tertipleri oldu. Bu kuralsız hal olmaydı diyen mesele ne? Birinci bu dini noktadan hem şunda oldu. Hem siyasi cihetten hem tabi yaşında tarih kararsak dünyanın gerek kanda yerdeki aşında olup giderlik. Buna da düşünüş gerek. Bu ehl-ilminin ağzından çıkanlı koşullam bu ehl-ilmi oğullıkı müslüman. Çünkü kuralsız hal olmaydı. Devlet vatkan yapamaz. Bu ehl-ilmi olsak mı, ziyali olsak mı, siyasi olsak mı, nelik olsak, ya ki de nelik olsun, kim olsun, dünya tarihini bildiğin, dünyanın siyasi özgürlüklerini, siyasi tarihinden haber bulgan her kadar bir insan bunu bilir. Bir tartışılan ya kuralsız hal olmaydı Allah'ını. Bunun özümüzün ziyalilerden, özümüzün alimlerimizden bizden kitap gibini misal alsam, Uygar Gazdemen Ez diyen romanlarını yazış arkalık Uygurlarının kalbine alaydı
Abdurrahim Ötkür efendimninki. İz degan romanda kılgan bir neçe sözleri var. Ben bu sözlerini şu yerde yazgan yerde Tümür halpe mındak dedi falan yerde söz kılgan vakta mındak dedi de beziglik ama o devrininki vaziyeti ahvalıga ve Tümür halpeninki seviyesiga nispeten ben o gapni Tümür halpe emas şu Abdurrahim Ötkür Tümür halpega döngep qap Abdurrahim Ötkür yazgan gap deb qarayman ko'pincha ahvolda. Chunki ayda digisi var o'zininki lekin o'zi sharoitda vatanning vaziyatida demmagan bo'lganligi uchun demmaydigan bo'lganligi uchun ayaga döngep qap turib degan bir gap bor. O nima desa tartiblangan shu gapning ma'nosi yani aynan tekst esimda yo'q. Tartiblangan bir ya haq huquq o ko'z yoshi bilan kelmaydi degan bir gap bor. Yig'ilganga kelmaydi. O qurban berish kerak, bedel to'lash kerak degan bir narsani shu odamga sharoit qilib o'taglik. Demak, bu shunday bir haqiqat, ya'ni dinga qolsaqmi shu, siyosatga qolsaqmi shu, dunyo tarixidagi o'zgarishlar va hokazo amaliyotlarga qolsaqmi shu. Qurolsiz hal olmaydi. Bu men shuningda men ruxsat qilsam bir nuqtani eskartib olaman. Xo'sh. Bu bizning tashkilotlarimiz şu kuralsızlık degan şu gapga nisbatan urush, kurash qilish, inqilob degan şu atalg'ularni qo'llanishga nisbatan nihoyat ehtiyotchan bir holatni saqlab kelyapti. Bu gaplarni qilmasak bo'ladi, bu atalg'ularni ishlatmasak bo'ladi degan bir narsada turyapti. Bu yaxshi emas bu. Biz Sharqiy Turkistondan iborat bir coğrafyanın egisi. U yerdan kovlandık. O yurt tasvip o yurtni dünyadaki en past, en rezil bir insanlık besip aldı. Bütün dünyaya, insanlıkka karşı bir insanlar, bir insan degisi mükemmeldiğen bir insan besip algan bir yerin ilgileri biz. Hak ilgisi. Onda olgan iken biz neme kılışımız haklık. Aşı devletimizin kaytırıp ediş için besip algan tecavüzçilerine zerbe verişimiz için, onundan müdafialanışımız, onu kovlap çıkarışımız için biz neme kılış kolumuzdan gel şunu kılımız biz. Demek bu uruş kılış, kamaslı, kandak alımız, mundak mı diyen bu gaplarını biz kolumuzdan gelse inkılap kılımız. Kolumuzdan gelse biz onunla karıştırırız, kandak karıştırır alsak kolumuz ne mi gelse şu onunla karıştırırız. Biz onunla haklılık diyen bundak bir gaplarını, bundak bir atalgılarını işiltişten tatilde büyümesi lazım. Bu bir korkuncumuz yok bizimki. Biz bir Beijing, Şanghay'ınki, Tianjin, Nanjing'in gibini kılıvatmayımız bir yerde şu. Biz üzümüzün vatanının gibini kılıvatımız. Xitay tatı vagan diye vatanını. Bizden vatan o. Deki abi miladinin altındaki gapını kılıvatımız biz. 70 yılın altındaki gap bu. Emdiki gap. Bunun nurgun devletli kuvveti bununla. Bu devletin bizden kendiliği ve Xitay'ın tatı vaganlıkından ibaret bu neslige nurgun devlet kuvveti. Onda olganda bizden haklık ekanligimiz şu derecede ro'shan olgan ekan, o haqqimizni qaytarib berish uchun qanday gapni ishlasak, qanday bir fikr yurgizsak, biz onunla tamamen haklık bu qo'rqitgan, ensaydigan gap emas deganni siyosiy sohada xizmat qilayotgan qarindoshlarımga bir tavsiya qilaman. Allah razı olsun. Nəhayət yaxşı söz qilib bəli. Axırda mən sizlərə münasibətlik bir sual sorab sözünü kesem deyman. Yəni Abay sizler herhalde bugünkü bu söhbetki katlaşanmalı ama fikrimiz bir okşaş fikrini yakılayatımız emmeyle. Hoş. Yani abay bir söz dep ötülep kettim şeyde şu xeli qo'ldan keladigan jangovar yoshlarimiz şu namoyish maydonida ko'ryapmiz. Shaxsan men iliqi namoyish qilib chiqsin, ammo iliq asosliq xuddi shuning adim bo'lib ketgandek bir shaklda boshqa xizmatlar taşlanıp kılıvatkandak men açta his kılıvatıman ve bunun içinde sizlerning xizmatlarininki şu demokratik tijlik siyasi faaliyetler namoyish tarafga qarab yig'ayotganligini men xato his qilib qoldimmi yoki sizlarninki boshchiliklardagi shu xizmat harakat kundan kunga shu hozirgi siyosiy faoliyat qilayotgan tashkilotlarga o'xshab qilayotgandek his qilib qolyapman. Buni nima deyman? Maşallah, da yaxshi savol. Atayettim bir sual ama sualını bende detman sual oldu bu. Bunu çünkü nurgun karandaşlarımızın kalısqı
qilayotganligini, nurg'un kishilarimizning mushunday bir gaplarni qilayotganligini men anglab qolyapman. Bu ustozni mundaroq bir ish qiladi desak, bu yine o'xshash bir sanamga dastur o'tadi degandek bir gapni angladik. Men qalbimdan chiqarib dedim, ammo aytishni anglamadim. Ha, tamam. Ya demek senin bu aynı şu men anlagan o'xshagan aynı savol bo'ldi. Nayt yaxshi joyiga tushdi, bunga bir yo'q uchuqni bilish kerak edi. Xo'sh. Say degandek bizning mesele canını hep çıkmaguchi bo'lmaydiganligi rost. Bu bir tarafi. Yine biri bizim vatanning meselesiga nisbatan biz 10 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık filan bilen mağımız mı? Kandan mağımız degenge nisbatan men günlük, haftalık, aylık, yıllık filan bilen mağış gerek deydigini. Ayda deyim hazır mı? Çünkü Xitay saatler filan tuzup mağıvatıldı. Bizim 10 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık filanlarımız buludu. O devlet kuruş, onun kendi terakki kıldırışı o başka gap bu. Ama Xitay bilen hazır binası değişiş, az solunavatkan, evasız öldürülüvatkan halkımızı ciddi kutuldurubildik. Devletini vaktinde bir kaytırıp edibiliş degende bu noktanın üstünden bizim ciddi hareket kılmasak olmaydı. Doğru. Bu noktada hiç kadar özgürlük yok. Elde hazır anti bir namayışlığa çıkıp bu krallıkımız, hususen benimki bir fikrimde özgürlük oğallık emez. Ben aşı ezelden başlar bu namayış hata, namayış krallık, tağutla, ındak mındak degen gepte oturup çıkandı mı? Hayır dedim ben. Namayış bilen devlet müstakil olmaydı kallık rast. Devletle müstakil buluşup faydası olmaydıganlık rast. Ama onun şu turvatkan, şu teşkilatla faaliyet kurvatkan teşkilatınınki şu devlette mevcut tıkkığı faydası var. Şu devlette yaşavatkan uygurluğu biraz faydası var. Bu bire. Dep şükürünü kılıttım. Hem de hazır bunun bu da bir belgen uçuklamamını eski tekrarlayayım ben. Bizim dava bir devlet davası. Devletimizi kaytırıveriş, onu kaytı kurup çıkıştan ibaret yoğun bir dava. Onun üstüne bu karıştırıbımızda turvatkanı Xitay'dan ibaret bir düşman. Daha külemleşken bir düşman. Yani bizim devletninki bu davayımızın devlet davası olgandan başka karıştırıbımızda tuğan düşmanın Xitay'dan ibaret bir maddi cihette küçük bir düşman olgandan başka bizim dava obyektimiz, nişanımız olgan Şarkı Türkistan'dan ibaret bu zemin coğrafilik cihetten fevkulatlı, nazuk fevkulatlı muhim bir ürün olganlık için bunun dünyadaki siyasi devletler fevkulatlı kısıtıkıdı. Bu yerde bir iş çıkışını sağlaydığı nurgun devlet var. Çünkü nurgun devletler dünyada bir siyasi özgürlük ulaşını sağlaydı. Nurgun devletler. Dünyanınki bir haritası bir özgürlük ulaşını sağlaydığı nurgun devlet var. Onun için aşının sebep bu kadar bir iş dünyada üzülüş gerek. Aşında işinki bizim Şarkı Türkistan'dan ibaret coğrafilik kımmeti fevkulatlı nazık ve sezgür boğan, ehemmiyetlik boğan aşında yerde çıkışı tekime ehemmiyetlik de karılıdı. Onun için bizim vatanda bir işinin çıkışı bilen bizim o işimizde arlaşıldığın devletten ait çıkıldı. Küzet gücü, ciddi küzet gücü süpüsüz arlaşıldığınlar oldu ve Irak yakından yardımlaşıldığınlar oldu. Askeri cihetten arlaşıldığın devletli mi oldu? Demek bizim mesele bizimiz kılımız diken şekilde bizimiz kanda piştimizsek aynı piştiğin aynı kırılırdığın bu seviyede bunda kişilik bunda adı işemez. Bizim işimiz yamancıkaya geçtirildiğin cıkya arlaşıveriş ihtimali olan bir iş. Onda olan iken bunca bir işini, bunca çoğun bir işini bir tal noktadan menip kılımen deyişinin özü doğru olmaydı. Bunun daha üstüne hemen küçük sizi bilişinin özü takımı doğru olmaydı. Bunu kanca daha üstüne kansızlığı olsun şunca şey. Bizge kızıkılgan devletliğini kanca doğru mölçerlersek şunca şey. Onun için bizim kılıdığın işimiz aşınki ola yuğan, aşınki ola sezgür, aşında işkı nispeten şunun bir yarışa kılıdığın işlerimiz var. Bu işinin türümücük, hilimücük, seviyesimizcük, her yıl derecede. Demek biz
Allah razı olsun. Naydı güzel ifadeler böyle. Bir minut to'qson xulosalab o'tay. Xo'sh. Nurg'un yachiqini bizga baho beradigan. Ya'ni bizni ba'zi saatliq deydi, ba'zi terrorchi deydi, ba'zi nima deydi. Hozirgi ahvolda nurg'un davlat bizni terrorchi, Xitoy terrorchi deb talab qilsa, biz urush boshlagan vaqtimizda bizni nomus qilmay terrorchi deydigan nurg'un davlatlar chiqishi mumkin. Hatto islom davlatlari, turk davlatlarimi bizni terrorchi deyishi mumkin. Bizning shaharda ish qila olishimiz, ishimizni davomlashtira olishimiz uchun, dushmanimizning ko'payib ketmasligi uchun, dushmanimizning Xitoydan bo'lishi uchun biz terrorchi degan bu qalpoqni e'tirof qilmasligimiz lozim. Uni kiymasligimiz lozim. Tegizmasligimiz lozim boshqalni. Uning uchun bu siyosiy sohada ham siyosiy sohada, siyosiy davlatlarda ya'ni ashkora harakat qilib qanday ish qilib olsa qilib vatanning vaziyatini tunishtirish orqali bizning haqliq bir kishilar ekanligimizda biz qachon qilsak Sharqiy Turkiston uchun Xitoyga qarshi qo'limizdan nima kelsa shuni qilishga tayyor ekanligimizni, bizning terrorist emas ekanligimizni buni dunyoga anglatish, buni bir tushuntirib qo'yish bu biz qilishga tegishli nurg'un ishlarning bir qismi. Shuning uchun vaqt yetgan bir sharoitda boshqa ishlarimizni ta'sir ko'rsatmagan ahvol ostida namoyishni qilib qo'ysak bo'ladi, to'g'ri shaklda, to'g'ri uslubda, to'g'ri niyatda, to'g'ri plan bilan deb qarayman. Allah razı olsun. Ahırda qisqa ikki savol var. Buni qarindoshlar so'ratdi. Birisi abay deyishdiq. İslam dunyosini uyg'otish masalasida, masalan, bizning Sharq Turkistonlik olim ustozlar buning roli bo'latamdi. Sizlar buni yetarli deb qaramlar. Buning qisqaroq javob bersiz, yana bir savolim bor. Xo'sh, islom dunyosining nisbatan biz xizmat qilish kerak edi. Hozir qadar xizmatlar qilingan bo'lsa-mu, gayet cansiz, aciz hem az tema yaqindan yaqin alhamdulillah herhalde biraz bulavatdı. Yeterlik emas. Bununla şahsda ayrım aktif ballar çıkıyotgan bolsa-mu, biraz itiraf kılınadigan, gap qilsa gapidan ahliyat ekanligi bilinadigan manda ilim sohasidagi kishilar chiqmayotdi. Arab dunyosiga, islom dunyosiga oltish uchun. Masalan, Yusuf Qarzavi degandek dunyoviy olimlarninki eng cho'ng ustozlariga masalan Sharq Turkiston masalasini biroz biladi. Bular anglatish ehtimoli uchun. Masalan biz hozir Amerikada senatorlarga shu parlament a'zolari anlatyapmiz deyotganga o'xshash Yusuf Qarzaviydek islom olimlari va islom rahbarlari hisobda butun ulamolarning katta ishi. Mushtaq kishilarga anlatish masalamiz uchun. Buning anlatishi altı şehvali mevcut. Altılık kiliklik herhalde altılık kiliklik ama menimki deydiğim bunun nispeten bu altış fevkulladı seviye cihetten tören, süper cihetten tören, cansız bek aciz. Bunu ıslah kılış gerek. Yeni şekilde acayip çinlik ölen bir yugurulgan bir şekilde ilmi küçük bir şekilde resmi kilimleştiriş lazım. Yani qarindoshlarımızın suali şu chegara sirtidagi qurolli Uyg'ur kuchlari bo'lib qolgan taqdirda bularga qanday, ya'ni bu ishni qanday betaraf qilamiz, ya'ni bu qurolli harakat degan masaladan bularni qanday bog'laymiz deb savol so'rabdi qarindoshlar. Shunga munosabatli. Xo'sh, ma'gapni mas'ulni taz yaxshi ya'ni biz qurolli harakat qilamiz deyapmiz, ammo qurolli harakat qilayotgan Uyg'urlar bo'lsa chegara sirtlarida, boshqa davlatlarda bular bilan qanday bog'lanamiz? Bularga nima deylar deydi. Sizning javoblaringizni topmoqchi ekan. Xo'sh, bular bilan ba'zi savollarning o'zini balon so'rash haqli qaraldi, ammo men bunga nisbatan savollarni tushundim, ammo bunga men o'zim xohlagan munosib javobni beraman. Xo'sh. Taqimi tafsiliy javob berish uchun yuzlarni ko'rsatsak yaxshi. Xo'sh, unda kuchli bormi yo'qmi? Bo'lsa yoki u bu deganga nisbatan xalqimiz siyosiy sohadagi e'tirof qilish kerak. Unda kuch bor mavjud. Siyosiy sohadagi ba'zi kishilarimiz o'zini tortyapti, abay degandek. Hatto uni e'tirof qilishdan o'zini tortyapti. Bizga bir shaltoq bo'lamiki deb. Bu yo'lda bizga har xil badal to'lash keladi. O'zimizning ba'zi narsalarni biz e'tirof qilmasak bo'lmaydi. Biz xatolik bo'yicha e'tirof qilish kerak.
sebeplerini ilmi asasda düşündürümüz, talepimiz olsa oturup koyumuz. Bunu her şekilde aloqa qilish imkoniyati bo'ladi. Ammo qo'llaymiz. Mesela tünügünden beri mevcutluğunu saqlashni qo'llaymiz. Tünügünden beri mesela PKK'nın kolu çıkılış aldı turavatkan Uygur ayallarınınki hemşehrilerimizden, kırındaşlarımızdanki dünyaya kutkuzuş çakırık elan kılıp yazgan katları Facebook'ta, internette aylanıp jürüydü. Yani bunun nispeten eğer rast degen takdirde bunun teşkilatla ya şahsla ya ulamalar bunun nimdep cevap verimiz yani bu. Bunu her xillardan bir xil oylayapatdı zaten. Bugün bulapma bir oturuğa çıktı bu iş. Bu meselede bir xil qarashdagi kişilerimiz var. Bular aşı hata yolga, aşı qarashapallıqning yolunu hatalıqını bilip turib şu yolga mangan, onu to'g'ri deb mangan. Onda bo'lgandan keyin aşılı o'zi bitirib qilish kerak, yoki bo'lmaydi, kelganda ko'rish kerak degandek qarashdagi insonlar bor. Bu xil qarash to'g'ri emas. Ulu aşağıya onun hatalıqını bilse, o hata narsini hatalıqını bilip turib manmaydi hech kim. O'zi aşıda to'g'ri deb tushunib, to'g'ri tushundirganliginki tushuntirishiga ergishib manganlar. Bu hatalıqını aşağıya minishqa, aşağı odamlarga qo'shilishga tashviq qilganlar ustiga kelish kerak. Ama bunu hozirgidek mundaq bir kunga qolganda PKK'dan iborat Xitoyga o'xshash rezil pastkash insonlarning qo'lga tushib qolish oldida turayotgan bu nani prezident bu eşiniz holatda qarayotgan qarindoshlarimizni qutuldirish uchun kimning qo'ldan kelsa qo'ldan kelgan davrada harakat qilish bizning ustimizga mas'uliyat. Albatta. Bu bir ishni bir mushukni jon alqum kelganda qutqizib qo'ysang savob bo'ladi deb davasa dinimiz. Albatta. Yani ondaqda gibimiz anlamaganda biz onun olan karımız yok deyişimizi bu dini cihetten olsun, ahlaki cihetten olsun her cihetten doğru emas. Allah razı olsun. Qo'ldan kelganda kuch chiqarish kerak. Benim gaplarimninki bir yerden chiqayotgan bir narsani tushunganday qildim. Aynan bir qurolli kuch bo'lgan taqdirda bular bunga aralashib odamlar aralashmamdi yoki aralashishlik kerakmi kerak emasmi degandek bir narsani tushunganday qildim. Herhalde bunga bir narsa beg'iz narsa deyish kerak. Bu muşuna o'xshagan kichik bir ko'lamda bunday ahvollar ancha-muncha bo'g'inni anglag'ilib bu ishlarga ega chiqarliq ba'zi taraflar. Benim anlaşımça, bilişimçe. Hem muş işkıma tabii ki biz bir yerde ciddileştiğimizde biz toru sahasında ya bir yerde oturda hemmeden biladiğin dünyada ciddileşken olsak bazı kuşlar toru sahası demez emniyette bunun karta tedbir ağam buluşu, elevatkan buluşu mümkün. Hem bunun için bizim tıraşlarlık gösteriyatımız. Allah razı olsun. Ahırda şu Türkiye hükümeti olsun mu? Şu komünist PKK şu insanlığa bir bizning qarindoshlarimizni qutqizish masalasida bir nima sunalaydigan ahvollar bo'lib qolsa inshaalloh bu o'zlariga omonat. İnşallah. Türkiye hükümeti bilan bir deyishib qoldigan ahvol bo'lib. Elbette bu hükümet aralashışı en önemli iş. Bunun için hem qo'ldan kelganlar qasimizdan qo'ldan kelsa bunga tirishchilik ko'rsatamiz inshaalloh. Allah razı olsun. Ahir ketib qo'yadigan so'zlar bo'lsa olma, bo'lmasa mishada so'zimiz oyoq. Rahmat, gap qilib men vaqtingizni qilyaptim. Biz yana bir suhbatlashamiz Alloh. Yo'q, shu bu programning oyog'ida bo'lib qolganlik uchun sizlarni biroz tezroq mikrofonni ilib oldim yani. Yo'q, kerak yo'q. Qo'ysizlar. Allohga omonat etsa. Ma'qul. Allohga omonat. Bunga nisbatan qo'shib qo'ydigan so'zinglar bormi mehmonlarim? Hurmatli qarindoshlar. Ben bu Ali Dağlı'nın bir gepini yaptırdım yani ona koşulma yani stratejik uzun elbislik kısımlık dedim kısa bir yıllık bir aylık dedi yani bir Amerika'nın bir hareketleri deydikken bir nişan yani bir vaziyet çeviri deydici yani one mission is a complete tapılike bu bir baskuç Şununla bizden bu ayrı o müstakillik eğitimimiz dediğin o uzun merkez onu nişan kılıp uğraştırsak uzak gitti. Ayrı ki bizden maksatımız ayrı lagerdiklerini koyup duruş için destekli bir kademlik, bir yıllık, 3 aylık, ya ki 1 yıllık, ya 2 yıllık bir plan bilen bereket kısmımız gerek. Ben 3 ay diyeyim kılma. Bu 3 ayda eğer bu kıraşırın da çıkmışsa 6 ay diyeyim kılma. 6 ay çıkmışsa 1 yılın çıkma degende bir
program bilan bizim menişimiz kerak ciddi şekilde. Bu Ali damlaların aydiga bölüp erkek kız kerak Xitoylarning bir soatchilar plani bo'ldi deganda biz Uyg'urlarning az deganda Xitoydagi bir soatlik bo'lmasmi az deganda 6 oylik yoki 1 yillik bir plan bilan bir ish qilib bir masalani hal qildilar. Ya'ni mush 6 oy ichida bu masalani hal qilgan ham bo'lmaganda vatandagi bir Uyg'urni tutildirma masalan hozir kompaniya chiqdi Abdurahimni Turkiyaga kelib davolatimiz degandek. Ashundaq bir shaklni tutib bir qilib beqish kerak. Albatta. Maqbayatlar urush qilamiz dedik. Urush qilgandimi shu kirgan urush 200-300 kishilik kishining vazifasi vatan azob o'tamaydi. 200-300 kishilik bir qo'shinni avatilganda vatandan chegirsiga vaqtni kirdi. Ular bir vazifani ado qildi. Ya'ni Xitoyga ajallik bir zarb berib Xitoyni oldirib qo'ydi. Shu bir vazifaga ular va'da qilmaydi. Shuni o'xshashlikka vazifani bek cho'ng qilib 5-olib ketmas kerak. Biz hozir hamma qilaman, ammo kichik har bir bo'lakning bir a'zosi bo'lamiz. O'ndikisi balki bilmasligimiz mumkin, balki bunun keyingisiga balki hayotimiz yetmasligimiz mumkin. Shunaqa bu bir uzun muddatlik bir maraton esan, ammo jim turmay harakat qilish kerak. To'g'ri. Masalan, mening o'yamda, masalan, biz bu fikrni bugun bu ekranda da'vatimiz cho'ng tashkilotlar, turklar krizis masasi deb ataydi ekan. Shu hal qilg'uvchi shirasamda, shiraga bir qancha odam kelib, shu kelib chiqqan, masalan, hozir Uyg'urlar o'ltirilyapti. Darhol olimdan 5'i, ya'ni diniy ustozdan 5'i ya 2'si, professor doktordan 5'si, siyosatchidan 2'si, rahbarlardan ya'ni tarixchidan 5'si bir yerga darhol yig'in ichib kech suxlamay bir yerga kelib hech bo'lmaganda to'rda bir telefon yig'ini ichib mashini qanday qilamiz deyilish kerak edi inshaalloh tashkilotlik qilayotganda, ammo menda umumyuzlik beshni biz ko'rmayapmiz. Ya'ni o'rtada yo'q. Har qanday bir davlatdimi ayda jiddiy masala Turkiyaning milliy boylik jimsiyatini bor, Amerikaning bor, Amerikada bor. Ammo tashkilotlarimiz degandek bo'lishki, Uyg'urlarning hozir jiddiy bo'lish tegishli bir organ shu. Siz degandek tashkilotlar qilyaptiki o'z ichida qilyaptilarki boshqa o'zgalarlar birlik harakat qilmagan tashkilotlar bu ishni qilmadi. Mening farzim qilmadi. Ular bunda bir buni o'rtaq o'ylash faqat yeri yo'q. Ammo endi o'ylash kerak jiddiy hammasi yig'ilib, siz degandek har soatdan odamlarni yig'ib krizis masalasini hal qiladigan bir shakl o'ylanib bir tadbirlashimiz kerak. Hozir shu vaqt keldi, ham o'ylanib o'tirgan yer kelmadi. Agar tashkilotlarimiz bu ishni qilmasa, biz o'zimiz planlasak bu buningda rol o'ynamizlar. Bu yerda bir men o'ylayman. Agar xalq bizni e'tirof qilsa, tabii o'ylaymiz. Buni biz da'vat qildik, buni ishida bo'lamiz albatta. Ya Nuriy qara, u xalq e'tirof qildi, qilmaydigan gap yo'q. Haqiqat turdi, xalq e'tirof qildi. Haqiqat turib turarsan. E'tirof qilmasa qilaveramiz. Bu 7-oydan boshlab da'vatman. Asli 50 tashkilot kap bo'lish kerak, bir yerga nisbatim dedim buni. Biz o'zimiz manfaat to'g'risida birisi bir yerga gap qilmaydi qara. Unda gapni qilmaymiz Nuriy. Haqiqatda biz vakillik qilamiz, xalq keldi. Xalq degan odam so'tchi, haqiqatni to'niydi qara. Men abiyan bizim mening gapim tushunmadingmi? Biz iqtisodiy, moddiy, ma'naviy jihat ojizligini mana shu u vatanga qarta qurolli kurash emas. Biz chet elda mushini qilmayapmiz, 2 yil birlik kelanmay qara. Buni ayrim telefon qilmadi, men dedim, ishqiyat dedim. Ishlagan ma optimistlar so'rlaydi. Ammo telefon qilsam bo'lmaydi qara. Endi men gapni aniq deb qo'yay. Men endi gap qilmayman, men qurolli masalasi uchunmi? Tugdi. O gap tugdi. Men yerni hammadan bildim. Bildim men yerimni. Men Islom Cumhuriyeti bilan Qashqarda qurilgan, ma'vu huzur qurilgan Cumhuriyetni men tilishtirdim. Buning tashkilotchilik yo'q. Turkiston birlik yo'q. Bir inqilobiy partiya yo'q. Shu partiyani atrofida uyushgan doiralar qatlami yo'q dedi. Ammo o'zi o'xshamadi. To'g'ri. Moskva tashkilida o'zini hisob olmaymiz. Biz qildik uni. Moskva tashkillagan bilanmi? Uyg'urlar qildik, shundaqmi? Bir yillik yetmagan aslida qaram. Vyetnamda, Yaponiyada bir zaminda 500 million Xitoy vaqtida tanlab nima apparatni urinchilar bozog'isiga. U emas. Yalg'on shular inqilob emas demanglar dedim. Shular inqilob emas, Xotandan boshqa hamma yer bo'lgan inqilob. Agar urinchi olgan bo'lsa, Moskva siyosat o'zgartirsa, Xitoyda Uyg'urlar hal qilib turadi o'zining masalasini. Xotan bilan bo'lamadi, chunki chegaralanma sayt bor. Endi men yana bir qatim deb qo'yay, deyman buni. Rabia xonimmi telefon qildi, men shunday bir tashkilotlarni 6-yil birlik keltirish masalasi yaxshi yo'q dedi. Undan olsa endi jiddiy masala da'vatimiz qo'yish kerak bo'ldi. Biz dunyoda xapomaydi, dunyo hech qilmaydi bunu dedik. Qilmasa
2 yılda zaten sülte Amerika'mı mavu Birleşmiş Milletler Teşkilatı zaten tartmaydı. Hatırlayacağım buna tarih yoklandı ama özümüze emin özümüz kılın. Hem de bütün dünyadaki aldırılan Uygur halkıga, Uygur kırındaşlarga, şahslarga, yani teşkilat rehberliği kıldıran müracaatım benim yani. Bu iş emel karşı devrime. Zerkamdı. Ben öşmenlikle benim karım yok. Ama sezdim ma 50 kişi mu 55 teşkilat. Hanımdaydı 50 kişi teşkilat değil. Birlikler bu mesele oyun O bir organizasyon kurulmuş bika meselede koyma. Bu Hüseyin, sen, ben, çıkmız. Birlikte bir yapaş el kılamayız bu mesele. El kılamayız. Kiliş gerek. Bu Xuda aldırdı mı, millet aldırdı mı, insani ahlak aldırdı mı? Hemimizin mecburiyeti ben davattan bu şu müracaat kılatan haklar, şahslar olsun, teşkilatlar olsun. Bularının mecburiyeti. En müstaklan Xudamız yol vermeyeceğim ben de buraya ya. Benim gibim tügüde. Allah razı olsun. Ya Allah razı olsun zaten vaktimiz mi 15 minut kaldı. Sözlerimizi jığınçaqlab xulosalab o'tamiz. Men so'zni Nuri efendimga berishdan burun ma bir hemşerimiz telefon qilibdi naq maydonga. Uning so'zini anglab beqib, uningdan keyin oxirgi so'zlarini anglab bugungi programmamiz bu yerda oyoqlashgan bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Singlim gap qilsangiz bo'ladi, siz naq maydonda o'landingiz. Sizning so'zingizni anglab baqaman. Xo'sh, avvalan qimmatli vaqtlarni chiqarib, shuna vaqtlarni ishlamoqchi qolgan uchun hammaga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Shundaqla o'zimningki bu nihoyat muhim suhbat bo'lganligi uchun mening kallamga taqashgan bir necha savollar bilan birga, ya'ni o'zimning qisqacha o'ylaganlarimni o'tirib qo'yishni loyiq topdim. Oldindan o'ylaganlarimni qisqacha deb o'tay. Masalan, yaqindan beri elib berilayotgan muhim faoliyatlar yoki cho'ng ko'lamli o'rinlashtirilgan namoyishlar yoki tashkilotlarimizningki kuchli holatda elib borgan xizmatlari biror ko'zdan kechirilib so'zlangan bo'ldi. Shuningki, masalan, bizningki vatanninki hozirgi ahvoli bu qisqa yaqinqi muddatda bo'lgan ahvol, 2 yilning ichida, 3 yilning ichida nihoyatda eng yuqori chekka chiqqan zulmninki dahshati bilan xalqaroning diqqatini tortgan bo'ldi. Kampning qurilishi bu boshqa davlatlardagi kishilarning diqqatini tortgan bo'ldi. Shuning bilan shuning talab taqozosi orqali bu yerda nurg'ulg'an biz chekardagi Uyg'urlardan kuchli bo'lgan bir ijtihod, kuchli bo'lgan bir xizmat harakatni talab qildi. Mayli vatanniki xalqimiz bo'lsin, mayli vatanniki elib berilayotgan zulmga qarshi turishdan iborat. Buningga nisbatan xalqaroning ko'zi bo'lsin, bizni nihoyat kuchli himmat bilan, kuchli xizmat bilan talab qildi. Ammo bu bizningki shaxsan men shunday o'ylayman, men shunday qarayman. Bizningki o'zimizningki bakarak tirishib, bizning o'zimizningki bakarak o'z oldimizga bir planlarni. Xitoy har minut, har daqiqaga yangi suiqasdlarni ishlab biz uchun har turli planlarni o'ydirayotgan bo'lsa, bizmi shunga qarshi bu zulm avjiga chiqib, chekiga chiqishdan burun o'z oldimizga yangi Xitoyga qarshi suiqasdlar planlarni qilmasdan, balki zulm eng chekiga chiqib, bizni mushu cho'ng ko'lamlik namoyishlarni yoki cho'ng ko'lamlik ishlarni qilishga majburlagan yoki sharoit talab taqozo shuni kutgan vaqtda biz buni amaliy shu muqtazo yolg'a mushuna kirib qildik. Lekin bu qilganimizdanki vatanniki jiddiy bo'lgan ahvolga nisbatan bir foydasininki bo'lganligini shaxsan men ko'rmadim. Chunki bir hafta burun men vatandan bir xabar topshirib oldim. Azaldan gap qilmaydigan bir doktor aka ishbatdi. Akam shu akam Ünlüdə uçur qilib, hozir doktorxonada o'layotgan kishilarning sonini men hisoblab berolmayman. Sizlar to'layotgan to'lg'an ovozinglarning ziynini biz bek tortib ketdik, foydasini ko'rolmadik. Sizlar nima ish qilyapsizlar? Sizlarning gapinglarni anglaydiganlar bormi? Sizlar nimaga to'layapsizlar? Sizlar bizga ham ziyon solamizlar deb bu xabarni og'ilda bir hafta bo'lmadi. Bizlar mushunda bo'lgan xilma-xil uchurlarni topshirib beryapmiz. Bizning bu yerda qilgan xizmatlarimiz zodi nimaga foyda qilyapti? Zodi zulmning kichkina keyniga chekinishi yoki birasining jinining o'zini qutlib qilishi Unda biz bu holatda bir liniyani o'zgartirishimiz kerakmi? Amaliy harakatni qon jonni olmay turib, bu qisoslarimizni olmay turib, yana bir qurtulishning bo'lmaydiganligini hammamiz e'tirof qildik. Unda men shaxsan shunday amgiyatli layoqatli bo'lmasam shunday tavsiya qilgim kelib qoldi.
Bizninki bunundan keyingi siyosiy bo'lsin, mayli diplomatiyalik jihatdan bizninki doiramizni cho'nlashtiramiz, uning qarta asosla qilamiz, bu yilimiz ittifoqlik yili qilamiz, kelar yilimizni bir narsa yili qilamiz degan o'xshash mudaq gaplarni oldim. Lekin biz bu yilimizni ittifoqlik yili qilsak, kelar yilimizni yana tirishchilik boshqa bir yili qilsak, yana kelar yilimizni boshqa bir yili qilsak, unda da bu necha yillar shunda qadam asta bosqichlarda o'tib ketsa, 3 yildan keyin vatanning va vatandagi kishilarning ahvoli qanday bo'ldi? Agar vatanni qo'shib oldik degan taqdirdimi, vatandagi kishilarni biz 3 yildan keyin vatanga kirib qolsak, agarda kirdik deb qolsak, oldimizda cho'loq, qarg'u, gaz, gacha, sarang yoki o'zimizning yaqinlari vafot etib ketgan holatda shundoq bir kishilarni ko'rishimiz, shundoq bir kishilar bilan uchrashishimiz mumkin. Unda da biz uni oldini olish uchun hozirgi liniya, hozirgi mengayotgan uslublarimizni azroq o'zgartirishga to'g'ri keladi deb shaxsan men shuna qarayman. Ammo atrofimdagi ularni kuzatdim. Bu men o'zim yosh bo'lganligim uchun yoshlarni kuzatdim. Yoshlardagi bir tuyg'u bor ekan, u bo'lsa biz vatan ozod bo'lib hozir yaxshi o'qiymiz, doktor bo'lamiz, aspirant bo'lamiz, vatan ozod bo'lib bo'lgandan keyin ularni o'qitimiz falan filan vatanning taraqqiyoti uchun his qo'shimiz deb. Lekin bizda bedel to'lash, qurbonlik berish yo'q. Hozir nima ish qildi ekan bular? Hozir nima ish qildi ekanmiz? Hozir faqat o'qiydi ekanmiz. Ha, yaxshi o'qib vatan ozod bo'lgandan keyin bir ish qildi ekanmiz. Bu bizning o'quvchi bolalarning shuar ekan, kuchli shuar ekan, eng ko'p bir san egallaydi. Men bundan nihoyat cho'chib ketdim. Bizda nima uchun bedel to'laydigan ruh yo'q va bedel to'lashga intildiradigan cho'nglarimiz yo'q. Shu bu yerda meniki o'zimniki tavsiya qiladigan Sizningcha bu tushunchani kim o'rgatgandi o'quvchilarga yoki o'zi topganmi? Yo'q, bu tushunchalarni o'zing topishi mumkin emas, chunki o'quvchilar degan cho'nglarni o'rnak olib o'qitgan. To'g'ri dedingiz. 100 to'g'ri dedingiz ama gapni. Cho'ng ziyolilarmi yo boshqalar bormi o'rgatgan? Hammadan cho'ng ziyolilar, ama Nuri naqd dedi Hüseyin efendim. Naqd dedi. Ya madem sınırımız yoki qizimizning gapni olib tugidimki, tugunda so'rab yapışlar. Siz ma'qul so'zingizning oxirini anglayli, undan keyin siz Subinur Batur o'xshaysiz ovozingizdan qaraganda. So'zingizning oxirini anglayli. Allah razı olsun. Sözünü axir demekçi oğlum ve tavsiye qilmoqchi bo'lganimning o'zi shu. Men mushu ahvolatlarda nihoyat cho'chidim va o'zim qaymoqishdi qoldim. Mushu ideya to'g'rimi yoki to'g'ri emasmi? Undaqda to'g'ri bo'lmasa, buningga qarshi qanday ideya ko'rishlarni oldi bilan elib berish, biz yoshlarni mushundoq bedel to'lash, himmat qilishga intildiradigan qaysi xil shaklda cho'nglar tarbiyalab chiqadi. Oldi bilan bizni bir qo'shin qilib bo'pti boshqa yo'llar aytilmasin, bo'pti bedel to'laydigan yo'l aytilmasin. Oldi bilan biz ideya jihati shunga hozirlik qila oldikmi, qilolmadikmi? Bu qilish uchun cho'nglarning kallasida buningga biror tur planlar bormidi, yo'qmidi? Men buningga nihoyat qiziqaman. Bu bir ikkinchi birisiga meniki bu cho'nglardan eng muhimi tashkilotlar eng muhim. Tashkilotlardan shaxsan kutadiganim ham balkim bilmay qolgandimman. Biz network qilgan xizmatlarninki vatandagilarga hech qanday foyda berolmaganligini vatandagilarning ig'zidan oldik. Undaqda biz qaysi xil xizmatlar bilan vatandagilarni qutqizamiz degan bu savolda bu savolga javob topishdan qanday holatda tirishayotgandir. Amaliy xizmatga o'tish uchun qaysi xil yo'llarga bekrak kuchayotgandir. Bu shunga nihoyat qiziqaman. Yana eng muhimi mening demoqchi o'g'lim gapni uch qilsam, qonga qon, jonga jon elish uchun yo'l izlayotganmidi, izlayotmaganmidi? Izlash zarurmi, zarur emasmi? Mushuni savol shaklida ham tavsiya shaklida cho'nglarga tavsiya qildim. Allah razı olsun. Ben sizge ahirgi bir qisqa savol so'rayman. Siz İstanbul'da, Türkiye'de yaşayapsınız. Türkiye'de bizimki chet ellik muhojirlarning ichida eng ko'p o'quvchilarimiz shu yerda. Bu yerda unda konferanslar, o'quvchilar uyushmalaridagi leksiyalar, tabliğ ahkamlarda Xitoy zulmiga qarshi bu shakldagi ideviy xizmatlar so'zlanmamdi. Ya'ni siz masalan nurg'un yig'inlar qatnashdik, namoyishlar so'zlandi ekan, konferanslar qatnashdi ekan, sizlar masalan anglashimcha. Buni sizning gapingizdan qarasam bundan gaplar yo'qdek. Ya'ni buning siz nima deysiz? Bizningki eng yetinishli bo'lgan ahvol shu. Asosliq muddao so'zlanmaydi. Ya'ni Xitoy qanday qarshi turish, qanday hujum qilish. Sen o'qiysan, nima uchun o'qiysan degan kelganda vatan uchun xizmat qilma, vatan uchun xizmat qilma degan bir ideya bor. Tamam, vatan uchun xizmat qilma degan bu gap bizning oramizda hozir moda. Lekin
qandaq şekilde bugünden başlap vatanga qandaq şekilde xizmat qilish ideyasım yo'q. Vatan ozod bo'lib qandaq qilsa doktor bo'laman, aspirant bo'laman, tijoratchi bo'laman, iqtisodchi bo'laman. Vatanning taraqqiyotiga qo'shaman deganga o'xshash mushuna nayt mavhum. Uningdan boshqa sen o'qib 4 yil o'qib bo'lgandan keyin 5 yil o'qib universitetni bitirib bo'lgandan keyin nima ish qilsa yoki bugun vatan uchun xizmat qilish kelgan vaqtda bugun sendan vatan jiddiy xizmat talab qilsa sen shuning harakat qo'sha olamsan degan vaqtda o'quvchi bolalarimizning hech qaysi yurakli holda javob berolmaydi. Chunki bu yerdagi o'quvchi bolalarninki shaxsan men biladiganim eng ko'p persentni egallaydigan bolalar umidsizlik qopqog'iga petib ketaylik. Shu sababdan o'zininki tushanchalari ideyasini vatandan elib chiqqan nayt mustahkam bo'lgan tushancha ideyalarini yo'qdik. Uning dal aksincha masalan uchuqroq qilsak o'zininki madaniyati milliy urf odatiga oid o'zimizga oid bo'lgan masalan axloq hayotimizga oid bo'lgan kichik nuqtalarimizdan tortib bara yo'qdik. Turklashayotgan emas, balki yevropalashayotgan shakllarda o'zimizning davorimizni unutish nihoyat yuqoriga yetyapti. Bu albatta bizga yetilayotgan bir ma'lumotlarning bizga berilayotgan ma'lumotlarningki kamligi yoki to'g'ri shaklda elib berilmaganligidan bo'ladi. Allah razı olsun. Yine çoğun bir idevi terbiyede Uygur halkının Uygur muhacirlerinin perzentlerine çoğun tipte bir idevi özgertiş cini ilip beriş gerek demeksiniz yani. He, demmişler demek ki. Allah razı olsun. Ketip koyduğun baş sözünüz var mı? Başka? Yok. Eğer sen hadini aşırı etken olsam, hatalaşkan olsam özür sorayım ben çoğunlardan. Allah razı olsun, rahmet. Elimi cık ayap dediniz. Rahmet. Yaxshi gap qildingiz, Allah razı olsun. Rahmet sizge. Rahmet. Bu sınırımız yoki kızımız hani çıkıp koymaylar ama ismi layık Batırke, özüm Batırke emas mı ismi? Bizdeki chetdendeki mengen degan o'g'il ol deyilmaydigan gaplarning no'tisini deydi. Ham bayatlar bu ishqi so'zish turganini jig'ilchaqlab qo'yasizda. Haqiqatan no'ch gap bo'ldi. Endi o qizimizdan keyin qo'shimcha qildim. Namoyish qilayotgan mishkamiz qilgan ya'ni keyin qilgan namoyishlarimizning vatandagi xalq ishqi ziyni yo'q. Ziyon bo'lmadi. Ammo unumi bo'lmadi. Ammo o'sha 30 yillik namoyish qilyapmiz chetdan chiqqan yoki ham namoyishimizning bir ziyni yo'q vatanga. O ziyni bo'ldi degan gap to'g'ri emas. Ammo unum bo'lmadi. Ya'ni namoyishlar baya damolazim dedi. Namoyishdan bir şey hal qilib bo'lmaydi-ku. Bo'libmi Xitoydagi bu masalani namoyish hal qilib bo'lmaydi. Bu namoyish endi g'arb ellardagi bir moddiy bir siyosiy faoliyat. Uni qilib kerak, uni qilaversak kerak. Uningga ziyni yo'q. Ammo bizning vatanni xalq tutish uchun hech bir foydasi tegmaydi unum ani. Hamda yoshlar bunda olib ketdi deganda bayman chiqib qo'ydim. Bu yoshlarning hammasi o'qib, olim bo'lib, vatanni ozod qilishman deydigan ruh bizning burunqi chetga chiqib o'qib yetishgan ziyolilarimizdan qolib qolgan kasal. Shular o'rgatgan bularga. Shular chiqdi. Chetdan masalan yoshlar o'zida cho'nglarga egishdi, cho'nglarga alishdi. Bizning unvoni va qalbqu va ziyolilarimiz yoshlarga ashlab dars berdi. Yaxshi o'qib Xitoyni bilim bilan yengamiz, ularni ozod qilamiz, o'qib Xitoyning ishkirlarida o'qib turadi. Hatto Xitoyning ishkiri o'ltirida Xitoy tilida o'qiganni qo'llagan ziyonlarimiz bor. Qo'sh tillik ma'rifatni to'g'ri bu Xitoyning tilini o'rganmay alqilomni Xitoyni o'rib turib Shanxayni qo'llaganlari bor. Qo'llab bergan bizning atoqli dangliq shaxs ziyonlarimizning mustaqil nimasidan bugungi bizga milliy ruh o'ylab uning aksiga o'qib hamish tayyor bo'lganda dasqan tayyor bo'lganman borman deydigan ruh bu yoshlarga yetishgan. Aştırmamızdan kızımızdan diyen gibi hak bunun kız baş günahkarı, baş cevapkarı bizden vatandan çıkıp baş okuyup yetişken ziyanlarımız. Ola hatta vatan gibi verip mi arkası vatan gibi vatan gibi şunda liseler sözler gibi bular. Ziyalilardan taz açığını keltirdiğini bilin. Ama bir nesini koşup koyuyor ya. Yani nimdeydi o sen? Biz oku. Mayada yuqori innovalarni elib Xitoyga borsa Xitoy o'zgardi degan men qarashim tashabbus qilganlar men deb ko'raman. O'qib yuqori innovalarni elib Xitoyga borsa Xitoy o'zgardi. Uyg'ur bo'lgan pozitsiya o'zgardi. Uyg'urning ahvoli yaxshi degan menda qarash bo'lgan bizniki ziyonlarimiz bormi? Men deb qo'yaman. Allah razı olsun. To'g'ri bir millatning yetakchilari ziyolilarni asos o'rinni egallaydi. Ziyolilar uyg'onmasa millatni uyg'onishda tez başlanıdı. İnşallah ziyalilarım yaxşı uyg'onadi ama bütün dünya miqyosida, muhacirlar miqyosida yenilik yaratish, yeni fikr o'tirg'ib chiqish, yeni hal qilish nimasini tepishda biz hozir
Endi 0% desek bo'lmaydi, naytı bek töven derecede bo'lganlik uchun bu temalarni ep chiqib bu yerda paranglashayotimiz. Inshaalloh bu Allohniki berishi. Abay Qutlug'gan bir gapni dedi, 52 tashkilot birlashmasak siz bilan biz nim qilmaydi. Bu to'g'ri, cho'qim hamkorlashishimiz kerak. Ammo Alloh xolisa bir tazg'in berdi. Bu g'albini-chu bir tazg'in sababi bilan. Xolisa ma'lum bir tashkilotning sababi bilanmi bu ishlar bo'lib ketdi. Uning uchun shu hozir xalq harakatlarining ba'zan tashkilotlarning xizmatlarini besib olganligi mana shu nisbni shu xalq ichidagi ba'zan shaxslarga Alloh taolo beryotdi. Yani ba'zan xalq harakatlari hozirgi ba'zi tashkilotlarning 3-4 yillik xizmatini besib tushgudek darajada xalqaroda ovoz chiqaryotdi-chu. Uning uchun inshaalloh buningdan keyin shaxsan bu studiyoningki hozir 15-20 kun bo'lib qoldi. Biz programma qilmadik chunki qanday qilsak yangilik yarata olamiz, qanday qilsak yangi fikrni o'tirib chiqa olamiz deb chiq o'ylanib, buningdan keyin programmani oz qilish, ammo millatning eng asosli hal qilg'uch shakldagi programmalarni qilish. Chunki zaten boshqa kanallar qilyotdi. Ammo bizning qarindoshlik studiyasi buningdan keyin hal qilg'uch xarakterdagi programmalarni qilishni o'ylashyapmiz. Inshaalloh sizlarni yana buningdan keyingi suhbatlarga davomli agar xohlasanglar olib chiqamiz. Chunki bugun bizningki temamiz Vaxan Karduri, Balojiston, Kashmir va qurolli harakatda. Qurolli harakat masalasida asosan o'xshash fikrni qildik. Men endi o'xshamaydigan fikrlik kishilarni olib chiqish tarafdori. Buningdan keyin Vaxanning ichiga bir kirsak, Balojistonning ichiga bir kirsak, Kashmir masalalari bor. Alloh xolisa o'xshamagan kishilarni ichkidan olib chiqib, bir yangilik bo'sish xarakterida bir ish qilmasak, gapning rosti asanglamizmi dedi. Doktorma debdi, voy bu sizlar nima ish qilyapsizlar? Bu hozir o'lib ketayotgan odamning soni yo'q. Sizlar nima ish qilyapsizlar deb shu kampatdagi odam yoki shu vatandagi odam bizga savolni qo'yapti. Chunki vatandagilarga ham hozirgi ishimiz yetarli bo'lmabdi. Umidsizlik vatanda ig'ir ekan. Çünkü biz bir çıkış yolu tapmasak zadi bo'lmaydi. 52 tashkilot birlashsakmi topamiz, birlashmasak topamiz. Birlashamasak, u birlashamadik deb qarab turadigan bir ish bo'lmaydi. Biz chiqish yo'lini topmasak bo'lmaydi. Qat'iy bo'lmaydi qarindoshlar. Farz bizga. Qat'iy bo'lmaydi. Boshqasining hammasi quruq gap. Chiqish yo'li, hal qilg'uchi yo'l. Mayli xalqaro bizni terrorchi demdi, Amerika, Yevropa bizni terrorchi demdi. Terrorchi desa desin. Biz o'lyapmiz chunki. Terrorchi desang sen dava. Qanday qilamiz endi? Biz shu oxirdagi ketib qo'ydigan so'zlaringni olay, programmani mishadi tugataylik inshaalloh. Men ma telefonda olamadim. Ma ikki nimaninki bir nimasi borki. Xo'sh. Kim telefon qo'ydim-da? Yo'q. Men shuni ayni ko'chirib akirdim, aber chiqishim sabab shu. Men shuni mush gapni debla oxirlashtirmoqchi edim. Men gap qilmayman. Qag'in duri tushundingmi? Xo'sh. Bizningki ikki nimamiz vatandosh mundaq bir narsani o'tirib qo'yibdi. Bizning hozirgi birlikimiz har qanday vaqtda muhim va zarur. Boshqa har qanday manfaatlarni tilga olmaydi. Birlashaylik deb yana birisi bir bizning birlik kelishni chaqiryapti. Vatandagi 30 milyon xalqimizmi bizning birlik kelishimiz uchun qon yig'layapti debdi. Turga men gapim. Allah razı olsun. Allah yetkizsin bizning birlashishga. Xo'sh, Nuriga. Bunda yaxshi gap bo'lyapti. Bay ama xulosalab bo'ldi, sizmi deb bo'ldingiz. Bu 52 tashkilotni birlashtirman deyish mumkin emas. 52 ning ichida biz ikkisi, uchi birlashtirmaydi. Chunki 52 tashkilotni keldi, 52 xil qo'lvochi, u qo'llar birlashtirmaydi ba'zida. Buni e'tirof qilishga chunki biz Xitoy dunyoda eng chong surtilish Xitoy qarshi qattiq Xitoyning bizga har xil yeni mikro o'yinlari bor, birlashtirib mumkin. Lekin qila oladigan o'yinlar aql joyida bor. Tashkilot va tashkil rahbarlari va boshqa shaxslar birlashib ciddi albatta bir harakat qilishga, ya'ni boya deyotgandek hozir bir hal qiladigan dunyoni tutadigan xalqimizni bir umidlantirgan bir harakat qilish uchun harakat qilishimiz kerak. Shuning uchun ciddi krizis guruh bo'lamdi dunyo bo'yicha shunday qiziqadigan, shunday fikr qatnashtirib oladigan, taklif bera oladigan jamoat arboblari, tashkilot rahbarlari qatnashgan bir guruhni tashkillash kerak. Ve ikkinchi
bununla birlikte yani bizde ne qilish uchun agar bununla birlashishga urinsa, dünya Uyg'urlar har qaysi tashkilot rahbarlarini tashkilotlarni besim qilish kerak. Birlashishlar cho'qim. U nimani shaxsiy adovatini, shaxsiy bizimni yan bir nimani qo'yib birlashib, shu tashkilotning a'zolari o'zining tashkilot rahbarlariga besim qilish kerak. Cho'qim tez orada birlashib, bir yakun chiqib, birlikda bir faoliyat qilish uchun besim qilish kerak. Bu xalqningki o'zining saylagan xalqiga yetkazgan besim bo'ladi. Demokratiya shu. Ikkinchi musulmonlarga bo'lgan tashviqotimizni kuchaytirishimiz kerak. Ya'ni musulmon davlat baydidan davlatni qo'zg'atmak, am musulmon jamoatini, ularning shayxlarini bilan ko'rishib, bularni qo'zg'ash orqali keng ko'lamli musulmon isboqlashni tepishimiz kerak. Chunki biz Xitoyga qarshi harakatımizda bizlar bir tap turadigan qo'shinlarimiz bo'lishi kerak. Bular musulmonlikda boshqa yerdan kelmaydi. Shuning musulmon jamoatni uyg'otish uchun bu sohada to'pisi bor, bu sohada bilim bor, o'zining qo'ldan keladigan ishlardan yo'llar diniy zotlarimiz bunga aktiv harakat qilish kerak. Allah razı olsun. Uchinchisi, andiki mav degandek yoshlarimiz hozir singimiz degandek yoshlarimizning nima his qilgan, ularni bizlar yashamag'ashqa onu tushunadigan. Bu yoshlarning ideyasini o'zgartirib, ularga milliy ruh, milliy tarbiya uchun bizning ziyolilarimiz, diniy o'limalarimiz bir keng ko'lamli oylik ulamda yoki fasllik ulamda suhbat geçip yoshlarni o'rgatish kerak. Yoshlarni to'g'ri yetaklash kerak. Deb qarayman bugun suhbatni. Allah razı olsun. Shu. Rahmat, sizlarni ko'p chalishtirib qo'ydik. Sizga rahmat. Sizning ham uxlaydigan vaqtingizni o'tkazib Ya, uyqu yo'q-ku, hozir ish kuchli qoldi, uyqu yo'q, machashlar. Sizlarning uyquniki uxlab olamiz. Bugunmi ko'rurmanlar uxlamay ko'rib berdi. Alloh rozi bo'lsin. Alloh bu qarindoshlarimizdan ko'p xursand bo'lsin. Ya'ni bu so'zlarimizni hembehrligenlerden Allah razı olsun. Davamlı hembehrlişinlerden ümit qilamiz. Afsus bir iş bo'ladi-da, bizning millatning diqqatini Abdunum rayonchi mustaqilchi boshqa bizim ichida boshqa bo'lib Xitoy ajoyib o'yinni o'ynab ketyapti-da. Inshaalloh u tuga, butun vujudimizni xalqimizningki chiqish yo'liga, qutulish yo'liga ataydigan birlikka kelamiz Alloh xolisa. Bir qarindishimizningki shu bir qancha qiz gibi varken şunu qiliversa, shuning bilan bu nimani tugatsak deyman. Elbette. Her zaman. Assalamu alaikum. Va alaykum assalom. Naq meydandan anglayotimiz ovozingni, so'zingni qilsanglar bo'ldi, vaqtimiz oxiriga keldi. Haydi yaxshi isli program bo'libmi shu Nuriy Musabayev bilan shu qutlug' olmas akimiz yerda turgan olmasdiki akimizning tarixchimizning kadrlarimizning oldi yaxshi fikrlarni anglayotimiz hammanglarga Allohning go'zal salomlari bo'lsin, tenang salomat bo'lsin. Bunday yaxshi programmani bizga davomli sunib turinglar, bilmaganni bilib olaylik. Men shu ikki akimizga bir savol qo'yib baksam, biz yaqindan yaqin g'arb bilan bo'lib ketdi. Shu Amerika boshchiligidagi NATO, ya'ni Yevropa ittifoqi taraf bilan bo'lib, biz sharqqa bo'lgan tashviqotni sal boşaytıp koyduk deb qarayman. Mening shaxsiy qarashim. Endi bizningki davarimiz, kurashning o'zi sharqda qoldi, biz g'arbga yiroqlab ketib qoldik-ku. Endi bu yerda manda bir masala bor. Bu dunyoviy kuchdaymiz. Biz masalan NATO o'zininki bir kuchini his qilmayotgan bir tashkilot, ya'ni Yevropa ittifoqi. Amerikani bu tarafga kerak yig'ib oldik, ammo bizdan xo'shtimiz bo'lgan Xitoyning tarixiy dushmanlari bo'lib qolgan shu Hindiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston Qatarlıq müşo devletlerine, Rusya Qatarlıq devletlerine biz unutib kelavatımız yok. Çünkü bizden hoşluğumuz bular. Bizge Vaxan Kardor etmez, bu Vaxan Kardor'un bir köpeğisi müşo ötken hep ötse müşo Nuriy Musabayev hakimiz mi dedi o değil mi? Bunun ki çoğunlukta, ağırlıkta bir kazanlıkta Korşav ilim taraf bir yakin bir yemde. Biz güyadan bir boşluk şekillendirdiğinde bir boşluk cesaretinde yer tanımlayacak, bunda yer mümkün emezken emre. Bu Vaxan Kardor'u çiğen zamanlar bu Vaxan Kardor'u bir uğraş açarak, ot açarak yer kanmaydı ki. Muşu biz Ottur Asya'nın sel taşıyıp kaldık. Ötkende mi biz muşu namayişlerimizni, teşvikatlarımızı, garip elleri bekerek bir şey etiyorduk. Lakin bizge oylamaya yardım şeriften çıkıp kaldı. Mesela Endonezya, Bangladeş, Malaysia, Katarlık Müslüman devletlerden bir namayış kaldı.
Ümit Musabayev o'tgan Qirg'izga tiqildi. Ammo shu Xitoylar nimadan bekroq qo'qidi? Xitoylarning erkak qo'qidigini musulmonlardan bekroq qo'qidi, bir elim bir yozmaylar ekan. Buni tashkilotlaymiz, ammo bir shaxs sifatida bir o'tirib qo'yapti buni dedi. Nayt qo'shildim-chu buningdan. Hamda mening qo'ymoqchi bo'lgan savolim ikki akimizga. Biz shu Vaxan Kardurdan olib mush o'tirasida Qozog'iston, Qirg'iziston tarafdan bizning Sharq Turkistonga chegirlash o'g'ay yalda bizga bir ish qilish imkoniyati bormi? Bavas qanday bo'ldi? Buni qanday qilamiz? Shu vaqtda bir taklif fikrlar bo'lsa anglab baqsak. Alloh razı olsun. Rahmat sizlarga. Programma qatnashganligingiz uchun. So'zingiz tugdimi? Allohga emanet, ma'qul rahmat. Undaqda Mimalla Allah razı olsun qarindishimiz nihoyatda asli bir bu bizningki suhbatimizning bir qismi bo'lgan muhim savoldi, ammo buni keyin qaytim qilib qo'ysak yaxshi bo'ladimi? 3 soat. Men qo'shilaman. Keyingi hafta bu hakikaten muhim savol-ku. Buni hozir men oxir programmaning oxir vaqtida bir gap bilan aqllantirsak, nima qanoatlanib javob beramiz. Keyingi programma men o'ylayman, bunda qirg'izimiz so'ragandiki, uni tartishma xarakterlik emas, qisqa tushuntirish xarakterlik javob beraylik deb qarayman. Bo'ldi. Birinchi biz O'rta Osiyodan biz chiqirib o'tildik. Ya'ni o'zimizning sharqidan, ya'ni O'rta Osiyo, Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekistondan biz chiqirib o'tildik. Bu yerga biz Uyg'urlar kirmayapmiz. Bu yerda eng ko'p Uyg'urimiz bor, lekin faoliyatini cheklaylik. Chunki Shanxay 6 degan tashkilotning kontrolida bo'lg'achqa Xitoyning ta'siri bak kuchli. Shuning u yerda faoliyatimiz yo'q. Agar biz qaytib kiramiz desak, avval biz Rossiya orqali kiramiz. Rossiyaning ta'siriga olmay turib, Rossiyaning qo'lga erishmay turib, O'rta Osiyoga biz Uyg'urlar faoliyatini uyushtiramiz. Endi nima shu Vaxan Kardor istoqliq deydi, Vaxan Kardor endi shu hech bir kontrolga tushmagan bo'shiya bo'lg'achqa bu yerga endi bora olamiz. Pakistandan umid yo'q, chunki Pakiston Xitoyning kontrolida. Hindiston Uyg'urlarga ancha ishini oshmadi, chunki Hindiston o'zi Tibet masalasidan Xitoylar o'zi qilgan, Uyg'urni qo'lni. Hozir birdan-bir bizga o'chqab qolgan ya, hozir o'zi tinch olmagan Afg'onistonga Vaxan Kardor bo'lg'achqa dunyo davlatlari bo'lsin va Uyg'urlar bo'lsin Vaxan Kardorni asos nishon qiladi. Bu yerdan u vatanga kirib ketmaydi. Shu Vaxan Kardorni kichik baza qilib, bu yerda Amerikaning bazasi var, NATOning bazasi var. Shulardan ba'zi bir logistik yordamdagi, ba'zi bir moddiy yordamlantirish orqali Xitoyning chetdagi, ya'ni bir yo'l bir balvoq strategik zarb bergan muhim strategik o'rin. Shunga Vaxan Kardor muhim deydi. Lekin men musulmonlardan qo'rqidi deydi. Albatta Xitoyning eng qo'rqidigani musulmonlar. Ya'ni NATOdan qo'rqib ketmaydi, chunki NATO oldirab askar chiqarib Xitoyga urushmaydi. Ammo musulmon jamoati agar birlik kelib qolsalar, men adam fidoyi bo'lib Xitoyning vajini chiqirdi. Shuningga musulmon jamoatini uyg'otish muhim deganim mening shu. Shuning Xitoy musulmonlarning uyg'onib Xitoy qarshi xuddi O'rta Sharq bo'lgan urushni Xitoyga olib borishdan ansiraydi, qo'rqadi. Ammo bizning maqsadimiz, Uyg'urlarning maqsadi shu O'rta Sharq urushni Xitoyga olib borish. Shuni olib bora olsak, biz g'alaba qilamiz. Alloh razı olsun. Rahmat. O'rta Osiyo masalasi bizning ishimizni pishirayotgan shaxsan men ajoyib başqacha bir fikrim bor. Yani O'rta Osiyodagi Uyg'urlardan biroz xafaman-chu. Shaxsan ham mening bir shaxsiyatim masala. Unda men sizga berayim. Men O'rta Osiyoda 8 yil turgan. Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston tarixiy 8 yil turgan. Lekin o burun Shanxay 96dan burun u yerda faoliyatlar jonliqda. Qahramon Kam, Ashirvoydi, Yusufbek Muxlis degan kunni namoyish, yili urush qilamiz deb Chigiranoning bo'ylari qo'rg'onchi bag'allar bor. Yaxshi. Shanxay odik tish qurilgan degan Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston bo'lan hammasi tanidan bog'lanib qoldi. Bog'lanib qolgandan hukumat, ya'ni hukumatning tasdiq olmay u yerda Uyg'urlar soni 1 million bo'lgan bilan faoliyat qilinmadi. Chunki bir kecha yo'qolib ketgan ishlar bor. Mesela bizden nima Nurgül bir ayal bor, Gulbirimmi degan. Bir kecha yo'qolib ketdi bizning Bo'saqi var. Ayta yo'qolib ketdi. U yerda vaziyat Yevropaga o'xshamaydi, Turkiyaga o'xshamaydi. U yerda bir xil qarqol bor. Hukumat o'z qarqol qo'yib qoldi yerda hukumatchi. Shuningga u yerni bir mas'ul diplomatik kichik ochqicha, yo'l ochqicha saqlab turibmiz. Bu diplomatik yo'l nereden keldi desa,
Rusya arkalık ya Amerika arkalık bağlı buldu. Bivastı öyle Xitaydan ajırtıp bulanı özümüz qaratamaymiz. Ma mesele. Allah razı olsun, rahmet. İnşallah barbara düşünsek belkim qabılığımız hoşlukqa aylanıp qala. Bundan keyingi zamanda şu Orta Asya meselesini qo'limizga alaylı. Yani asosiy maqsad programma qilmasaqmi, suhbat qilmasaqmi, gap qilmasaqmi hech kim bizni qopolmaydi. Bu chiqish yo'li tepish, ya'ni bir hal qilg'uch xarakterda agar bek aqlingla ishlab, ya'ni buni umumiy muhojirlarga deymiz, aqlingla ishlab, voy bu nima deyotganda bu uchaylar bu yerga chiqib deydigan bo'lib qolsanglar, kelinglar ekranga, bizni qoyil qilinglar, millatni qoyil qilinglar, o'tirg'i chiqinglar, haq so'zni danglar, to'g'rini danglar. Her zaman millet sizlerning keyninglar da aziz qarindoshlar. Mayli professor, doktor, mayli ustoz, olimlar bo'lsin. O keyni turilib, anda dedi, mamanda dedi degan undaq quruq gaplarni qilmay, shu kasanglar ikran ustida bo'lsa, ikran ustida, ikran keyinda bo'lsa, ikran keyinda maslahatlashimiz, fikrlashimiz, paranglashimiz, bir chiqish yo'li izlashimiz. Xitoy soatlik suhbatlarni minglab professor, doktorlar bilan maslahat qilib bizni bu kuniga keldi. Biz suhbatlashmasak, abay qutlukam degandek Allohning la'nati qilamiz. Biz cho'qim suhbatlashib bir chiqish yo'l tepishimiz lozim. Hammalarning diqqati faqat Meteo Uyg'ur, Free for O'zturkiston va yoki namoyish Sharq Turkiston ozodlik so'zlariga markazlashib qolmaslik kerak. Boshqa nurg'un faoliyatlar bo'lish kerak. Yani teşviqat sahasidan boshqa yana nurg'un masalalarni bizning qilishimizni kutib turibdi. İnşallah Alloh hammadan razı olsun. Undaqda xo'shlashimiz. Xo'sh. Hammadan Allah razı olsun. Hurmatli ko'rurmanlar, bugun nihoyatda ko'p qarindoshimiz naq maydon qatnashdi. Mencha yaxshi bir suhbat bo'ldi deb o'ylayman. Bundan keyin to'g'ri, haqiqiy bir suhbatlarni qilishga tirishimiz. Hammadan Allohga topshirdik. Yana bir qatimliq programmada ko'rishgacha omon bo'linglar. Assalomu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamun aleyküm, rahmetler.